Bismillahirrahmanirrahim. Tafsir dari birinchi tom Muhammad Faris Xorazm. So'roqat nashriyati. Hurmatli kitobxon. Qo'lingizdagi bu tafsirni marhum Muhammad Faris Xorazm 1925-yildan 1958-yillar orasida Chag'atay yezqida yuz qoldirgan bo'lib, dastlabda Amma tarixiy yozilib 1937-yili Qashqarda tunji qatim boshlagan bo'lsa-mu, qolgan qismining qo'lyozmasi siyosiy bo'hronlarning har xil vahimalik bo'ron chaqqullarini beshini o'tkazib, oxirgi zabda bizgacha sog' salomat yetib keldi. Biz bu qo'lyozmani topshirib olgandan keyin hozirgi zamon Uyg'urchasiga o'rib, eng qisqa muddat ichida xalqimiz bilan yuz ko'rishtirishga tirishgan bo'lsakmi, oyatlarning tarjima va tafsirini inchkilik bilan kelishtirish, jumlalarni muallif ishlatgan so'zlik va jumlalarga tabiq qolgan asosda o'zlashtirib davolashtirish ishlari biroz vaqt qoldi. Albatta. Qo'lingizdagi bu qimmatli asar mashhur diniy olim Muhammad Faris Xorazmning taxminan 30 yillik qantarini sarf qilgan ilmiy andizi hisoblanadi. Asarning ichidagi ba'zi sonliq ma'lumotlarga qaraganda, Amma tarixi 1930-yildan burun yozilib bo'lganligi, qolgan qismining ko'pinchisi 40-yillarning oxirlari, 50-yillarning bosh taraflarida qalamga ilinganligi, dastlabda asosan tarjima xarakterlik tuzilganligi, keyin muallif vaqt topgan sari qayta murojaat qilib kengaytib yozganligi va uni bevosita tahrirlab bekitish bilan katiblarning nusxalariga ko'chirganligi ma'lum. Bu tafsir ayni zamanda Sharqiy Turkistonlik musulmonlarning Qur'oni Karimni o'z tili bilan anglash va tushunish texnikasini qondirish maqsadida qalamga ilingan bo'lg'achqa, muallif ba'zi oyatlarni tafsir qilganda, bu davrdagi Sharqiy Turkistonlik musulmonlarning vaziyati, ularning islomdan yiroqlashib ketish ahvoli, mustamliklarning zulm va zo'ravonligi, bundan faqat Qur'onga, sunnatga qaytganlar andin qutulg'ili, sho'rlik erishgili bo'lganligi haqida to'xtalib o'tdi. Shundaqla bu qimmatli asar muallif yozgan davrni, vatanning shu davrdagi diniy, ilmiy, ijtimoiy, iqtisodiy va siyosiy vaziyatini yo'ritib berishga inson muhim ahamiyatga ega. Biroq siyosiy jihatda uzluksiz davom qilgan tinchsizlik, ishg'ol, diniy materiallarni ko'pirib yo'q qilish degandek fojiali sabablar tufayli xalqimiz bilan zamonida yuzlashilmagan bo'lsa-mu, Janobi Allohning cheksizligi bilan bugun yuzlashib bo'lmoqda. Biz bu tadbirni 4 yildan ortiqroq vaqt sarf qilib, qo'limizdagi holini tayyorlab, siz aziz millatimizni sundik. Masala tayyorlashda har sura va har oyat asl nutqi rattartib berildi. Faqat oyatlarning arab tekstini o'qish qulay bo'lsin uchun har bobda tafsir bo'lgan oyatlar suratning ustiga ayrim adreslarda berildi. Tafsir niyat qilgan oyatning beshiga oyat nomeri ilova qilindi. Birlashtirilsa yoki bo'linsa mazmuni bo'linib ketadigan oyatlar birlashtirilib yoki bo'linib tafsiri birlikda berildi. Demak, ahvol beqiyos. Muallif tarjima yoki tafsir jarayonida yalan tirnoqni ko'rsatgan bo'lg'achqa, bu tirnoqlar asosan aynan berildi. Izohat berish tegishlik so'zlik, atalg'u, ism va hukmlarga izohat berildi. Dalil qilib keltirilgan boshqa oyatlar maxsus qo'shtirnoqda berilib, qaysi sura, qaysi oyat ekanligi izohati berildi. Shuni eslatib o'tishimiz kerakki, muallif yashagan davr jadidizm ko'tarilgan davr bo'lg'achqa, shu davrdagi Jamoliddin Afg'oniy, Muhammad Abduh, Rashid Rizo kabi jadidchi ulamolarning ta'siriga uchrab, ixtilofli bir qancha masalada ahli sunna va jamoa ulamolarining qarashlaridan farqli qarashlarni to'g'ri topgan hamda ba'zi tafsirchilarning qarashini ilgari surib, ba'zilarini qamchilashni to'sqangan. Son o'qirmanlarning bu nuqtalarni o'qiganda muallifni to'g'ri tushunishni, uni aytlash emas, asarning mo'g'izini tarjimasini umid qilamiz. Shundaqla bu tafsirni ko'zdan kechirgan qadam ustoz Niyoz Damullojin, Turkiya Jumhuriyati Marmara universiteti o'qituvchisi va Sharqiy Turkiston ulamolar birligi raisi, do'stim doktor Ataulloh Shahriyar, doktor Abdulaziz Rahmatulloh, Sharqiy Turkiston ulamolar birligi idora hay'at a'zosi ustoz Abdusalom Olim, To'raxon ilm va madaniyat vaqti raisi va Sharqiy Turkiston ulamolar birligi idora hay'at a'zosi ustoz Abdulxoliq Uyg'ur, Turkiya Jumhuriyati Imom universiteti o'qituvchisi va Sharqiy Turkiston ulamolar birligi idora hay'at a'zosi doktor Olimjon Bug'da, Sharqiy Turkiston ulamolar birligi idora hay'at a'zosi doktor Muhammad Ali Xorazm,
Şərqi Türkistan Elmalar Birliği İdarə Heyət Əzası və Tədqiqatçı Ustaz Muhammed Yusuf Qarazim. Şərqi Türkistan Elmalar Birliği Muavin Rəisi Ustaz Turacizm Əzizi. Şərqi Türkistan Elmalar Birliği Əzası Ustaz Abdurrahman Cemal Qasqay. Muhitlik Yapışqadan Ustaz Alixan Hacim qatarlıq ustazlarga tündürümüzün rəhmət eytimiz və minnətdarlığımızı bildirimiz. Ahirida Cenab-ı Allah'ın bu tədbirini Şərqi Türkistanlıq Müslümanlarga faydalı qılıb bilsin. Muhalifdə tət əcr əda qılıb, cəmiyyəti bilən müqafatlaşını, həm də bu qimmatlı əsərini nəzər qılınıb, Uyğur Müslümanları bilan yüz görüşüşü üçün əsərinin qol yazmasını izlab tepkiz səbəbini əkədirgən və bizni bu xidmətə təşkilləgən əmrisindən meyisini görməy durub, Allah'ın dərgahına tutub qalğan ustazımız mərhum Abdülhakim Xannaşın Hacimini öz rəhmətiga elib, cəmiyyəti bilən müqafatlaşını hər bir kitabxana duasıda ularını unutub qalmasını tilaymiz. Şundaqla bu əsərin nəzəri tayarlaş jarayonida maddi və mənəvi cəhətdən bizni qollab quvvatlagan qimmatli fikir mülahizələrini bizning ayımagan barliq biz qadamlarimizga, ustozlarimiz va qarindoshlarimizga cheksiz minnatdorligimizni bildiramiz hamda hurmatli kitobxonlarning bizning o'tgan xatolik va salomliklarni kechirishini va bizni astoydil holda eslatib qo'yishini ko'ngilga o'timiz so'raymiz. 2018 may. Taqrir. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Teala'ga hamd sana ahirki Peygamberi Muhammed Aleyhisselam'a ve ona sahabe kiramlarga salat selamlar olsun. Kur'an-ı Kerim'ni tefsir kılıp Allah Teala'nın muradını insanlara düşündürüş en ahmiyetli ilim ve en şerefli hizmeti saklandı. Sahabe devletinin zamanımıza kadar bulgan 14 asır mabeyni de dünyanın her qaysı joylarındaki ilimler bu şerefli hizmetki alayet köngülüp özleri yaşayan dayanan medeniyet taraqqiyatının məqsədə şu dayanan insanları düşünələyən til və üslub bilan Kur'an-ı Kerim'de hər xil tildə mənə istədiyen yüz qaldırdı. Sözümüzün Uyğur Müslümanları arasında tarixdə xili köp milli elimalar oturğuşdur. Kur'an-ı Kerim'ni Uyğur tildə tərcümə və təfsir qılğan bolsunmu, bularning köpüncüsü hər xil səbəblər tüpəyildən nəşr yüzünü görəlmir. Həqiqətən qol yazmalarının aqibeti haqqında həm yeterlik məlumatımız yox. 19 asır kelganda Uyğur xalqlarining yetib chiqqan faxrlik ulamolarımızdan mərhum Sabit Damollam və Muhammed Şərif Qarazim qatorliq kishilarning yetib qoldirgan Qur'on-ı Kerim tafsirlari borligini anglagan bo'lsaqmi, uni ko'rib foydalanishga muvaffaq bo'lolmagan edik. Sabit Damollamning tafsirining oqibati haqida ma'lumotimiz yo'q. Ammo Muhammed Şərif Qarazimning qalamidan chiqqan Ahmad Bayazning tafsiri bundan ilgari qatorda. Undan keyin hozirgi zamon Uyğur tilida nashr qilinib, Saudiya Arabistonida besilganligini bilardik. Mana endi Allah Teala'nın iltifati bilan Şərif Qarazimning to'liq Qur'on Kerim tafsiri mərhum Abdülhakim Xannaşınning təşəbbüsü və Şərqi Türkistan Ma'arif və Həmkarlıq Cəmiyyətidəki Türkmen qarindoshlarimizning tirishçanligi bilan hozirgi zaman Uyğur tilida yozishga hozirlanmoqda. Bu cho'ng xizmat va zo'r bir muvaffaqiyatdir. Men bu tafsirni ko'rib, muallifning asosiy fikrini o'zgartirgan holda hozirgi musulmon Uyğur xalqimiz o'qitishga munosib etishni qilib hozirlanganligini, muallifning uslubiga hurmat qilgan asosda uning demakchi bo'lganlari aniq yetib berilganligini bildim. Men bu tafsirni xalqimizdan ko'ngil qo'yib o'qitishni va uning bu damlardan atrofda foydalanishga g'ayrat qilishni tavsiya qilaman. Bu qimmatli asarni bizga qoldirib ketgan mərhum Şərif Qarazimga Allah Teala ajr azim ato qilsin və ruhi şad bo'lsin. Biz bu qattiq xizmat və zo'r ishni qo'lga keltirgan qarindoshlarga, shundoqla bu xizmatga har jihatdan chiqarganlarga rahmat aytaman. Prezident Dr. Ataullah Şahyar 2018 İstanbul. Muhammed Şərif Qarazimning tərcüməsi. Tarixiy mənbələrə əsaslanganda muallifning to'liq ismi Muhammed Şərif Qashqari bo'lib, xalq orasida mufassir, mujohid Şərif Qarahajin deb tanilgan. U 1872-yili O'zbekistonning Toshkent shahrida ma'rifatparvar bir ayol dunyoga kelib, 1958-yili 86-yilda Sharqiy Turkistonning Qo'ydi shahrida kecha-kecha alamni o'tgan. Şərif Qarahajin boshlang'ich diniy ma'rifini mahalladagi Ko'kaldash madrasasida olgandan keyin 15 yaşında Merkezi Asya'nın bəlbəği Şərqi Türkistan'dan Qashqar şəhəri keçib kelgan. O, Toshkentda qalğan dini ma'rifini o'zining ikkinchi vatani Qashqarda davomlashtirgan. U birinchi dunyo urushidan keyin kelib chiqqan siyosiy va ijtimoiy qalamqonchilikka ijrochi bo'lolmagan murakkab va og'ir bir sharoitda yashagan bo'lsa-mu, yanada yetuk diniy olim, siyosiy arbab bo'lib yetilgan.
Arabcha, tarixcha, kristlarni mükemmel ilgiligen. Tarix ve felsefede keng doirlik ma'lumotga ega bo'lgan. Sharif Faradinning siyosiy hayoti ayni chog'da Qashqarda yerlik diniy zatlar vatanparvar ziyolilar tomonidan qurilgan Istiqlol jamiyati nomli tashkilotga a'zo bo'lish bilan boshlangan. Bu tashkilotga Rus bolsheviklardan qo'shib Qashqarga kelib yerleşgan g'arbiy turkistonlik nurg'un mo'tadar muhojirlarni qatnashgan. Uzun o'tmay Qumul inqilobi va Xotan jihodidan ilhom olgan Qashqar xalqi Sobit qonunlarning rahbarligida 1933 yili 11 oyning 12 kuni Qashqarda Sharqiy Turkiston Islom Cumhuriyetining rasmiy qo'zg'alishini e'lon qilgan bo'lib, Sharif Faradin Cumhuriyetning adolat ministri bo'lgan. Lekin bu Cumhuriyet 1934 yili 4-oyda yiqilgandan keyin Sharif Faradin turmaga tashlangan. 1941 yili mart oyida turmadan chiqib, Sharqiy Turkistonning Ili viloyatiga ko'chib ketgan. 1944 yili 11 oyning 12 kuni ikkinchi qatim Sharqiy Turkiston Islom Cumhuriyeti qurilganda Sharif Faradin bu inqilobga aktiv qatnashgan va shariat mahkamasiga boshqaruvchi bo'lib ishlagan. Sharif Faradin Sharqiy Turkistonning yaqinqi zaman tarixida intayin muhim xizmat ko'rsatgan nadir shaxslardan biri bo'lib, siyosiy hayotining bosh-oxirida nurg'un qimmatli asarlarni yozib qoldirgan. Bu asarlardan ahli avlod tarbiyasi va oila axloqi, tashkil bayonlar o'tkazilmoqda. Qur'on Karim tafsiri, Farg'ona va Qashqar tarixi, qonun va adolat qatorliq asarlarning borligi bilinmoqda. Muallifning siyosiy hayoti ilmiy hayot qadar muhim ahamiyatga ega. Chunki u diniy jihatdan G'arbiy Turkiston tuproqlaridan Sharqiy Turkiston tuproqlariga qadar cho'nqur iz qoldirgan edi. Siyosiy jihatdan intayin muhim rol o'ynagan va har ikkala qatimliq Cumhuriyetda muhim vazifalarni o'tagan. Shunga har bir turkistonlik uning o'smas xizmatlari uchun cheksiz minnatdorligini bildirib, uning uchun qalbini yod etmoqda va ruhiga atab hamisha xolis duo qilib kelmoqda. Cenab-ı Allah ona Kur'an-ı Kerim tefsiri namlı mübarek eserini halkımızda dünya ve ahiret kayıtlı kılıp etsin. Yatkan yerimiz cennet kılıp mertebesini üstün kılsın. Amin. Kur'an-ı Kerim okuşma fazileti ve kaidesi sınırı. Biliş gerek ki Kur'an-ı Kerim okuş bütün ibadetlerinin ayrıcılığı ve uluğudur. Ölüpne namazı kılıngan tilavetinin kıymeti kelime ahmiyetiyle. Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim okutma fazileti ve ahmiyeti doğruluk öz ümmetinden başlamayız tavsiyelerini kaldırıp ketken. Kur'an-ı Kerim okutma fazileti ve kaidesi sınırı. Biliş gerek ki Kur'an-ı Kerim okuş bütün ibadetlerinin ayrıcılığı ve uluğudur. Ölüpne namazı kılıngan tilavetinin kıymeti kelime ahmiyetiyle. Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam Kur'an-ı Kerim okutma fazileti ve ahmiyeti doğruluk öz ümmetinden başlamayız tavsiyelerini kaldırıp ketken. Allah Teala'nın kalamı Kur'an-ı Kerim'den ibaret bu büyük nimetini okuş şerefine erişken kişiye nispeten bu nimetten başka ulug' bir nimet yok. Eğer o var deb o'ylab qolgan bo'lsa, chuqur xatolaşgan bo'ladi. Qiyomat kuni Cenab-ı Allah'ın huzurida Kur'an-ı Kerim'den ulug' bir shafaati yo'q. Hatta payg'ambar va farishta va bulardan boshqa har qanday bir shafaatchimi Kur'an-ı Kerim'ning shafaatchiligini besib ketolmaydi. Allah Teala mundaq deydi. Eğer bir banda Kur'an o'qish bilan bo'lib ketib, duo talab qilishga vaqt chiqarolmagan bo'lsa, men undaq bandani shukr qilguvchi qabul qilaman va uningga shukr qilguvchi bandalarimga bergandan ortiq savab beraman. Payg'ambar alayhissalom o'zining bir so'zida temirni dod bosganidek dilni dod bosdi degan. Sahoba kiramlar, "Ey Allohning payg'ambari, undaqda dilimizdagi dodni nima bilan tozalaymiz?" deb so'raganda Peygamber Aleyhisselam Kur'an okuş ve ilimni ko'p asos bilan deb javob bergan. Peygamber Aleyhisselam sizlarga ikki turli vaziyat qoldirdim. Biri Kur'an-ı Kerim, yana biri ilimni asrash. Mana bu ikkisi sizlarga eng unumli vaziyatdir degan bo'lsa, yana bir so'zida Parvardigor bilan mavjudni xohlagan kishi Kur'an o'qisin degan. Yana bir so'zida Kur'an-ı Kerimni ichidan maqsad o'qigan kishi maqsad tariq qilgan savobga erishgan. Karanlık avaz bilen askar okugan kişi askar sadiq kılganına savabı erişidi degan. Doğru rivayetlerge asaslanganda kişi Kur'an-ı Kerim'ni kılışıp okuyalisa cennetki derecesini üçüncü tepkini degan. Şunandek Kur'an-ı Kerim'ni dünyada özü yetekçi kılgan kişini kıyamet günü Kur'an-ı Kerim cennetki başlap kırdı. İmam Ahmet ibn Hanbal mundaqdaydi. Men tushimda Alloh taoloni shakl va siyoqsiz ko'rish sharifiga erishib, "Ey Rabbim,
Ben de sana özünün qaysı ibadet bilen yakın bulalaydı dep so'ragan edim. Allah subhanahu wa ta'ala kimki Qur'on Kerim o'qisa, mayli ma'nosini bilsin yoki bilmasin, shunga yakın bo'ladi deb javob berdi. İmam Abu Hanife mundaq degan: Har qanday bir odam Qur'on Kerimni 7 qatim xatm qilib o'qisa, Qur'onning haqqini ado qilgan bo'ladi. Chunki Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Jibril alayhissalom Qur'on Kerimni menga 7 qatim o'qib berdi. Muğni namlı tafsirde mundaq deyilgan: Chunki har kecha Qur'on Kerimdan 30 oyat o'qisa, g'ofillarga ta'tim bo'lmaydi. 10 oyat o'qisa, kechki butun ixlos bilan namoz o'qib, toat ibodat qiluvchilar qatoridan bo'ladi. 100 oyat o'qisa, qiyomatdan qo'rqinchidan aman bo'ladi. 1000 oyat o'qisa, Alloh taolaning tanlangan bandalarining qatoridan bo'ladi. Bilib kerakki, Qur'on Kerimni o'qishni o'rganish, ya'ni qari Qur'on bilish, intayin ahamiyatli va ulug' bir ibodat bo'lganidek, uning hurmatini saqlamaslik, o'qish qoidasiga rioya qilmaslik, yodlab bilib ko'ngil bilmay unutib ketishdek ishlarni intayin og'ir gunoh va kechirgisiz jinoyatdir. Bu to'g'riliq Payg'ambarimiz Rasul Akram Muhammad alayhissalom o'z ummatiga ta'lim berib mundaq degan: Qur'on Kerim o'qiydigan bir qism qari Qur'on bordirki, Qur'on Kerim ularga la'nat qiladi. Payg'ambar alayhissalomning bu hadisidan shu ma'lum bo'ladiki, Qur'on Kerim qiyomat kuni bir qism qari Qur'on kishilarga shafaat qilmaydi. Ya'ni Qur'on Kerimni tajvid qoida tartibi ba'zi zamonlarda to'g'ri xatolarga diqqat qilmay o'qiydigan beparvo qari Qur'onlarga la'nat qiladi va qiyomat kuni ularga shafaat bo'lmaydi. Chunki Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomdek zotni Qur'on Kerimning kalima va harflari o'zgarib ketmaslik uchun har yili Jibril alayhissalomga Qur'on Kerimni o'qib tanishtirdi. Payg'ambar alayhissalom yana mundaq degan: Ummatimning ichidagi munofiqlarning ko'pinchisi Qur'on o'qiydigan munofiqlardir. Ya'ni ular Qur'on Kerimni o'qigan bilan uning hurmatini qilmaydigan, o'qish qoidasi va tajvid ahkomlariga rioya qilmaydigan va hukmlarga amal qilmaydigan, faqat bir riyokor mo'liq ovozi bilan o'qib qo'ydigan munofiq qoidadir. Abu Salman Darani mundaq deydi: Do'zax farishtalari beparvolik bilan Qur'on o'quvchilarni butparast kofirlardan burun do'zaxga qo'yadi. Rasul Akram Muhammad alayhissalom mundaq degan: Miras kechisi ummatlarimning gunohlari ma'lum ko'rsatildi. U gunohlarning ichida Qur'on o'qishni bilib turib o'qimagan kishining gunohidek chang gunohni ko'rmadim. Payg'ambar alayhissalom yana mundaq degan: Bir odam Qur'on Kerimni yodlab bo'lib, ondan qanchalik unutib qolgan bo'lsa, darajasi shunchalik tushib ketadi. Yana bir hadisda Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Qiyomat kuni Qur'on Kerim da'vogar bo'ladi. Chunki Qur'on Kerim o'qishni o'rganib bo'lgandan keyin unutib qolsa, qiyomat kuni u kishi burni kesilgan holda mahsharga ilib kelinadi. Yana bir hadisda Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Qiyomat kuni ummatlarimning savobi menga ko'rsatiladi. Hatto bir odamning masjiddan qilgan chog'liq bir axlatni elayotgan ajriga berilgan savobi ko'rsatilganidek, zabi chog'liq gunoh qilmishini ko'rsatiladi. Chunki biror sura yoki biror oyatni yodlab bilib unutib qolsa, bundan so'ng gunoh bo'lmaydi. Tavratda nima deyilgan? Alloh taolo nima deydi? Ey bandalarim, agar o'z vaqtiga yaqin bir do'stlardan bir xat kelsa, darhol u xatni o'qib ko'rsizlar. Menga bo'lsanglar, darhol to'xtaysizlar. Tavratda nima deyilgan? Alloh taolo nima deydi? Ey bandalarim, agar vaqtiga yaqin bir do'stlardan bir xat kelsa, darhol u xatni o'qib ko'rsizlar. Menga bo'lsanglar, darhol to'xtaysizlar. Eğer turgan bo'lsanglar, darhol o'tirib xatni diqqat bilan o'qiysizlar. Hatta xatda yozilganlarni jon bilan o'rindaysizlar. Aslida men sizlarga payg'ambarlik orqali avatgan kitob mening xatim edi. Sizlarga men u xatni o'qib, buyruqdan sizlarga amal qilsin deb avatgan edim. Halbuki sizlar mening u xatimdan yuz o'rganlar. Sizlarga amr farmonlarimga amal qilmadinglar. Bundan uyalmaysizlar. Hasan Basri rahimahulloh mundaq deydi: Sizlardan ilgari o'tgan kishilar Qur'onni Alloh taolodan kelgan xat deb bilib, kechgalar o'yinib o'qib, kunduzlar unaga amal qiladi. Lekin sizlar uni o'qimay, o'z ishinglar bilan mashg'ul bo'lib ketyapsizlar va uning harflarini va so'zlarlarini to'g'rilab, tajvid qoidasini tushirib o'qimaysizlar. Hatto uning amr farmonlariga amal qilmaysizlar. Bilish kerakki, Janob Allohning Qur'on Karimni biz ummatga nozil qilishlik hikmat uni faqat o'qib, tilovat qilib, chiroyli tasdiq saqlash emas,
balki uni ko'p tilovat qilish, yodlash bilan birga uning ma'no mazmunlarini tafakkur qilib, ruhiy dunyomizni mustahkamlab, amaliy hayotimizga tatbiqlashdan iboratdir. Kimki Qur'on Karimni o'qib, uningda buyurilgan amr farmonlarga chang etilib, o'z amaliyotida ijro qilmasa, Alloh kishining misoli xuddi xo'jayin aytgan xatni chalib o'qib, xatning mazmunidan to'liq vaqif bo'lmay, xatda buyurilgan ishlarga beparvolik qilib, uni o'rinlamagan, andin xo'jayinining g'azabiga uchrab jazosini tortgan bir xizmatchiga o'xshaydi. Mana shuningdek, kimki 18 ming olamning podshohi, osmon zaminning chekani egisi, dunyo va oxiratning yurtda xo'jayini va sultoni bo'lgan Janobi Haq Taoloning xatidan iborat Qur'on Karimni o'qimasa va uning amal qilmasa, albatta u kishi hammaga qodir va hammadan ustun yagona Parvardigori Alloh taoloning g'azabini yo'liqib, azobiga loyiq bo'lishi muhaqqaq. O'z nafs xohishimizning va qilgan amallarimizning yomonligidan Rabbimiz subhanahu va taolo xosligimiz panoh tilaymiz. Qur'on Karimni qo'limizga olishdan avval kamil tahorat edish lozim. Andin uni bismillah bilan qo'limizga olib, tartib bilan oldirmay, dona kelimalarning ma'no va mazmunini mulohaza qilgan holda o'qish, jannat va do'zax aloqador oyatlar kelganda, bu oyatlarning ustida alohida to'xtalib o'qish kerak. Qur'on Karimning birinchi oyati Bismillahirrohmanirrohim. Nihoyatda shafqatli va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman degan muborak jumla bilan boshlanadi. Kitap Qur'on Karimning amsi deb atalgan sura Fotihadir. Chunki sura Fatihani chin ixlos bilan o'qisa, unda dunyo va oxiratning jazosini ko'rmaydi. Qur'on Karimning sepil va qo'yg'ini aytal ko'rsadir. Qalbi suriyasindir. Aytalasi sura Rahmandir. Surag'i sura Mulkdir. Shamsiri Majjani sezib o'qishlikki harflardir. Jari tasdid, ya'ni qo'shib o'qiladigan harflardir. Bir qism fiqhshunoslar yuqoridagi masalalarning javobini bilmagan kishilarning Qur'on Karimni tilovat qilib o'qishning durust emasligini ilgari surgan. To'g'risini hammadan yaxshi biluvchi Janobi Allohning o'zidir. Bu ma'lumotlar Miftahul Jinan jannatlarni ochqichi nomli asardan olindi. Qur'on Karimni o'qishda diqqat qilish tegishli qoidalar tartiblari. Qari Qur'on va Qur'onni o'qimoqchi bo'lgan har bir shaxs o'zining diqqat qilishga tegishli 6 turlik muhit qoidasini tartiblari bor. Ular ko'ringan. Birinchi, Qur'on Karim o'qishdan avval kamil tahorat edishi, yuzini qibla qilishi, xuddi namoz o'tirgandek ko'yanchilikdan o'tirib, hurmatdan o'qish kerak. Ali roziyallohu anhu mundaq deydi: namozda o'tirib o'qilgan Qur'on Karimning har bir oyati 100 savobdir. O'tirib o'qilsa 50 savob yoziladi. Agar namozni sirtda tahorat bilan o'qilsa 50 yoki 25 savob yoziladi. Qur'on Karimni tutmay tahorat bilan o'qisa 10 savob yoziladi. Qur'on Karimni kechki namozda qiroat qilib o'qish texni afzal va savob ustundir. Chunki kechida insonning ko'ngil xotirasi turli o'y-fikr va g'am-andishlardan xoli va toroqdir. Ikkinchi, Qur'on Karimni mulohaza va tafakkur bilan o'ylab oldirmay o'qish kerak. Lekin qari Qur'onlarimizning ichida Qur'on Karimni oldirib o'qib, kunda bir qatim xatm qilgan kishilar yo'q emas. Bunday qari haqida Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom mundaq degan: kimki Qur'on Karimni 2 kundan az vaqt ichida xatm qilib tugatsa, Alloh kishi Qur'ondan lazzat ololmaydi. Ibn Abbos roziyallohu anhu mundaq deydi: Zayzala va Qariyaga o'xshash she'rlarni oldirmay o'yinib o'qish. Baqarada Ali Imron she'rlariga o'xshash uzun so'zlarni oldirib o'qigandan ko'p yaxshi deb bilaman. Aysha roziyallohu anha Qur'onni oldirib o'qigan bir kishini ko'rib mundaq degan: sizning Qur'on Karimni bunday oldirib o'qishingiz Qur'on Karim o'qimay turgandagi bir ish. Arab tilini bilmaydigan kishilar Qur'on Karimni oldirmay dona ayirib o'qish kerak. Shuni qilganda Qur'on Karim o'qish qoidasi rivoyat qilgan bo'ladi. Uchinchi, Qur'on Karim o'qiganda yig'lab yoki yig'lamsirab o'qish yaxshi. Chunki Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Qur'on o'qinglar va yig'langlar. Agar yig'lag'inglar kelsa, o'zinglarni yig'lashga zo'rlanglar. Ibn Abbos roziyallohu anhu mundaq degan: Secde ayeti kelganda secde qilishga oldiranglar va yig'langlar. Agar yig'layolmasanlar, ichinglarda yig'ilsanglardan bo'ladi. Payg'ambar alayhissalom mundaq degan: Qur'on Karim oxiratning g'am qayg'usini dunyoda kechishga nozil qilgan. Shunga Qur'on o'qigan chog'inglarda qayg'urgan holatda turib o'qinglar.
Kur'an o'qigan kishi xushxabar, baxtlik, zaruriyatin degandek oyatlar kelgan chog'da ixtiyorsiz holda qayg'urib, ham ancha kelmaslik mumkin emas. To'rtinchi, har oyatning haqqini to'liq berib o'qish kerak. Payg'ambar alayhissalom Qur'on o'qiyotib, azob oyati kelganda Alloh taologa sig'inib, u azobdan panoh tilaydi. Rahmat oyati kelganda Allohning rahmatini so'rab, uning iltijo qiladi. Alloh taoloni taklash oyati kelganda tasbih etadi. Qur'on o'qishning oldida A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Ey Alloh, sen sig'inib, Qur'onni shaytonning yomonligidan panoh tilayman deb, shaytonning yomonligi va vasvasasidan panoh tilaydi. Qur'on Karim o'qib bo'lgandan keyin buni duoni o'qiydi. Allohumma arhamni bil Qur'on waj'alhu li imaman wa nuran wa hudan wa rahmatan. Allahumma zakkirni minhu ma ansitu wa 'allimni minhu ma jahiltu. وارزقني تلاوة آناء الليل وأطراف النهار واجعله لي حجة يا رب العالمين. في أولوغ هالوبكار قرآن بلان من رحم شفقت قلغن المعجل بسي نور هداية ورحمة قلغن. في أولوغ ربم قرآن كريم دل أنت تتكلمني مع أسلتكم بالمجال ربي مع بلدركم كتنان تنحان شغري الكندزان بسنس بلغن أتجان طلبلردا مع قرآن كريم تلاوة قليس كرسنيات ترجم. في عالم لما تربيتكاري أولوغ الله قرآن كريم قيامتا إذن مدافع قلدغن hujjat va dalil qilib bergan. Agar Qur'on o'quvchining ko'ngliga riyokorlik, ya'ni kelsin, ongsin degan o'xshash ishlar qilish, ijtimoiy kirib qilish yoki yanada namoz o'qiyotgan kishining namozi buzib ketish yoki o'qilgan Qur'on oyatlariga quloq solmaydigan odamlar yoki ishyoqlarning g'ayrioddiy o'rin bo'lib qolishdek ahvollarga yo'liqqanda Qur'onni o'qish yaxshi deb qaraladi. Rivoyat qilinishicha, askar qilmagan sadiqalardan maxfiy qilingan sadiqa ulug' bo'lganidek, Qur'on Karimni tuyan ovozdan o'qish, uni yuqori ovozdan o'qigandan soat ko'p yaxshilik etilgan bo'lsa-mu, ammo mazkur sabablardan xoli bo'lgan ahvol ostida Qur'on Karimni jarang ovozdan o'qish texnik afzal va ortiqdir. Shuningdek, Qur'onni qarab o'qishning xosiyatiga qaramay yodga o'qigandan ko'p a'lodir. Chunki ba'zi rivoyatlarda Qur'on Karimni qarab o'qib bir qatim xatm qilish, yod o'qib 7 qatim xatm qilganga barobardir deyilgan. Misrning olimlaridan biri Imom Shofiy rahimahullohning yoniga kelganda, imom oldida Qur'on o'qib so'zga boshlagan holatda edi. Heliqi olim Imom Shofiy: "Ey imom, sizning fiqhiy masalalar bilan bo'lgan mashg'uliyatingiz Qur'on o'qishingizga to'sqinlik bo'lmamdi?" deb so'raganda, Imom Shofiy: "Namoz o'qishdan o'qib bo'lgandan keyin Qur'onni qo'limga olgandan tong atib qo'limdan tushirmayman" deb javob bergan. Bir kuni Payg'ambar alayhissalom Hazrati Abu Bakrning kechida Qur'onni asta tilovat qilib namoz o'qiyotganligini ko'rib, buni sababiini so'raganda Hazrati Abu Bakr Siddiq: "Men Qur'onni shundoq bir zot o'qiymanki, u zot asta o'qiganimni anglab turadi" deb javob bergan. Payg'ambar alayhissalom yana bir kuni Hazrati Umarning yuqori ovoz bilan Qur'on tilovat qilayotganligini ko'rib, buni sababiini so'raganda Hazrati Umar uxlab qolganlarni uyg'otish va shaytonni yiroq qolirish uchun shundoq o'qiyman deb javob bergan ekan. Ondan Payg'ambar alayhissalom har ikkisiga yaxshi tilab, amal niyat chiqarsa bo'ladi. Har ikkilarning niyati yaxshi bo'lganligi uchun savob erishiladi degan. 6. Qur'on Karim o'qiganda o'zining eng yaqinli ovoz bilan tajvid qilishi muvofiq o'qishga kirishish kerak. Bu haqda Payg'ambar alayhissalom Qur'onga o'zinglarning yaqinli ovoz bilan dinlab beringlar degan. Bir kuni Payg'ambar alayhissalom Hudayfa roziyallohu anhuni ovoz bilan Qur'on tilovat qilayotganligini ko'rib, ummatimdan bunga o'xshash ovozni yaratgan Allohga hamd sano bo'lsin deb xursand bo'lganligini bildirgan. Qur'on Karim yaqinli ovoz bilan o'qilsa, ta'siri bo'ladi. Qur'on Karimni maqsa g'azal o'qiganlik nag'maga o'xshash so'zlarni arab ahongi qilib o'qish makruhdir. Balki arab ahongida tajvid bilan o'qish yaxshi fazilatdir. Qur'on Karimni o'quvchi qarilarning Qur'onning ma'nosini mulohaza va tafakkur qilib o'ylanib o'qish kerak. Masalan, alhamdulillahi bütün güzel madhilerinin hammasi yetkizgan Allohga xosdir. Bilan hamd sana yo'llab, iyyaka na'budu. Ey Allah, sana ibodat qilamiz.
deganda Alloh taoloning barligi, birligi, ulug'ligi va qudrati. Shundaqla o'zining ojizligini esiga olish orqali ishkina sirotal mustaqim. Ey Alloh, bizni to'g'ri yo'lga boshlagan deb bunga yolvorish kerak. Ba'zi kishilar barki Qur'on o'qiydi, lekin uning ma'nosini tafakkur va mulohaza qilmaydi. Ular Qur'onni mantiqdan tamom qildim, sinqatib o'qishdim deyishdi. Lekin Qur'on Karimning Alloh taolo tarafidan nozil qilingan muqaddas kitob ekanligini, uningda Alloh taoloning o'z bandalarini qilishga buyurgan yoki qilishni chekilgan amr farmoni, mu'minlarga berilgan va'dasi, kofir va munofiqlar qilgan tahdidi, shuningdek burungi ummatlar haqida ibratli voqealar borligini bilmaydi. Tarix Qur'onlar Qur'on o'qitib, Allohning buyruqi kitoblangan oyatlar kelganda, uni o'zining real hayotida amaliylashtirish bilan bog'liq. Shuningdek, cheklama oyati kelganda, cheklangan narsadan chiqim saqlanishni ko'ngilga tutishdi. Tijorat oyati kelganda, hisob bo'lishi, tahdid oyati kelganda ko'ngli yerim bo'lishi, ibratli voqealarni bayon qilgan oyat kelganda, u voqeadan ibrat bo'lishi. Yoz nasihat oyati kelganda, uni quloq solish kerak. Agar Qur'on Karimdagi bu narsalar haqida fikr mulohaza qilmay, faqatla o'g'zida o'qib qo'yib, dili dunyo ishi bilan mashg'ul bo'lib qolgan kishining holi yuqorida zikr etgan Xudoyimning topshirgan buyruqni o'rinlamagan ummatning ahvoliga o'xshab qoladi. Qur'on Karim o'qishning ma'naviy adab tartiblari. Qori Qur'on va shaxslarning Qur'on Karimni o'qishda diqqat qilish kerak 6 turli ma'naviy adab qoida tartibi bor. Ular ko'ringan. Birinchi, banda Qur'on Karimning ulug' Alloh tarafidan nozil qilingan muqaddas kitob ekanligini bilish kerak. Chunki Qur'on Karim ulug' Alloh taoloning so'zidir, azaliydir. Barligi azaliy bo'lgan zotning so'zini o'qishla azaliydir. Masalan, o'tni mundaqcha o'g'zimizda o't deb aytib qo'yishimiz oson bo'lgan bilan, uni qo'limizga olib turib, mana bu o't deyishga jur'at qilolmaymiz. Mana shunga o'xshash Alloh taoloning azaliy kalomi bo'lgan Qur'on Karimning oyatlarining ma'nolarini harf tartibini ajratib oshkor qila olgan bo'lsak, yetti osmon va zamin u oyatlarning tartiliqiga toqat qila olmagan bo'ladi. Bu haqda Janob Alloh Qur'on Karimda nima deydi? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل رأيته خاشعا متصدعا من خشية الله Agar biz bu Qur'onni bir taqib silsak, bu taq Qur'on Karimning ulug'ligiga taqat qilolmaganlikdan, bu taqning Alloh taoladan qo'rqib, qiyinchilikdan ko'rsatgan va tar bo'lib ketganligini ko'rgan bo'ladi. Lekin Janob Alloh o'zining azaliy kalom bo'lgan Qur'on Karimning ulug'ligini harflarning tabiati ichida mahfiy qilgan. Qur'on Karimning kattaligini, ulug'ligini insonlarga harflar tartibidan ayirib taqdim qilish imkoni yo'q. Chunki bunga inson emas, qavmi taqat qila olmaydi. Shu sababli shuni qat'iy bilish kerakki, Qur'on Karimning har bir harf va har bir harfning o'ziga xos alohidligi va xosiyatli tavsiq o'rni bordir. Masalan, alaylik hayvon yoki har qanday bir jonivordan unumli foydalanadigan kishi oldi bilan shu xil hayvonlarning ovoziga yaqin bir xil tovush orqali u hayvonlarni ko'ndirish to'g'ri. Bu ham ovoz va tovushsiz bo'lmaydi. Shunga u ekizni cho'dish orqali ekizni haydab opirib, qo'yib yerni ag'dirmiz. Ammo ekiz tuproqni o'g'it, havo va suv qatorliq narsalar bilan aralashganda, ondan uning ziroat mahsuloti mo'l va unumli bo'lganligini bilmaydi. Mana shunga o'xshash ko'pincha odamlarni Qur'on o'qiganda Qur'on Karimni faqat harf va tovushlardan iborat deb gumon qilib, ko'zi ketmay, ijobiy kalima ma'nolariga ega bo'lishdan boshqa narsaga erisholmaydi. Insonlardagi bu xil tushunish va bu xil e'tiqod qarshi madonlik va e'tiqodiy sustlikdan boshqa narsa emas. Bu xil kishilarning amaliy ahvoli shunga o'xshaydi, bir parcha qog'ozga yozilgan o't degan tovushning ikki harfdan iborat so'z ekanligini biladi. Lekin qog'ozning ustiga haqiqiy o't quyilganda qog'ozning darhol kuyib kul bo'lib ketganligini, ammo o't degan so'zni qog'oz yozib qo'yish bilan qog'ozga hech qanday bir ziyon olib kelmaydiganligini bilmaydi. Har shayning jismi bo'lganidek ruhini biladi. Qur'oni Karim oyatlarining harflari tanbi o'qishdan ruhiy va muborak harflarning tarzi orqali yetilgan ma'no va mazmunidir. Nima bo'lganda Qur'on Karim oyatlarining ma'no va mazmuni Qur'on Karimning ruhidir.
Demek, Kur'an-ı Kerim oqsa, onun ma'no va mazmunini asos qilib, o'qishning intayin muhim ekanligini dalilimizdan yakınını to'g'rilaydi. Bu hammamizga ma'lumki, Alloh subhanahu va taoloning azaliy kalomi bo'lgan ulug' Qur'oni Karimning fazilatli o'rnini qalam va til bilan ta'riflab bilish mumkin emas. Shundoq bo'lishiga qaramay, biz yuqorida bir necha misol bilan mo'min musulmonlarning hissiyotiga tarjimon bo'lishga tirishdik. Chunki Qur'oni Karimni o'qishdan burun Janob Allohning ulug'ligini va kattaligini ko'z oldiga keltirib, qalbida his qilish kerak. Chunki Qur'oni Karim katta va ulug' Allohning azaliy kalomidir. Shu sababli Qur'oni Karimni o'qiganda kimlar sizni o'qiyotganligini bilib, qalbi pok holda, keyinchilik bilan adabli o'tirib o'qish kerak. Janob Alloh bu haqda mundoq deydi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. La yamassuhu illa al-mutahharun. Yani Qur'oni Karimni faqat pok bo'lganlar tushidi. Qur'oni Karim ruhiy kuturlik, munofiqlik, riyoxo'rlik, takabburlik, hasad, behrlik va isrof najosatlardan pok bo'lgan Allohni ulug'lash nuri bilan ziynatlangan kishilarning qalbida qaror erib tura oladi. Alaylik, saodatman zot Ikrama radhiyallohu anhu har qachon Qur'oni Karimni qo'lga olganda butun vujudi larzaga kelib titrab ketadi va bu Parvardigorimning kitobidir deydi. Qalbida Janob Allohning ulug'ligi va kattaligi haqiqiy o'rin olmagan kishi hech qachon Qur'oni Karimning ulug'ligi va kattaligini bilolmaydi. Janob Allohning muqaddas ism-sifatlarining haqiqiy mohiyatini tushunib yetolmagan kishining qalbida qudratli Allohning ulug'ligi va kattaligi haqiqiy ma'noda o'rin ololmaydi. Arşalardan boshlab butun osmon jismlari, zamin, yuzi va ostidagi jonliq jonsiz butun mavjudot, o't, giyoh va dengiz, okeanlarning hammasining yagona xoliqi va sarishchisi. Shuningdek, bu ashyolarning haqiqiy ijodchilik huquqi faqat bir ulug' Allohning ilkini ekanligini. Agar u zot har qachon bu ashyolarning birini yoki hammasini yo'q qilishni xohlasa, shu vaqtda uni yo'q qilish oladiganligini va hech kimning u zotning irodasiga tasavvur bo'lolmaydiganligini, qudratining mutlaq ekanligini, hech qachon biror ishidan biror qusur ko'rilmaydiganligini, bu ashyolarni aslida yo'qdan bor qilgandan keyin yana uni yo'q qilishga albatta qodir ekanligini bilsak, haqiqatlarning mohiyatini tushunib yetgan kishilarning qalbida ondan haqiqiy ma'noda qudratli Allohning hayrati va ulug'ligi namoyon bo'ladi. Chunki Qari Qur'on zotlarimiz har qachon Qur'on Karim o'qiganda qalbini unaga hozir qilsin, g'aflat qilmasligi, tilida Qur'on tilovati, dilida dunyo mashg'uloti bo'lmasligi lozim. Agar qalbini Qur'on tilovati hozir qilolmagan bo'lsa, qayta o'qib, o'zini shunga ko'ndirish kerak. Qalbini hozirlamay, g'aflatda Qur'on tilovat qilgan kishi bir bog' sayrigohga kirib, u bog'ning shirin mevalariga eg'i tegmay, gul-guliston, bog'u bo'stonlarini tomosha qilib, ko'ngil ochmay yunib chiqqan kishi o'xshashdir. Qur'on Karim mo'minlarning ko'ngil beg'idir. Uningda ajoyib g'aroyib ilm va hikmatlar bordir. Uning hikmatlari haqida o'ylanib tafakkur qilgan kishi uning beg'idan boshqa har qanday bog' bazmasiga ko'ngil qilmay qolmaydi. Qur'on Karimning ma'nosini tushunmay Qur'on tilovat qilgan kishi garchi ma'no va mazmunini tushunib o'qiydigan kishilardek foydaga erisholmasmi, lekin Qur'on Karim o'qiganligining savobidan aslo mahrum qolmaydi. Shunga ularning "Men Qur'on Karimning ma'nosini tushunmasam" deb Qur'on Karimni o'qimaslikqa va o'qiganda unga qalbi bilan bog'lanmay g'aflat qilishi to'g'ri emas. To'rtinchi, Qur'on Karim o'qiganda har oyat ustiga to'xtalib, ma'no va mazmunini muloyiza qilib o'qish kerak. Agar ma'nosi haqida fikr qilmay o'qilib ketgan oyat bo'lsa, shu oyat ustida to'xtalib qayta o'qigan kishi o'qigan yaxshi. Chunki har oyat ustiga to'xtalmay ko'p o'qigandan oz bo'lsa-mu tushunib o'qigan ko'p yaxshi. Saodatman sahoba kiramlardan Abu Zar radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning bir kechki tong otqich namoz o'qib, A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Tu'azzibuhum fa innahum ibadik. Parvardigorim, agar ularni azoblamoqchi bo'lsang, albatta ular sening bandalaringdir. Firmaydan 118 oyat. Degan oyat bilan Bismillahirrohmanirrohim.
nəhayət şəfqətlik və mehriban Allah'ın namı bilan başlayman degan oyatlarni 20 qatim qaytarib o'qiganligini aytgan. Shuningdek, tabiinlardan Said ibn Jubayr rahimahullohmu bir kuni kecha namoz o'qib tong otgan. Ammo namozda faqatla "Vamtazul yawma ayyuhal mujrimun" suriyasini 59 oyat. "Ey gunohkorlar, bugun bir tarafga ayrılanglar" degan bir oyatni o'qigan. İbn Abdullah ibn Qaysni maqtaydi. Namoz o'qiyotgan chog'imda qalbimga dunyo mas'uliyati yoki boshqa gap so'zlarning kirib qolishidan hanjar urilishini yengil ko'raman. İnson ba'zida shuncha diqqat qilibmi g'aflat qiladi. Ammo haqiqiy taqvodor tarix kishilar bunimi o'zining ixlosining kamolotligidan deb biladi. Shunga kishi har qachon namoz o'qiganda o'qilgan oyatlarning ma'no va mazmunidan boshqa xiyol fikrlarni tanlab keltirmaslik lozim. Agar aqliga oyatning ma'nosidan boshqa bir narsa kirib qolsa, u vasvasasidir. Shuningdek, bir oyatni tilovat qilib o'tib, boshqa bir oyatning ma'no va mazmunlarini xiyolga keltirish, tilovat qilinayotgan shu oyatning haqqini ado qilmaganlik bo'ladi. Masalan, Alloh taolaning Rahman, Rahim, Quddus, Razzaq, Hakim qatorliq qodir qatorliq sifatlari bayon qilingan oyatlarni o'qiganda Allah Teala'nın şu sifatlarının ma'nosi va ulug'lik haqida fikr yuritish kerak. Agar xalaqas samawati val ard Alloh Teala osmonlarni va zaminni yaratdi. Sur An'am 1-oyat. Degan o'xshash Janobi Allohning qudratini bayon qilgan oyatlarni o'qiganda Janobi Allohning osmonlarda va zaminda ajoyib g'aroyib maxluqotlarni yaratganligini va uning ulug' yaratquchi zot ekanligini namoyish qilish lozim. Agar inna xalaqnal insana min nutfatin amshaj bir inson 2-oyat. Sizman biz insonni bilan xotinning aralashgan ma'nosini yaratdik degan o'xshash Alloh taolaning ismini bayon qiladigan oyatlarni o'qiganda Janobi Allohning o'z irodasi va katta qudrati bilan bir qancha tashkilni nejisdan bir qancha narsani yaratganligini, ya'ni seni qonga aylantirish, qonni go'shtga aylantirish, go'shtga istihom chigirish, surat kirgizish, jon ato qilish, ondan o'tga, terin, ichak, yurak, jigar, tol, et qatorliq organlarni yaratganligini, shuningdek ko'z, quloq, burun, og'iz, tish, til, qo'l, put, avrat a'zolariga o'xshash ajoyib xususiyatli xizmatkorlarni yaratib, vaqt soat kelganda ona rahmidan to'solg'isiz dunyo olamiga ko'z ichishi bilan tang, ana shu va yemak ichmaklar orqali tarif qilib, tanqilgan Janob Allohning qudrat hikmatini o'ylash lozim. Qur'oni Karimdagi hamma oyatlarning ma'nosini bilib, hikmatini tushunib, sir asrorlarning tuziga yetib bo'lish aslo mumkin emas. Ammo biz yuqorida bir necha misol keltirish orqali tarix Qur'onlarimizga matnining ahamiyatini tushuntirishga kirishdi xolos. Shuni bilish kerakki, arab tilining savodi yo'q, yo tafsir kelib baxmagan, gunohli qishlardan o'zini tortmaydigan bid'atchi, ko'ngli qari kishilar, shuningdek o'zining mo'liq ovoziga mag'rurlanib, ma'nosini o'ylash va muloyiz qilishdan g'ofil qolgan qari Qur'onlar Qur'oni Karimning haqiqiy ma'nosini va hikmatli sir asrorlarini uchun uzoq imzoladir. 5. Har oyatning ma'nosiga qarab, qalbini shu oyatning ruhiga uyg'un zimmatlash kerak. Masalan, do'zaxning tasvirlangan oyatlar kelganda, do'zaxning azobidan Allohga sig'inib panoh tilash lozim. Agar kofirlarning Alloh subhanahu va taologa shirik keltirganligi to'g'risida oyatlar kelganda, odam bolalari ichidan mana shundoq eg'iz oluvsiz eg'iz gunoh so'zlarning eg'izidan chiqqanligiga hayo qilib, hijolat bilan ovozini titroq qilib, sharm hayo bilan o'qish kerak. Demak, har oyatning ma'nosiga qarab fikr qilishi, ko'z yesh qilishi, xursand bo'lish kerak. Shunday qilganda, ondan oyatlarning haqqini ado qilgan bo'ladi. 6. Qur'oni Karimni o'zi qiroat qilib o'qisin yoki boshqalarning qiroatiga quloq solsin. Har ikkala ahvolda bu oyatlarni xuddi Janobi Alloh tarafidan hozir o'ziga tushayotgandek his qilish kerak. Mana shunday o'qib, shunday anglaganda Qur'oni Karimni tilovat qilib o'qiganning haqqini ado qilgan va hurmatini saqlagan bo'ladi. Alloh taolo tavfiq va hidoyat egasidir. Imom G'azalining Kimyoviy saodat nomli asardan ilindi. Janobi Rasul Akram Muhammad Mustafa alayhissalom Qur'oni Karimni o'rganish va o'rgatish haqida ta'lim berib nima deydi?
Sizlarning yaxshilığınlar Qur'onni o'rgangan va boshqalarga o'rgatgan kishidir. Qur'on Karimni o'rganish va o'rgatishdan maqsad Qur'on Karimni janoza murosimi, qabr to'yi, musibat uyi, to'y tekin, nazr so'rab so'rilib o'qish yoki ma'no mazmuni haqida o'ylanmay tarovih namozi va xatmi Qur'onlarda yoki ma'lum jamiyat o'zining xususiy manfaatini chiqish qiladigan kirim manbasi qilishga bo'lmaydi. Agar shunday qilgan yoki qilmoqchi bo'lgan kishilar payg'ambar alayhissalomning sizlarning yaxshilığınlar Qur'onni o'rgangan va boshqalarga o'rgatgan kishilardir degan xabarga emas, balki odamlarning pul mollarini nohaq yo'llar bilan yeyib ketishlar deb qo'rqitilgan kishilarning qatoridan o'rin oladi. Janobi Alloh hammamizni ularning qatoridan bo'lib qolishdan o'z panohida saqlasin. Amin. Birinchi pora, birinchi sura, Fatiha. Makkadan nozil bo'lgan 7 oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Nəhayət şəfqətli və mehriban Allah'ın ismi bilan başlayman. Hristiyanlık ulamolarning nazarida Sura Fatiha Makkada nozil bo'lgan. Ba'zi ulamolar Sura Fatiha tunda nozil bo'lgan surdir. Bundan keyin Sura Alaqning beshidagi oyatlar nozil bo'lgan degan qarashni ilgari surdi. Nima bo'lmasin, Sura Fatihaning Makkada nozil bo'lganligini isbotlaydigan oyat va hadislar mavjuddir. Ba'zi ulamolar Sura Fatiha'ning 7 oyat kelishi haqida birlikda kelgan. Biroq haq mazhab imomlarining ba'zilari bu yerdagi haq mazhab Hanafi, Shafi'i, Maliki va Hanbali qatorliq ahli sunnat va jamoa mazhablariga yetkirildi. Muharrirdir. Haq mazhab imomlarining ba'zilari Bismillah kalimasini Sura Fatiha'ning bir oyati deb sanamay, An'amta alayhim cümlesini devamından ayırıp bir ayet hesaplaydı. Ama hak mazhab imamlarının kalan kısmı bu fikirine aksine Bismillah kelimesini Sura Fatiha'nın bir ayeti dep sanab, An'amta alayhim cümlesini ayetin devamından koşup bir ayet hesaplaydı. İzahat. Demek ko'p sondagi ulamolar Bismillah cümlesini Sura Fatiha'nın birinchi ayeti dep qaraydi. Qolgan surlarning beshidagi Bismillah cümlesini faqatlar surlarning orasini ayirish uchun kelgan harbisini maxsus bir oyat emas deydi. Ba'zi ulamolar Bismillah cümlesi Qur'oni Karimdan bir oyatdir. Sura Fatihaning oyati emas degan qarashni ilgari surgan. Muharrirdir. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yawmiddin. Birinchi oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Nəhayət şəfqətli və mehriban Allah'ın ismi bilan başlayman. Yani dünya və ahirətdə barlıq məxluqatını yoxdan bar qılğan, fəzli və ihsanı cümlə kainatını o'rab turgan, zatıga rahmet və mehribanlıq sifatı layiq bo'lgan haq ma'bud Allah'ın ismi bilan tilovat qilishni başlayman. İzahat. Bismillahirrohmanirrohim cümləsinin sözsüz tərcüməsi nəhayət şəfqətli və mehriban Allah'ın ismi bilan deganlik bo'ladi. Arab tili grammatikasiga binoan unaga başlayman degan kalima ilova qilinadi. Shunday bo'lganda har ismning beshida Bismillah deyilib, bir ismi Allohning ismi bilan boshlanganlik ifodalanadi. Muharrirdir. İkinci ayet. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Dini hamd sana, yani güzel, medhiye ve mahtaç, sağlık alemli tarif kılgıcı hak mabudda hastır.
Şimdi ayet Ar-Rahmanir-Rahim. Allah barlıq kainatqa öz fəzli və çəksiz ihsanını in'am qılğıcıdır. Nəhayət kən və həmməgi şamil mührifət bilan sifətlənən mehriban Rabbdir. 4. ayet. Maliki yevmiddin. Allah cəza gününə icisidir. Yəni cəza günüdə həmmə işlərini təsərrüf qılğıcıdır. Allah Taala yuqorqu sifətlərini bayan qılğandan keyin ushbu sifətini zikr qilib, go'yo bandalarni bundoq ogohlantirmoqchi bo'lgan. Ey bandalarim, mening tarbiyam va rahmatimning ta'liqiga aldanib, amallarda sustlik qilmanglar. Chunki men jazo kunining haqiqiy sohibidirman. Bandalarning amallariga yarasha mukofot yoki jazo beraman. Agar ular yaxshi amal qilsa, mukofot, yomon amal qilsa, jazo beraman. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Cenab-ı İzimiz Berhaq Mabud Allah Suri Fatiha Nabisi'de barlıq hamsına ve məclislerine özgü hak işlerliğini zikir kılğandan keyin umumiyyiz tərvişkarlıq tutkunan özünün həmmili kamil ve kən rahmetinin çeksiz bereketini girip çıkarlıqını əslədidir. Ondan cəza yeni kıyamet günüden özüne barlıq işlerine izi boluduğanlıqını bayan kılıdır. Söz şüphesizki bu sıfatlar müminlerinin dillerini ulug' Allah'ın dergahı tarafı gelip kalıp ularni yo'qlandırdı. Demek, mevcut hareketlilik tartıştığı bu cümleler monolarını ifadeleyelim. İyi bendiler, bilip kalanlar ki barlıq mevcudatını kainat rahmetinde yoksun bar kılgısı kudret sıfat men bilmem. Həmmə nərsini çəksiz rahmetimden takazası deyip tərbiz kılgısıdır men. Andın hayatınlarının müddeti ahirleşip ceza günü minen dergahımıza kayıtlananlardan həmmə nərsinin sahibi yenimen bilmem. Şuna, bu dünyada benisilik vazifesini ada qilish barısında minen emrimde boysunanlar ve talonlarını takatlan menden soranlar. Həmmə işte menden yardım kılanlar. Allah Teala bendilerine kandak ifade qilish ve yardımını kandak talep qilishini öğütüp minnetleydim. 5. ayet. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Biz fakat sana ibadet kılımız ve senden yardım kılımız. Yani senden başka hiç kimi ibadet kılmayımız ve senden başka hiç kimden yardım kılmayımız. Eskertiz. Surinin 5'den başlayıp ta bu ayetçi kurulgan cümlelerin hemmesi isim şahs almış bilen kurulgan. Lekin bu ayetçi kelgenden birinci şahs almış kılıp gelgen. Bunun hikmeti hakkında nemaksız karaş mevcut. Birinci. Bir kısım alimlerinin fikirde asasen birinci şahs almıştın, ikinci şahs almıştın. İkinci şahs almıştın, birinci şahs almıştın hep yaptırıp cümle kuruş Araplarının adetidir. Bunun sebebi sözünü fasahatli şekilde işletir. Demek mundaq qilishning söz ibaresini har xil va har şekilde işletish, söz uslubini başka uslubga almashtirish so'zi tutiladi. Ya'ni sözge halolat qilish, fasahatli ibora surish va anglag'uchiga ko'tarinki ruh berish uchun cümlede her xil almaslar işletildi. Bu surudumuz mahkumlar kılgan. İkinci, fasahat sahibi ve Arap dilinin hakkı hayadır bazı zatlar bu hakkı toplulup memaktaydı. Başka cümlelerde yüganelik sıkıntı bilen sıfatlarından ve çeksiz hamsanağı layık olan zat zikir kılındı. Bu zat özünü barlıq kainattan Allah'ı tarafı kılıp kırılan sıfatlar bilen sıfatlı geçse, ben de onun ulur ve mukaddes sıfatlarını elbette tanıp yıkıdı. Hem de onlara hamdana ettik. Hamdın, aşı ulur zatta yeliniz ve yalırız ülkeden sıfat kılıdır. Yani, bazıda ulur ve mukaddes sıfatlarının sıfatlarından, yani, bende ulur ve mukaddes sıfatlarının sıfatlarından mağrurluk ve kibirlik kapalı sıfatlarının ilgili has kılgan zatta sıfat kılıp memaktaydık. Ey ulur Allah! Biz sana ibadet kılımız ve sendile yardım talep kılımız. İbadetimiz sana mahsustur. Yardım talep kılışımız mı sendili buludur. Senden başka mabudumuz yoktur. Şunakla senden başka baş kanatımız mı yoktur. Demek senden başka hiç kim bu ulu sıfatlar bilen sıfatımızda layık emas. Yani barlıq ulu sıfat bilen sıfatımızda layık yüzanıdat kendilsin. Şuna için bizden yüzanı mabudumuz ve baş kanatımız kendilsin. Ben de akıdısını bayan kılıp olğandan keyin Allah'a iltica qilib nima qildik?
6 oyat İhtinas sıratal mustaqim. Bizga to'g'ri va haq yo'lni ko'rsatdi. Bu jumla iyyaka nasta'in jumlasi bilan talab qilingan yordamning ma'nosini ifodlaydi. Go'yo Alloh taolo tarafidan bandalarga xitob qilinib, sizlar o'zinglarga nimaga va qaysi shaklda yordam qilishini talab qilishlar deyilganda, bandalar bizni to'g'ri va haq yo'lga hidoyat qilsangiz so'raymiz deydi. Bu jumla bandalarning eng so'ng talabini Alloh taolodan so'rayotganligini bildiradi. U bo'lsa-mu Alloh taoloning ularni o'zining rizosiga yetkazgan to'g'ri yo'lga hidoyat qilishni talab qilishdir. Bandalar o'zining bu katta talabini boshqa talablardan ayirib, haq yo'lga haqiqiy hidoyat qiluvchi Allohdan so'ragan holda mundoq deydi. İhtinas sıratal mustaqim. Ya'ni bizni o'zining rizoligiga yetkazadigan to'g'ri yo'lga hidoyat qilgan. Bu to'g'ri yo'ldan bandalarni ikki olamning saodatiga yetkazgan haq yo'l ko'zda tutiladi. U bo'lsa-mu islom dinidir. Ba'zilar uni mundoq tafsir qilganda hosilni tahsil qilganlik, ya'ni mavjud narsani o'rganganlik kimlikdan bilib qo'yish ehtimolidan ehtiyot qilib mundoq deydi. İnsan dinining hidoyatini tushunishda, shundoqla ko'zim a'zolarini hamda aqlini ishlatishda xatolik va gumrohlikka duchor bo'lgan chog'da eng avval xususiy yordamga muhtoj bo'lganligi uchun olamlarning parvardigori Alloh bizni asli xususiy yordamni o'zidan talab qilishga buyurgan. Alloh taoloning İhtinas sıratal mustaqim degan so'zi shundan iboratdir. Ya'ni oyatning ma'nosi ey parvardigorimiz, o'zing tarafidan keladigan hidoyatdan iborat ko'rinmas yordam bilan bizni hidoyat qilgin va asli ko'rinmas yordam bilan bizni gumrohlikdan hamda xatolikdan saqlagin demakdir. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Olamlarning parvardigori Allohning bizga sura Fatihani besitla bu duoni o'rgatdi. Biz bandalarning to'g'ri yo'lga bo'lgan ehtiyojimizdan boshqa hamma ehtiyojimizning muhim ekanligi uchundir. 7-oyat. صراط الذين أنعمت عليهم. Bizga sen to'g'ri yo'ldan qilgan zotlarning yo'lini ko'rsatdin. Ya'ni sen bizni o'z fazli bilan payg'ambarlik, elchilik, avliyolik, siddiqlik va solihlik ne'matlarini in'om qilgan zotlarning yo'liga yetkazgin. G'ayril mag'dubi alayhim valaddallin. Hargizmi g'azabga duchor bo'lgan va haq yo'ldan adishib gumroh bo'lgan mal'unlarning yo'lini ko'rsatmagin. Sening g'azabingga duchor bo'lgan va to'g'ri yo'ldan yuz o'rib gumrohlikni tanlaganlarning yo'lini bizga hargiz ko'rsatmagin. Allama Zamaxshari va boshqa tafsirchilarning qarashicha bu oyatning g'ayril mag'dubi alayhim valaddallin degan jumlasini oldingi jumla bilan bog'lab tafsir qilganda oyatning ma'nosi mundoq bo'ladi. Sen mutlaq ne'mat ato qilgan kishilar shunaqalarki, ular sening g'azabingga duchor bo'lishdan va haq yo'ldan adishishdan qutulgan kishilardir. Bizni shundoq zotlarning yo'llariga hidoyat qilgin. Cenab-ı Allah ulug' kitobi Qur'oni Karimning ma'no va hikmatlarini o'zi yaxshi biluvchidir. Bizi shafqat baxshatli tavfiq va yordam inom qiluvchi Parvardigorimiz ulug' Allohning yordami va tavfiqi bilan sura Fotihaning tarjimasi tugadi. Hijriya 1367-yili Rajab oyining 14 kuni shanba soat 10 da. Miladiya 1997-yili 22 may yilining sharqiy mahallasi. Sura Baqara. Madinada nazil bo'lgan 186 oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Nihayat shafqatli va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. 1-oyat. Alif Lam Mim. Bu harflarning ma'nosini Alloh o'zi biladi. Ba'zi surlarning boshlarida keladigan bu harflar Alloh bilan payg'ambar orasidagi sirdir. Biz mu'minlar bu harflarning Allohning kalomi ekanligini ishonamiz va uning aniq ma'nosini Allohga topshiramiz. 2-oyat. Zalikal kitabu la rayba fihi. Va'da qilingan ushbu kitob mukammal bir kitob bo'lib, uning Alloh taoloning huzuridan nozil qilinganligida hech bir shak yo'qdir. Hudan lil muttaqin. Ana shu mukammal kitob Allohning amr farmonlariga bo'ysunib, to'sqan ishlardan yiroq turib,
taqvoliq yo'lini tutgan kishilarga Alloh tarafidan in'om qilingan hidoyat va tavfiqdir. Ya'ni ularning inson va g'oyalarga yetkazadigan hidoyatdir, ro'shan bayondir. 3-oyat. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Ular rastçılık bilan g'ayb iman keltirdi. Namazı şart ve tadil arkalarına rivayı kılgan asası berpa kıldı. Biz öz sözümüz ve İslam'ımız bilen özürün in'am kılgan rızkını hayır sahabat yolda işletidir. G'aybga iman keltirishdan murod Qur'on ve hadisda aniq belgilangan, lekin sezim a'zolari bilan his qilg'ili bo'lmaydigan narsalarga, ya'ni Alloh taoloning bor va birligiga, uning sifatlariga, payg'ambarlar ilib bergan hukm va tuzumlarga, qiyomat kuniga, o'liklarning tirilishi, barliq jonliqlarning hisobga tortilishi, inson va jinlarning jazo yoki mukofotga erishishi qatorliqlarga o'xshash qiyomat kuni yuz beradigan ishlarga iman keltirishdir. Bu oyatda zikr qilingan g'ayb iman keltirish bo'lsa, yuqorida bayon qilingan ishlar bo'lib, tafsirchilarning ko'pinchisi mushkilni qo'llaydi. 4-oyat. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Ular sana nazil qilingan Qur'on Karimga va ilgirki payg'ambarlarga nazil qilingan vahiyga, ya'ni Tavrat, Zabur va Injil qatorli kitoblarga iymon keltirdi. Oxiratning haq ekanligiga, ya'ni qiyomat kunining shak shubhasiz yuz beradiganligiga faqat ularla chin dilidan ishonadi. Surining peşidan bu yerga zikr qilingan oyatlarning xulosasi keraklikda. Haq ekanligida hech bir shak bo'lmagan Qur'oni Karim va shirik gunohdan yiroq turgan kishilarga hidoyatdir. Ular, ya'ni shirik va gunohdan yiroq turgan taqvodor zotlar g'aybga iymon keltirdi. Namozni shart va tadil arkonlariga uyg'un holda ado qiladi va ado qilishni izchil holda davomlashtiradi. Rizq bergishining yagona Alloh ekanligiga chin dilidan iymon keltirgan bu kishilar Alloh in'om qilgan mol-mulkni xayr va yaxshilik yo'lida ishlatadi. Shundoqla Qur'on Karimga va Qur'on Karimdan ilgari nozil qilingan muqaddas kitoblarga iymon keltirdi. Qiyomat kunining haqiqatan yuz beradiganligiga chin dilidan ishonganlar mana shulardir. 5-oyat. Ulaika ala hudan min rabbihim. Ushbu sifatlar bilan sifatlangan taqvodor kishilar Parvardigorlarning tavfiqi va yordami bilan ato qilingan komil hidoyat ustida bo'lib, bu hidoyatning mohiyatini Alloh taolodan boshqa hech kim bilmaydi. Va ulaika humul muflihun. Bu sifatlar bilan sifatlangan taqvodor kishilar ana shularla nijot topquchi va g'oyalarga yetishdir. Razmasiyat. Alloh taolo bu surning boshida Qur'oni Karimning insonlarning baxt tarixi uchun oxir zamon payg'ambari Muhammad sallallohu alayhi va sallamga nozil qilinganligini, ilgirki muqaddas kitoblarda ta'rif qilingan muborak va mukammal kitobning mana shu Qur'oni Karim ekanligini bayon qilib, Qur'oni Karimni madhilaydi. Shuningdek, ushbu kitobning Alloh taoloning huzuridan nozil qilinganligiga hech bir shubhaning yo'qligini alohida ta'kidlaydi. Va bu mukammal kitobning gunohga yiqilishdan o'zini saqlay oladigan, Allohning amrini bajo keltirib, cheklagan narsalardan yiroq turadigan taqvodorlarga hidoyat ekanligini eslatib o'tdi. Shundoqla taqvodor musulmonlarni bundoq bir narsa sifat bilan sifatlaydi. Birinchi sifat. Taqvodorlar g'ayb iymon keltirdi. G'aybning nimaligi bil g'ayb kalimasining tafsirida bayon qilingan. Sifat. Taqvodorlar namozni davomli ado qiladi. Beşlik namozni shart va tadil arkonlarga rioya qilgan asosda tinchlik va qo'rqinch ichida ado qiladi. Uchinchi sifat. Taqvodor kishilar biz ularga ato qilgan rizqning bir qismini xayr saxovat yo'lida ishlatadi. Ya'ni ular bizning taqdirimizga binoan ega bo'lgan rizqni yaxshilik yo'llariga qat niyat xo'jalik va mamnuniyat bilan ishlatadi. Oyatning qisqa mazmuni bundoq. Ular ega bo'lgan pul-mol biz ato qilgan rizqdir.
Шуңа yo'qsul, faqir va muhtojlarga ihson qilish biz ato qilgan narsalardan ihson qilganlik bo'ladi. Ya'ni banda o'ziga Alloh taolo ato qilgan mol dunyoni xayr saxovat yo'liga ishlasa, amaliyotda Alloh taoloning xazinasida mol dunyoni ishlatgan bo'ladi. Lekin Alloh taolo ana shu bandasi qilgan yaxshilik uchun qat-qat savob ato qiladi va mol mulkiga barakat beradi. Xo'shlik bo'lgan ekan, bandaning Alloh taolo belgilab bergan ravishda xayr saxovat qilishni ig'ir ko'rmasdan, tiriklikni g'animat bilib, Alloh rizoligi uchun xayr saxovat qilishi muhim vazifadir. Abu Said al-Khudri radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan bir hadisda Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam mundaq degan: "Sizning hayot vaqtida bir tanga sadiq qilishi, sakratlik vaqtida 100 tanga sadiq qilishdan afzaldir." Allah ato qilgan mol dunyodan Allohning yo'lida sadiq qilish va yo'qsul, faqir va muhtojlarning holidan xabar olib, ularga xayr ihson qilish katta ajr va savob erishadigan savobli ishdir. Shunday qilish taqvodor kishilarning sifatlaridandir. Shunga taqvodor musulmon bo'lishni ko'zlaganlar yo'qon taqvodorlarning yuqorida zikr qilingan usul sifatlarini o'zlashtirishi va ularning izidan yangishi lozim. 4. Taqvodor kishilar Janobi Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga nozil qilingan Qur'oni Karimga va uningdan ilgari payg'ambarlarga nozil qilingan muqaddas kitoblarga iymon keltirdi. Chunki mu'minlarning Alloh tarafidan nozil qilingan vahiylarga iymon keltirishi vojibdir. Taqvodor kishilar ushbu kitoblarga ishonadi. Deganlik, ular ushbu kitoblarning Alloh tarafidan nozil qilinganligiga shubhasiz ishonadi deganlik bo'ladi. Ular ushbu kitoblarga ishonish bilan birlikda mukammal kitob degan ulug' sifatga loyiq bo'lgan Qur'oni Karimda buyurilgan hukmlarga izchil amal qiladi. Buningda buyurilgan ishlarni amalga oshiradi va cheklangan narsalardan yiroq turadi. Shundaqla ular Qur'oni Karimni hamma ishida o'zlariga kamil qonun deb biladi. Chunki Alloh nozil qilgan kitobga iymon keltirish, uning mazmuniga amal qilish va ko'rsatgan yo'lga ergashish demakdir. Şunun için ketinki tafsirçiler Allah Teala'nın "Ellezîne âteynâhumul kitâbe yetlûnehu hakka tilâvetihi ulâike yu'minûne bih." Bir Bakara 120. ayet. Biz ato qilgan kitobni tegishli ravishda o'qiydiganlar bor. Ana shular unga ishonadi degan so'z haqida nima deydi? Biz ba'zilar kitob o'qidik. Ular bu kitobga haqiqiy ravishda amal qiladi. Chunki ular uning bizning tarafimizdan nozil qilinganligiga ishonadi. Shuning uchun ular kitobdagi buyruqlarga qat'iy bo'ysunadi. Demak, ular musulmon qilganlar andin u kitobga ishongan va iymon keltirgan bo'ladi. Ya'ni uning haqiqiy ravishda amal qilmaganlar kimdir ishonmaganlardir. Alloh tarafidan nozil qilingan kitobga iymon keltirish demak, uning Alloh tarafidan nozil qilinganligiga va haq ekanligiga qat'iy ishonish. Uningda bayon qilingan hukmlarga o'zil amal qilish, shunaqla uning buyruqlarini qat'iy bayda keltirib, cheklamalardan yiroq turish demakdir. Bandalar mana shunday qilganlar, andin Alloh tarafidan nozil qilingan kitoblarga haqiqiy ravishda iymon keltirgan bo'ladi. Ayet ularning oxiratning haq ekanligiga faqat ularning kimligini ishonadi deb isbotlaydi. Ya'ni oxirat kunining shak-shubhasiz yuz berganligiga, bu kunda barliq xaloyiqning Janobi Allohning amr farmoni bilan qabrlardan tirilib chiqib, mahshar to'planganligiga, qiyomat kunining egisi, koinotning yagona podshohi, qahr qilg'uchi deb isbotlangan martabasi ulug', fazilatli katta, yagona iloh Allohning adolat mahkamasida hisob berish va mukofotga erishish yoki jazoga mas'ul bo'lish uchun hisob maydoniga jam bo'ladiganligiga ana shu taqvodor kishilar kimligini ishonadi. Bu kunda bandalarning dunyo hayotida sodir qilgan barliq qilmishlari tarozi tortilib, ba'zilari o'ng tarafdan, ba'zilari so'l tarafdan o'z egalariga qaytariladi. Va barliq xaloyiqning huzurida qo'shiq asrori o'qiladi. Nomi amali o'qilgan ba'zi baxtli bandalar ishini xushallanib, "Ha umuqra'u kitabiyah" Haqqa 19. ayet. Bu mening nom amalimni ilib o'qib beringlar.
degimizde dini haloyiqqa o'zining xursand va xushalligini bu shartlik nidosi bilan e'lon qilsa, ba'zi baxtsizlar non amallarini qo'lga olish bilan tang qalbga tushunib, ya laytani lam uta kitabiya Haqqa 25. ayet. Mağa men amalim verilmeyen boştu dilince hasretlik nidakıydı dersinip urdu. Enki ilahi mehkimede وَقُضِيَ بَيْنَهُمْ بِالْحَقِّ İricimet 75. ayet. Ularning arasida adil hukm chiqariladi degan oyatning mazmuni bo'yicha adolat bilan hukm chiqarildi. Farmon bo'yicha baxtlilar saodatlanlik bisoti bilan yuzlari kelgan va xo'jalikdan nurlangan holda hurmat va izzat ichida saodat o'rni bo'lgan jannat tarafga boshlanadi. Aksincha baxtlilar hasrat nadomat qilgan g'am qayg'udan ko'p titirgan haqoratlangan va kamsitilgan holda eng qayg'uli halokat o'rni bo'lgan jahannamga haydaladi. Mazkur ishlarga faqat mo'minlar tushundirilgan ishdir. Bulardan boshqalarning qilmishlari va axloqiga nazar qilingan bo'lsa, oxiratning va u kundagi mazkur ishlarning yuz berishiga ularning ishlanganliklari hamda iymon keltirganliklari ma'lum bo'ladi. Allah Taala taqvodor mo'minlarni mazkur sifatlar bilan sifatlagandan keyin ularning savoblarining martabalarini bayon qilib nima deydi? أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Mazkur sifatlar bilan sifatlangan taqvodor mo'minlar Parvardigorlarning inoyati va tavfiq ato qilishi bilan kamil hidoyat ichidadir. Ular qiyomat kuni barliq qiyin xatarlardan anisini qutuladi hamda oxirgi g'oyalar bo'lgan jannatga yetib boradi. Qiyomat kuni jannatga kiradigan kishilar faqatla shulardir. Bu oyatlarda taqvodor mo'minlarni mazkur sifatlar bilan sifatlashdan maqsad taqvodorlarning ulug'ligini mo'minlarga bayon qilish va barliq musulmonlarni ularning yo'llaridan targ'ib qilishdir. Ya'ni taqvodorlar guruhiga dahil bo'lib, qiyomat kuni butun qo'rqinchli ahvollardan najot etishni va jannatga kirishni orzu qiladigan kishilarning mazkur sifatlar bilan sifatlanishni o'zlariga g'oya va nishon qilishi zarurdir. 6. ayet. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. Şüphesiz kafirler imanını xalamay kufrını tanlagan, hidayet nimetiga nankörlük qilib gumrohlikka yo'llangan yazır. Ularni Allah'ның g'azabidan ogohlantirmasami, baribir ular Allah'ga iman keltirmaydi. Ellezine keferu cümlesinden cahillik bilan kufrda cho'ng to'lgan Abu Jahl, Abu Lahab, Valid ibn Mughira qatorliq mashhur kafirlar va ularning yo'lini tutib, haqiqatni to'liq bilib turibmi, uni ishonmagan kufrlar ko'zi tutilgan. Bu oyat g'ayb, maxfiy ishlardan xabar berdi. Chunki mazkur kishilarning o'ladigan chaqda iymon etmasdan kofir bo'lib halok bo'lganligi haqida xabar berish, g'ayb ishlardan xabar berish qatori kirdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'de nazil kılınan ushbu kitaptan mazkur xabar berilganligi uchun bu uning mo'jizalari qatoridan hisoblanadi. Allah Taala kafirlarning kufri va zulmida mangu qilishining sababini bayon qilib mundoq deydi. 7. ayet. Xatamallohu ala qulubihim va ala sam'ihim va ala absarihim ghishawa va lahum azabun azim. Allah Taala kufrini ixtiyor qilgan ana shu baxtsiz kafirlarning dillariga kufrlik tamg'isini besibdi. Shuning uchun ularning tosh yuraklari haqiqatni tushunmaydi. Allah Taala yana ularning quloqlariga g'aflat va ozg'inlik tamg'isini besibdi. Shuning uchun ular haq so'zni, payg'ambarlar va olimlarning kishini hidoyatga boshlaydigan vaz-nasihatlarni anglay olmaydi. Shuningdek, ularning ko'zlarini jaholat sababdan yopib oldi. Shuning uchun ular hidoyat yo'lini ko'rmaydi. Haqiqatni isbotlash uchun koinotdagi dalillarga va inson jismidagi mo'jizalarga e'tibor ko'z bilan qaramaydi. Ularga do'zaxda mangulik va quruqsiz azob bordir.
Allah Teala'nın anısı bəxtsiz kafirlərinin dilləri və qulaqlarına mühür besici, sözlərdə təbi tartışıdan sondaq mənlər sözü tutildi. Ular gümrahsını və ata-boylarının küfür yollarını dillərə məhkəm oynatıp, haqiqatni aşkara qıladigan roşan dəlillərə etibar көзгән sarmağanlıq tüpayli, Allah Teala ularni bu dünyada cəzalash üçün ularning dillariga kufrlikni və günah ayishni ko'rib ko'rsatdi. İman etishni kerakli narsa bildirdi. Yani ularning dillarida haqni qabul qilishdan to'sgan bir illat paydo qildi. Shunga ularning dillariga haq so'z faqat kirmaydi. Quloqlarga vaz-nasihat tushib qolganlik uchun ular vaz-nasihatni hammasi yomon ko'rdi. Bu holat xuddi ularning dillari va quloqlariga mehr berilgandek hukm berdi. Ko'zlari inson badinidagi va koinotdagi Allah'ın barlığı ve birlikini ispat asrarı delillerini köz ışık kişiler görgəndə görmeydi. Goya ularının közleri pərdidən uğrayan bulup, bu pərdə ularının asrarı delillerini görüşüge təsavvur buludu. Məzkur haletini peyda qılış bolsa, mühür başqalıq və közün təbidəllikdir. Bu təğirdiki izmişlər Təfsir Bayan namlıq təfsiri bayan qılınğan. Təfsiri bayan qılındı. Təfsir Bayanın izahatı. Hürmetli oqulmalar. Bu yerdə məlum bo'ladigan ki, mərhum Abdur'un Təfsir Bayan namlıq kitabının yeni bir təfsiri bulup, Abdur qo'yganki bu təfsirning ba'zi oyatlarda to'xtalganda, uning texnik tafsilotini mazkur qimmatli asrdan ko'rishga bo'lganligini eslatib o'tdi. Biroq bu təfsirning qo'yganligi deyilib saqlanadimi yoki saqlanmaydimi bunisi noma'lum. Navbat saqlangan bo'lsa, Janobi Allohning qilg'anini u qimmatli asarni xalqimizdan yetkazdi. Muharrizm. 8. ayet. وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُمْ بِمُؤْمِنِينَ. İnsanlar içinde bazı kişiler var ki, ular biz Allah'a ve kıyamet gününün hakkı iman keltirdik deyişidir. Halbuki ular hakiki ravişte iman keltirgenlerden emektir. Bu kişiler dillerde iman keltirdi, lekin dillerde iman keltirmedi. Dillerde yusurgan narsalarını emniyeti ko'rsatmadi. Bunaq meydan kişiler hakkında Allah Teala mındak deydi. مُذَبْذَبِينَ بَيْنَ ذَلِكَ لَا إِلَى هَؤُلَاءِ وَلَا إِلَى هَؤُلَاءِ. Sure-i-Nisa 143. Münafıklar küfür bilen iman arsalı bulup durdu. Ne ularga ne bularga nasip emas. Allah Teala ularni münafık deb atadı. Ular kafirlarning eng yomonlaridandir. Chunki ular Allohning nazarida eng o'chkirilgan kafirlardir va mo'minlarning eng yomon dushmanlaridir. Ular kufrni iymon pardasidan tarbiyaladi. Iymonlarni aldamchilik va saxtazlikdan kufrga aralashtirdi. Shunaqla ular islom ahliga istihzo ko'zi bilan qarab, ularga azor berishda cho'ng xatolik o'tkazdi va sherik sanaladigan qilmishlarning hammasini sodir qildi. Ularning kufrlik qilmishi qattiq og'ir bo'lganligi uchun Alloh taolo ular haqida mundaq deydi: İnnel munafiqina fi'd-darkil asfali minan-nar. Munafiqlar cho'qim do'zaxning eng ostonqi qavitiga, ya'ni qa'riga tashlanadi. Sure-i-Nisa 148 oyat. Müminler askar kufrlik qilgan kafirlarni biladi. Ularning dushmanlikini tunutishi va taqobil qilish yo'llarini izlaydi. Lekin munofiqlarning ahvoli boshqacha. Chunki mu'minlar ularning ichiga yashirganlarini bilmayotsa, ularni o'zlaridan deb xato tunib qoladi va ularga
oyat ichida ikkinchi qatim takror kelishdagi maqsad iymonning ikki tarafiga mustaqil shaklda iymon keltirganligini ko'rsatdi. Ular musulmonlik orqali iymonlarining rostligini, o'zining haqiqiy va rostli musulmonlar qatoridan ekanligini da'vo qilishni hamda bu da'volarni isbotlashni maqsad qiladi. Oxirat iymon keltirish bilan Allohga iymon keltirishni birga bayon qilishning hikmat shundan iboratki, oxirat iymon keltirish islom dinining eng cho'ng prinsipi, eng muhim sharti va eng katta farzlardan biridir. Kishi oxiratning yuz berishiga qat'iy ishonmaguncha uning iymoni va islomi qabul qilinmaydi. Shuning uchun Qur'oni Karimda yu'minuna billahi val yawmil oxir Al-Imron 115. Ular Allohga va oxirat kuniga ishonadi deyilib, mu'minlarning iymonining eng ulug' ikki shartiga iymon keltirishdan sodiq mu'min bo'lganliklarini alohida eslatib o'tadi. Hadislardami kimki Allohga va qiyomat kuniga iymon keltirsa degan iboralarni ko'p uchratamiz. Bu iboralar Allohning borligi va birligiga iymon keltirish bilan birga qiyomat kuniga ishonishni bir yerda zikr qiladi. Oxiratni haq va rost deb bilib, uning yuz berishiga kim bilgan ishonmaysa, islom dini va uning muqaddas qonuni bo'lgan shariat talab qilgan islom axloqini o'zlashtirish, nafsini kontrol qilish qatorliq amallarni mukammal shaklda ijro qilish mumkin bo'lmaydi. Chunki bu faniy dunyodan keyin mangu oxirlashmaydigan yana bir dunyoning borligiga, jazo va hisob kunining yuz beradiganligiga kim bilgan ishonganki, har qanday gunoh, yomon ish va nazar axloqdan o'zini tortadi va xatolashishdan saqlanadi. Agar mo'min mal'un shaytonning yoki qo'ymas nafsining ko'ngliga kirib, savallik bilan biror gunoh ishlatib qolsa, darhol qilmishiga pushaymon qilib, sodir qilib solgan bu xatolikqa o'kinadi va Allohdan qo'rqib, gunohi uchun hasrat chekadi. Uning afvu qilinishi uchun Allohdan mag'firat tilaydi va unga yo'linadi. Bu gunohni qayta qilib qolmaslikqa tirishadi. Shuningdek, yaxshi amal qilgan va esil axloqni o'zlashtirgan kishilarga oxiratda berilgan savoblar, tugimas ne'matlar, ulug' martabalar va'da qilinganligi uchun kim bilgan ishongan va to'g'ri ravishda e'tiqod qilgan kishi albatta u savob va ne'matlarni qo'lga kiritib savob qiladigan yaxshi amallarni qilish, esil axloqni o'zlashtirish qatorliq barliq yaxshi amallarni qo'ldan kelishni o'rnaydi. Navoda mazkur yaxshi amallarni o'rnayolmay qolsa, xuddi muhim bir g'oyaga yetolmagandek mazkur amallarni o'rnash uchun bor kuch bilan tirishadi. Bandalarni yomon ish va nazar axloqdan to'sib, yaxshi amal va esil axloqqa undaydigan eng cho'ng omil bo'lsa, qiyomat kunining rostligiga, bu kunda yaxshi amal qilganlarga, tugimas ne'matlarning, yomon ish qilganlarga mangulik azobning borligiga kim bilgan ishonishdir. Gerçi Kur'an-ı Kerim'den birinci mukaddes kitaplar kıyamet kayın buluşunu ve o günü yüzdürülen türlü kişilerine bayan kılgan bolsumu, o günü ve o günü yüzdürülen ahvalini aklı hışı geldi bulgan varlık kitap sınavılan şekilde tepkili ve roşan bayan kılıp vergen kitap yanına ulu Kur'an-ı Kerim'dir. Şunun için İslam dini varlık dinlerinin tamamlığı için hesaplanıdır. Doğrusunu Allah şahs bilgisidir. 9. ayet. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. Mazkur münafıklar Allah'a ve müminlerge gurlaştığını aldatmağımızdır. Yani ular özünden davaları boyunca kırlıkta iman keltirgenliklerini unutip Allah'ını ve müminlerini aldaydı. Halbuki ular aldamçılıkları bilen özlerini aldaydı. Yani ular ürünlükleri bilen özlerini halaket tutarda seyrettirdi. Yaki ayetlanlarımızı ular aldamçılıkları bilen özleri bile ziyan saraydı diyeliktirdi. Çünkü ularına bu aldamçılıklarına dini, dünya ve ahirette fakat ularına özleri bile kaydıdır. Başka kişileri yetmeydi. Bırak münafıklar aldamçılıklarına özleri kayıtıp özlerinin aldanganlıkını sezmeyle kalıp bu ayet hakkında tefsirat teşkil beyanlanmaktadır beyan kılındı. 10. ayet. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكسبون.
Munofiqlarning dilida shirk va nifoq kasalliklar bor. Alloh taolo payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga davomli oyat nazil qilish orqali ularning shirk va hajatdan iborat kasallikni sahni og'irlashtirdi. Ular yolg'on gap qilib odatlangan bo'lg'achqa ularga qattiq azob tortildi. Bu jumla munofiqlarning iymon keltirmay turib, mu'minlarni iymon keltirib deb oldiganliklarining sababi va hikmatini bayon qilib berdi. Çünkü ularning iymon keltirmaslikka va mu'minlarni iymon keltirib deb oldiganlikning sababi dillardagi rizq, hajat, tajriba va o'z adolat kuchidir. Munofiqlarning dillardagi kasallikni og'irlashtirishning Allohga nisbatan berilishi mundaq. Alloh taolo Allohga nisbat berish mundaq. Alloh taolo ularning nifoq kuchini og'irlashtiradigan bir qism ishlarni vujudga chiqardi. Ya'ni Alloh taolo vahiy nazil qilsa qilib diniy hukmlarni ko'paytgan sari munofiqlarning Allohning dinini inkor qilishi va yomon niyatlari texan ishib bordi. Alloh taolo har qanday hurmatli payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallamga oyat nazil qilganda ular bu oyatni anglaydi. Payg'ambar alayhissalatu vassalamga tarafdan nisbat va g'oliblik ato qilinganda va ular uning shon-sharafga o'rlab martabasiga ko'tarilganda ular buni ko'rdi. Demak, ular unga nazil qilingan har oyat, ato qilingan har nisbat va g'oliblik ko'tarilgan shon-sharaf va martabaga ko'rgan sirk biz hajat o'tib o'tdi. Dushmanliklari kunga oshdi. Bu vaqtdan ularning dillardagi kufr va hajat kasalligining ko'payishi Alloh taologa nisbat berilgan. Alloh taolo bu oyatda munofiqlarning odatlari doim yolg'on gapirishga ularga qattiq va dahshatli azob berdi. Munofiqlarning odatlari doim yolg'on gapirishga ularga qattiq va dahshatli azoblar berdi. Yolg'on gapning lug'atdagi ma'nosi haqiqatni yashirib, aksini aytishdir. Yolg'onchilik insoniyatning shariga yarashmaydigan va shariat harom qilingan inson qabih illatdir. Yuqoridagi oyatning mazmuni bo'yicha qattiq azobga duchor bo'lishning sababi yolg'onchilikdir. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir hadisda mundoq degan: yolg'onchilikdan zinhor hazar eylanglar. Chunki iymon bir tarafda bo'lsa, yolg'onchilik boshqa bir tarafdadir. Yolg'onchilik iymondan inson yiroqdir. Demak, bu hadis iymonning yolg'onchilikdan inson yiroqtirganligini isbotlab berdi. Yolg'onchilik qilish gunohlarning eng og'ir va nima qilishni yomon illatdir. Yolg'onchilik eng yomon ayb, eng nochor axloq, eng nafratlanadigan illat va dushman kishisi qabihlik bo'lib, dinni qaralashtiradigan va qarshi chiqadigan eng og'ir gunohlarning biridir. O'zini inson qatorida sanab, men inson deb yuradigan kishiga talonchi, yolg'onchi degan ataqni ko'tarish, so'z qattiq nafrat qilgan ishdir. Yolg'onchilik eng nochor illat va inson qabihlik bo'lg'achqa Alloh taolo Qur'on Karimning bir necha yerida do'zaxning eng qiyin qatlamida azoblanishga tegishli bo'lgan munofiqlarni yolg'onchilik bilan sifatlagan. Shunga asoslanganda yolg'onchilik haqiqiy mo'minning emas, balki munofiqlarning sifatidir. Shuning uchun mo'minning unday najot sifatini yiroq turishi diniy mas'uliyat bo'lishdan o'ta insoniy sifatdir. 11-oyat وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ. Qachoniki munofiqlarga yer yuzida buzishlik qilmanglar deyilsa, ular biz faqat isloh qiladigan va yaxshi ishlar bilan shug'ullanadigan kishilarmiz deydi. Fasod kalimasining arab tilidagi lug'at ma'nosi bir narsaning o'ziga munosib tartib va insondan chiqib ketishdir. Salah kalimasi bo'lsa bir narsaning o'z tartib va insonni saqlab qolishdir. Go'yo ularga yer yuzida buzishlik qilmanglar deyish orqali ularning yer yuzidagi tartib va insondan chiqib ketishini ma'lum qilishdir. Munofiqlarning yer yuzida buzg'unchilik qilishi, musulmonlarni yolg'on so'z bilan aldash, muhim ishlarda islom dinini dushmani bo'lgan zolimlar va kofirlarga yordam qilish, musulmonlarning muhim sir va mahsulotini fosh qilish qatorliq bir turkum buzg'unchiliklarni o'z ichiga oladi. Ular bu buzg'unchiliklar orqali yer yuzida fitna fasod va jangi jidal chiqarishga urinadi. Barliq insonlar va hayvonlarning ham mol-mulki ham oziq-tulik bo'lgan ziroat va shunga o'xshash tirikchilik uchun birinchi darajada ehtiyojli bo'lgan narsalarning yer yuzidagi jangi jidal va fitna fasod sababidan vayron bo'lib yo'qoladiganligida hech bir shubha yo'qdir. Go'yo mazkur oyat munofiqlarga yer yuzida inson, hayvon va ziroatlarning yo'qolishi sabab bo'ladigan fitnalarni qo'zg'amanglar,
Chunki fitna sabab bilan urushlar chiqib qolsa, inson va hayvonlarning o'ziga bo'lgan ziroatlar dushman asirning oyoqlari ostida paymal bo'lib, keyin bayram bo'ladi. Hatto undan ortiq buzuqchiliklarni yuz berib qoladi deganlarni hisob qiladi. Munofiqlarning biz faqat isloh qiladigan va yaxshi ishlar bilan shug'ullanadigan kishilarmiz deganlari kelsak, ular o'zining xato gumonlariga asosan o'z dinlarini kuchlantirish, dinlariga muxolif narsalarni inkor qilish va yo'q qilish orqali yer yuzidan muxolif dinlarni tamoman tozalashni nishon qilganligi va bu yo'lda harakat qilib kirishganligi uchun islom diniga ziyon kelishni maqsad qilib o'tirish qilgan buzuqchiliklarni isloh qilishni tashkillashga uringan. Allah Taala munofiqlarning faqatla o'zining isloh qilg'uvchilar ekanligini ta'kidlab da'vo qilgan ushbu so'zlarga mo'minlarga vakolatli javob berib, ularning isloh qilg'uvchilar emasligini bir necha jihatdan ta'kidlab nima deydi. 10-oyat. Ala innahum humul mufsidun walakin la yash'urun. Agah bulunlar va qat'iy xabardor bo'lib turinglarki, yer yuzida buzuqchilik qilg'uvchilar faqat asli munofiqlardir. Ular o'zining buzuqchiligini e'tirof qilmaydi va tushunmaydi. 13-oyat. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قَالُوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ السُّفَهَاءُ وَلَكِنْ لَا يَعْلَمُونَ. Qachonki ularga insoniy axloqda kamolat yetgan iymoni rostdan insonlar iymon keltirgandek iymon keltiringlar deyilsa, ular biz aqli kam nadan kishilar iymon keltirgandek iymon keltiramdik deb javob berishdi. Agah bunlarga qat'iy bilib qo'yinglarki, aqli kam nadan insonlar faqatla ana shu munofiqlardir, lekin ular o'zlarining nadanligini bilmaydi. Mazkur munofiqlar mo'minlarga kufrlikni o'ziga olgan so'zlarni qilish orqali munofiqlikdan chiqib, kofirlik bilan oshkor hujum qilishga loyiq bo'lgan bo'lsa-mu, lekin ularning odati hamisha mo'minlarni kinoya qilish va gap aytish bo'lgan. Bu yerda shu odatni joriy qilib, biz aqli kam nadan kishilar iymon keltirgandek iymon keltiramiz deyishdi. Ular bu so'zlardan biz iymonlarning hech bir e'tibori bo'lmagan qaranglar iymon keltirgandek iymon keltiramiz demoqchi bo'lganligini maqsad qildi. Ya'ni ular bizning iymonimiz majnunlar va avam xalqning iymonlariga o'xshash emas, balki bizning iymonimiz rostlik va ixlosdan quvvatlangan haqiqiy iymon deb demoqchi bo'lganligini maqsad qildi. Ular aqli kam nadan kishilar degan so'zlarni komil mo'minlar, ya'ni muhojir va ansarlar qatidi. Halbuki baxtlik va taraylik kishilar ana shu mo'minlar bo'lib, ular Qur'oni Karimning oyatida komil aql va farosat bilan sifatlangan. Shunaqla Allohning va'dasi bo'yicha Allohning rizoligiga moyil bo'lgan zotlar ana shulardir. Shuning uchun Allah Taala munofiqlarning so'zida ta'kidlangan iboralar bilan va'da berib, badbaxt munofiqlar o'zining nodon va kam aql ekanligini bilmaydigan darajada johil va savodsizdir dedi. 14-oyat. وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا. Munofiqlar qachonki mo'minlarga yo'liqsa, ularga biz sizlarga o'xshash iymon keltirdik deyishdi. Ya'ni biz sizlarga o'xshash ixlos va samimiyatdan iymon keltirdik deyishdi. وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ. Ular o'zlarining shaytonlari bilan yolg'iz qolgan chog'larda biz haqiqatan sizlar bilan birga sizlarning yo'linglardan aslo ayrilmaymiz. Mo'minlarga yo'liqqanimizda ularga iymonni izhor qilishga haqiqiy maqsadimiz ularni mazoq qilish va aldashdir dedi. Munofiqlarning shaytonlardan nifoqda inson cho'qirgan, ozg'unlikda shaytonni yenggan, osiylik va sarkashlikda shaytonning yo'lini tutgan kishilari va qarsillari ko'zga tushadi. Arablar sarkashlik va nazarlikni, shunaqla ziyonlik narsalarni shaytonlik bilan sifatlaydi. Munofiqlar o'zining shayton sifat makkar yo'ldan ozg'irish ekanlariga biz sizlar bilan birga o'zimizning yo'lida mustahkam va mazmut qadamlar bilan mengayotimiz deganda ko'ngli go'yo ulardan agar sizlar bizning yo'limizni tanmagan bo'lsanglar, nima uchun islom ahlining oldida iymonlarni izhor qilib, ular bilan bir yo'lda ekanliklarini da'vo qilishlar deb so'raydi. Ular ko'nglining bu savoliga javoban bunday deyishdi. Biz mo'minlarning qishida iymon izhor qilish bilan ularni faqatla mazoq qilib qo'yganmiz. Mazoq qilib qo'yamiz. Amaliyotda iymon dilimizga kirib boqmagan.
o'zimizni ularga mu'minlik sifatida ko'rsatib qo'yamiz xolos. 15-oyat. Allohu yastahzi'u bihim va yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Allah Taala munofiqlarga mu'minlarni mazoq qilganligining jazosini berdi. Ularga o'zining nifoq va buzilishlarida texni hadini istifodlash orqali nisbat berdi. Ularga shundoq nisbat berdiki, ular haq yo'lni bilolmay ikkilanishga hayronlik qilib qarqab yurdi. Hayratni bilolmay hayrat qildi. Ya'mahu kelimasining ma'nosi majburiyatni bilolmay ikkilanish va hayratga sarson bo'lish deganlik bo'ladi. Ve yamudduhum fi tughyanihim kelimasining ma'nosi Alloh taolo mazkur munofiqlarga o'zining azg'urliklarida, ya'ni fikrlarda texni hadini esib va fitna fasod urqitib, eng yuqori pallagi chiqishini ziyodlashtirdi. Ularga musulmon gunohlarni qilishga fursat berdi deganlik bo'lib, bundan va kufrlik va fasodlikda kontrol olganlik uchun Allah ularni tavfiq va hidoyatdan mahrum qildi. Ularning ilohiy hidoyat va tavfiqdan mahrum qilishi dillarining texni qabul etgan va azg'urliklarning davomlashishiga sabab bo'ladi deganlik maqsad qilingan. Ularga azg'urlikni nisbat qilish bo'lsa, ularning o'zlariga mustaqil holda xato yo'l tanlash orqali ijro qilgan ishleri azg'urlik ekanligini isbot etdi. Ularning azg'urlik uchun Allah'ın müjdesini ularına anısına katayı tanıgalık etkileyebilir. 16. ayet. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. Mazkur munofiqlar shunday qilishlarki, hidoyatga ozg'inlikni tegishdi. Ya'ni ular iymon badaliga kufrni, jannat badaliga do'zaxni setiladi. Lekin ularning bu tijorati fayda bermedi. Ular bu tijoratda foyda qilgan yo'lni topolmadi. Tijorat bilan shug'ullanish bunday ikki xil maqsaddir. Biri sarmoyani sarf qilib turib, ovqat va tijoratni saqlab qolish. Ikkinchisi sarmoyani sarf qilib turib, foyda erishish. Bu munofiqlar tijoratning yo'lini bilmaganlik uchun mazkur ikki maqsadni ikkilikda oshirolmadi va ziyon tortdi. Alloh insonlarni ustida yaratgan dinning mazmuni, ya'ni islom dinining mazmuni bo'yicha aytganda, ularning sarmoyasi kufrlik, xato aqida va nazar axloq tushunchasidan qutulib, saf aqida va to'g'ri dinni, ya'ni hidoyat va haqiqatni idrok qilish, shunaqa kamolat yetish uchun ato qilingan qobiliyatni nafsining istilosidan qutulgan saf aqlini o'z joyida ishlatishdan iborat edi. Allohning rahmatiga qo'g'lonib qilingan bu gumrohlar o'zining yaratilish tabiatida Alloh taolo tarafidan in'om qilingan inson tabiatiga eng muvofiq bo'lgan hidoyatning badaliga ozg'inlikni tanladi. Ya'ni tabiatiga loyiq bo'lgan hidoyatni berib, unga ozg'inlikni orzulab qilishdi. Ular o'zlariga ana shu ozg'inlikni tanlab, chin aqida va ishonch qilganlik uchun tabiatlardagi Alloh tarafidan in'om qilingan to'g'ri iymon tiyilishini qurib yo'qoldi. Ya'ni diniy mas'uliyatlik sharti bo'lgan aqlning yo'lchisi saqlangan bo'lsa-mu, biroq uni muhtojdir. Mana shu sababdan ular sarmoyalarni yo'qotib, tamoman ziyon tortdi. Ular sarmoyalarning ziyonga uchraganligi sababidan undan keladigan foydadan ham qo'rqadi. Ya'ni sarmoya bo'lmasa, tijorat qanday muyassar bo'lsin? Hidoyatni qabul qilishga tamoman tayyor vaziyatdagi aql ziyonga uchraganligi jihatdan yaratilishidilla Alloh tarafidan in'om qilingan tabiiy hidoyat, haqiqiy e'tiqod va qat'iy iymon asli nishoniga erisholmadi. Shuning uchun badbaxt munofiqlar mangulik foyda va ilohiy ihsondan mahrum qilishdi. Bundan erinilgan ro'shan savob munolardan iborat. Chunki baxt saodatning va kamolatning ochiqchisi bo'lgan aqlni ishlatmay havoyi havasning ko'nikirish orqali hidoyatni ozg'inlikqa tegishda albatta o'zining tijoratida ziyon tortib, sarmoyasini zoya qilgan bo'ladi. Ularning ushbu tijoratda foyda topolmaganligining sababi tijorat yo'lini yaxshi bilmaganligidandir. Alloh taolo bandasining diniy ishlarda, shunaqla insoniyatning son sharpiga munosabatli ishlarda harmay tirishchilik ko'rsatganligi va to'xtamay tortishganligi yarasha unga hidoyat nasib qildi va u to'g'ri yo'lga muyassar qildi. Alloh taolo bu haqda bunday deydi: وَالَّذِينَ جَاهَدُوا فِينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا
bizning amrimizga itoat qilishni ko'zlagan va shu yo'lda tirishchilik ko'rsatgan kishilarni albatta nazarimizga maqbul yo'llarga hidoyat qilamiz. Shu Ankabut 69 oyat. Mazkur munofiqlar bu oyatning aks harakat qildi. Allohning dinini turg'ish yo'lida tirishchilik ko'rsatishni o'rniga haq din bilan qarshilashdi va u dinni yo'qotish uchun xizmat qilishdi. Shuning bilan ular olamlarning parvardigori Alloh taolo tarafidan mu'minlarga in'om qilingan rahmat va ihsondan mahrum qoldi. Bilinish kerakki, haqiqiy hidoyat Alloh tarafidan in'om qilingan hidoyatdir. Ammo bandalarning o'zlari tuzib olgan yo'l aslo hidoyat yo'li emas. Olamlarning parvardigori Alloh taolo bandalarning baxti uchun nozil qilgan haq din ko'rsatgan va o'rgatgan yo'l haqiqiy hidoyat yo'lidir. İlahi dindan ibaret İslam dini ko'rsatgan mana bu hidoyat yo'li insonlarni dunyo va oxiratda hech bir ozg'unlik va xatolikka tushirmasdan aksiga cheksiz rohat, farog'at va baxt sodiq makoni jannatga yetkazishni nishon qilgan to'g'ri ishonchli yo'ldir. 17 oyat. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. Mazkur munofiqlarning misoli mundaq bir kishining ajablanarli holiga o'xshaydi. U kishi o't yoqadi. O't u kishining atrofidagi narsalarni ro'shan yoritganda Alloh ularning o'tining yo'riqini ketkizib, ularni shunday qattiq qorong'ulik ichida qoldirdiki, ular atrofidagi hech narsani ko'rolmaydi. Demak, yaratılışdan tabiatda bor bo'lgan tashnolikni, ya'ni hidoyat nurini qabul qilish tashnoligini Allohning la'natiga, qiyomatning dahshatiga, kufrlik va nifoq zulmatidan iborat mangulik jazoga Yeliştirdiğen azgınlık tüyüşten münafıklarının acabınlarlı hali mundaq bir kişinin hali olsaydı. O kişi hem korkunç yok hem haberlik bir de sevdiki deyip, insan zümmetlik ve karanlık bir kişi yolunu izip kalıdı. Bu haberlik ve bir tayan şeyde kattık korkup ketkelikten, etrafını yoğurtup azrak olsunu kaldırcan buluşunca gülhan yapıdı. Bırak, ot yürüp etraf yürüp çıkıncan ve hem nerede roşeni görmüş ve sandırtıysa, Allah Taala atrofning yo'lishiga sabab bo'lgan o'tni tamoman o'chirib tashlaydi va ularni qatma-qat qorong'ulik ichida qoldiradi. Shuning bilan ular atrofidagi hech narsani ko'rmay, hayrat va tang'irqosh ichida qoladi. Shunga o'xshash, munofiqlar iymon kalimasini izhor qilish orqali qonlarning to'kilishidan, mol dunyosining g'animat o'ynishidan, bola chaqalarning asratidan taqinib qoladi. Cihat ganimetlerden özgürlük verilgen ilişki alalidi ve Müslümanlara xas barlıq imtiyazlardan ular bilen tang bahrilendi. Mana bu işler iman nurunun paydalarıdındır. Goya ularga bir nur verilgen bulup, ular bu nurunun xasiyetinden bahrilendi. Kaçan ki, ecellik kesip, ölüm vakti tuturganda, ularının nuru kaytırıp ölündü. Şuna bilen ular tümen nankıl korkunç, ceza ve zulmet içinde kalıdı. Ularning dunyo hayotida ushbu iymon kalimasining nuri bilan foydalanishi oxiratdagi mangulik azobga nisbatan ozg'in emas bo'lg'achqa Alloh taolo ularga iymon nuridan foydalanishga fursat berdi. Lekin ularning iymon nuridan foydalanishi xuddi kir bayonida kechining qorong'u zulmat ichida ezib qolib hasrat va hayrat qilgan. Atrofni yo'rtib qo'rqinchli va xatarli ahvoldan ozroq bo'lishini xotirjam bo'lish uchun o't yoqqan kishi o'xshab qoldi. Hürmet ilim ehlilerinin paylaştırışı için tartışmalarının bu ayetinin tefsiri hakkındaki uzundan uzunluğu sözlüğün izdiniz ve kıymet fikirlerini teşkil bayan namlıq tefsirimde tefsiri toxtaldım. 18. ayet. Summun bukmun umyun fahum la yarci'un. Münafıklar haq sözünü anlaştığını gazettir. Yani ular haq sözünü asla anlamaydı ve vəz-nəsiyyət qılğıçlarının vəz-nəsiyyətini tanışmaydı. Haq sözü sözləştiğini gazettir. Yani ular rəskət qılmaydı. Toğru yolunu körüstüdüğün roşan dəlil ve askar ispatlarını körüstüğünü kordur. Şunun için bu münafıklar azgınlıqını taşlap hidayet yolu qaytmaydı. Münafıqlarni gaz, gaca ve kor depsipatlash hergizmi ularning quloq, ko'l va ko'zlarining yo'qligidan derak bermaydi. Balki ular
omonat deb berilgan mazkur a'zolari va u a'zolarning yaratilish hikmatlari haqida tafakkur qilib, ularning o'zlariga maxsus iqtida iste'mol qilish uchun berilgan ekanligini bayqashdan voz kechdi. 19. oyat. أي كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق. yoki munofiqlarning misoli osmondan tushgan yomg'irda qolgan qushning misoli o'xshaydigan yomg'irda tumandan xil qorong'ulik bulutdan olingan chaqmoq ovozi va undan chaqnab turgan o'tlar. يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت. yomg'irda qolgan qushlar guldirmamining o'zlariga biroz zarar berib qo'yib, bu zarar tufayli halok bo'lishdan saqlanish uchun barmoqlarini quloqlariga tiqdi. Vallohu muhiton bil kafirin. Allohning ilmi va qudrati kafirlarni o'rab turuvchidir. Ya'ni Alloh ularni azoblashni iroda qilgan chog'da ularning hech biri undan qutula olmaydi. Ihota kalimasining ma'nosi bir narsani hamma tarafdan o'rab turishdir. Bu oyatdan Alloh taolaning ilmi va qudrati ularni hamma tarafdan o'rab turishdi degan ma'no ko'zga tushadi. Şuna ular Allah Teala'nın ilmi ve kudretinin tashqari emas. Xuddi hamma tarafdan o'ralgan narsa o'rib olg'ich kishidan qutulolmagandek, Allohning buyrug'iga qarshi chiqqan va uning amrini inkor qilganlar uning azobidan hargizmi qochib qutulolmaydi. Hammaga g'olib, hammani qahr qilguvchi Alloh o'zining ilmi va qudratining umumiy jihatdan barliq maxluqotlarni, xususiy jihatdan Allohning borligi va birligini inkor qilganlarni qattiqlaydiganligini, irodasining bandalar ichiga cho'qim yurgizadiganligini, hamma atrofi yirtqichlar tarafidan o'ralgan va undan hech qutulish imkoni bo'lmagan kishining holiga o'xshatgan. 20. oyat. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. Ana shu qattiq yomg'ir sababidan har tarafi sel ostida qolgan hayratli guldirmama, qo'rqinchli chaqmoq va qorong'u zulmat ichida hayratga tushgan kishining ko'zlarining nurini chaqmoqning shiddatli uchquni elib tashlab ko'zlari xiralashib qoldi. Chaqmoq uchquni ularga har qatim kechining qorong'uligini yo'ritib berganda, ular bu yo'riqdan foydalanib azob meng'oldi. Chaqmoqning uchquni o'tganda ular yana qorong'ulik to'xtab qoladi va hayrat ichida tengqab timsillab yuradi. Agar Alloh xolis edi, ularning ma'naviy ruhi quloq va ko'zlarini elib olgandek, moddiy ko'rinishdagi quloq va ko'zlarini elib olgan bo'ladi. Shak shubhasizki, Alloh taolo hamma narsaga qodirdir. 21. oyat. Ya ayyuhan nasu ubudu robbakum. Ey insonlar, sizlarni tarif qilgan, ya'ni tuman masal tarif yo'li bilan tarif qilgan va sizlarga xilma-xil ne'matlarni in'om qilgan Parvardigoringlarga bandlik vazifalarni bajarib keltiringlar. Allazi xalaqakum vallazina min qablikum la'allakum tattaqun. U shundoq qudratli Parvardigordir, o'zining komil qudrati va badiiy yaratishi bilan sizlarni ushbu tarz va hay'atda yo'qdan bor qildi. Sizlardan birin o'tgan insonlarni yaratdi. Umidki, sizlar Alloh taolaning azobidan o'zinglarni saqlaysizlar. Oyatning xulosa mazmuni bunday. Ey barliq insonlar jamoasi, sizlarni va sizlardan ilgari o'tgan kishilarni yaratgan Parvardigoringlarga qo'ychilik vazifalar va majburiyatlarni ado qilinglar. Shunday qilgan bilan sizlar ajr va savobga erishib, azobdan nijoat topib, o'zinglarni cho'ng ziyandan saqlab qolinglar. 20. oyat. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء. Parvardigoringlar shundoq qudratli zotdir, sizlarning rohat farog'atinglar va manfaatinglar uchun zaminni silingan ko'k shaklda keng yaratdi. Ya'ni Janob Alloh zaminni sizlarning ustidan yengishinglar, o'ltirishinglar va orom olishinglar uchun munosib qilib tayyorladi.
Osmonni betonlarning ustidan iziz ko'tarilgan gumbazda chiroyli qilib barpo qildi. Zaminni yo'yilgan ko'rk qildi, kang yaydi degan mavjud oyatlar yer sharining yumaloqligiga daxlik qilmaydi. Chunki yumaloq narsa darajadan tashqari cho'ng bo'lsa, uning ustida turganlarga tizlanlik bilinadi. Yerning qo'ziqi bo'lgan tog'larning usti ko'rkida chizilib, bu yerda turishning mumkinligi ko'rilib turibdi. Shunga zaminning shakli yumaloq bo'lishi va ko'rkida yerishi uning ustida yaratilgan maxluqlarning qarorgohi bo'lishiga hech qarshi emas. وأنزل من السماء ماء أنا şu perverdigarlar osmandan yani buluttan suni yani yağmurlu sürdü. فأخرج به من الثمرات رزقا لكم Asıl yağmur arkalı kılmışlar rengarenk meyvelerini sizler insanlar için rızk kılıp çıkardı. Yani sizler uzaklanılan tümen yemişlerini peyda kıldı. فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Sonra sizler Allah'ın şirkinin yoksunu bilip durup onunla şirk koşmalar. Allah Teala yukarıdaki ayetlerde özünün bar ve birlikte dalalet kılgan delil ispatlarını bayan kılganı için Kıyandaki ayetlerde Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin peygamberlikinin toğırlıkını kesip bilgan delil ispatlarını zikir kılıp başlap münasıdır. 22. ayet. وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَى عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ. Eğer sizler bendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'de biz nazil kılgan Kur'an'ın bizden tarafımızdan nazil kılınganlığı toğırsa birer şüphe ve şekli bulsanlar, ondaqda fasahat ve balagatta aşı Kur'an'ı okşaş bir sürü keltirip yakınlar. وَدْعُوا شُهَدَاءَكُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ اِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ. Sizler Allah'ın taşlap ve bu hafta bir argıcan bulup, sizler bir yerden belirlediğin şairler, edebiyatçılar, natıklar ve fasahat ilgilerden etraf onlarda kançılık kişi bulsa, ularının hemmisini yerden bir çakıranlar. Eğer sizler Kur'an'ı Muhammed özü tokup çıktığı diyen sözlerlerde rastlı bolsanlar, ondaqda hammalar birlikte bendimiz Muhammed keltirgenlik bir sürü keltirip yakınlar. Ayetinin kıskı mezmunu mundaq. Ey müşrikler, eğer sizler biz tarafımızın alahide imtiyazlara ilgi kılıngan bendimiz Muhammed'e bizden tedrici halı nazı kılgan kılavimiz hakkında şüphe kılgan bolsanlar, yani Kur'an'ın birlik katında tamamının nazı bulmaktan tedrici halı nazı kılışını düşünüp bu insanın kelamıdır deyilgan bolsanlar, sizlermi tedrici halda fasahat ve balagatta Kur'an'ı okuşup çıkıdığan bir sürü keltirip yakınlar. Eğer sizler bu Kur'an insanın kelamı degan davayanları sadık bolsanlar, Allah'ını koyup mabudunlar bulgan dostlarını, yardımcılarını, şair ve natıklarını bu hafta yardımcı çakıranlar. 28. ayet. فَإِنْ لَمْ تَفْعَلُوا وَلَنْ تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ وَأُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ. Eğer sizler talep kılıngan o işini, yani Kur'an'ı okşaş bir şiirini keltirişini, sabit ve takıtlarını tarif kılıp kırıkma kılalmışsanlar, bunun keyin mi onu harigiz kılalmaysızlar. Sizlerden Kur'an'ı okşaş birer kısa şiiri keltirişten aciz işlerlikinler aşkarı bulganlık için, haqqa karşılık kılışını tarif edip, şunda korkunçluk ve dehşetlik otun idanlarını saklanlar. Çünkü o otun yıkılgısı insanlar ve taşlardır. Bu ot, Allah nazil kılgan ayetlerini inkar kılgan kişiler için tayarlangandır. Eskertik. Bu ayet Kur'an-ı Kerim'den mucizlikice ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den peygamberlikinin hakkısiyle bundak bir neticetin dalalet kıldı. Birinci, hamdigi roşan ma'lum bo'lgandek, Araplar hürmetli peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'de qattiq dushmanlik qilgan. Bu o'lib kelgan islom dinini yo'qotish va xatoga chiqarish intayin erishgan edi.
Мәkkәдә исламга кергән мөэминнәрнең үз йортлардан, аил-табатлардан ва якын бирадарлардан аерылып, dini erkinlik erişiş için hicret qilishga majbur bo'lib qolishi, ana shu islom dushmanlarining ularga qattiq dushmanlik qilganligining ro'shan dalilidir. Ularning uningga bunchalik qattiq adolat qilishining ustiga Alloh taoloning agar sizlar u ishni qilmasanglar, bundan keyin uni hargiz qilolmaysizlar deb qattiq aytishsa, ularning jahiliyatga qarshi qayg'ulash ishimiz o'ti qattiq yelkinjab, adolat ustiga adolat qilishda hech chek yo'q. Shu sababdan ular intayin ozg'un, po'chi va takabbur qilgandir. Ular bunday qattiq aytlash bazg'ini bilan urilgan chog'da mat bo'lishdan qo'rqib bo'lsa-mu talab qilingan narsani amalga oshirishga bor bilan qudratni sarf qildi. Ularning toqat va qudratlarida Qur'onning o'qishi yoki uning biror surasining o'qishini keltirish bo'lsa edi albatta. Ular uningga toqat bilan yetishga tirishchilik ko'rsatdi. Chunki ular fasohat va balog'at egalari edi. Qur'on ularning tillaridan nozil bo'lgan kitobdir. Ularning Qur'on Karimning o'qishini keltirishni ojiz kelgan va keladiganlik sababidan Qur'on Karimning mo'jizaligi o'tirib chiqdi. Qur'onning insonning qudrati yetmaydigan mo'jiza xarakterli kitob ekanligi isbotlanganlik uchun Qur'onni Alloh tomonidan yetkazgan Rasul payg'ambarning payg'ambarligining rost va haq ekanligida hech shak qolmaydi. Chunki muhtaram payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga payg'ambarlikka doir ishlarda tuhmat nisbat berilgan bo'lsa-mu, ammo u arab mushriklarning qarshisidan yanada aqlning komilligi, tajvidning ochiqligi, ishlarning oqibatini o'ylab yetalaydigan donoligi va bilimining intiqligi bilan eng e'tiborli yuqori darajaga ega sifatida edi. Navoda u o'zi da'vo qilgan payg'ambarlik ishlar qilgan bo'lsa edi, albatta bu jahil din dushmanlariga qattiq ta'sir qilib, ularni Qur'onning o'qishini keltirib chiqmagan, g'aybdan xabar berib va ayblab hargiz qilolmaysizlar degan. Shunaqla ularga fikrigan e'lon qilmagan bo'ladi. Agar mushriklarning Qur'onning o'qishini keltirishga ojizlik qilganligi va chorisizlik haqida ro'shan vahyi ilohiy xabar bo'lmas edi, ularni Qur'onning o'qishini keltirishga intayin mubolag'alashtirib haqatni muborak kanga loyiq ko'rgan bo'ladi. İnsaniyetni hidoyat yo'liga boshlagan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam payg'ambarlikning rostligiga qat'iy e'tiqod qilmagan bo'lsa edi, qilmagan. Sizlar Qur'onning o'qishini hargiz keltira olmaysizlar deb keskin xabar berolmaydi. Chunki kishining xabar bergan so'zga qat'iy ishonchi bo'lmasa, bergan xabarning xilofining yuz berishi ehtimolligi bor degandir. Xabarning xilofi yuz bergan taqdirda uning yolg'onchiligi o'tirib chiqqan bo'ladi. Shuning uchun yolg'onchi va aldamchi qat'iy gap qilmaydi va bergan xabarni keskin ifoda bilan bermaydi. Mana bu Rasul payg'ambarning o'z davriga qat'iy ishonchni ifodalaydi. Bu qat'iy dalil oxir zamon payg'ambari Muhammad sallallohu alayhi vasallamning payg'ambarligida hech bir shak shubhasini yo'qligini ko'rsatib berdi. Ushbu oyatda hargiz qilolmaysizlar deb yetkazilgan xabar amaliyot va reallikka uyg'undir. Chunki payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yashagan vaqt va davrdan tortib ta bizning ushbu asrimizga bo'lgan hech bir asrda, hech bir vaqtdan muqaddas dinimiz islomga dushmanlik qilgan, uni yo'qotish uchun hiyla ishladi, fitna fasod tarqatish va boshqa yo'llar orqali bor kuch bilan ushbu dinni yo'qotishga uringan dushmandan xoli bo'lib boqmagan. Hatto Xristian qavmining missionerlari bu to'g'rida har xil hiyla ishlatdi va hamisha ishlatyotdi. Dushmanlar shu qadar qattiq sherikmanlik va tirishchilik qilgan bo'lsa-mu, hech biri Qur'onning o'qishini keltirishga hargiz jasorat qilolmadi. Mana bular ushbu oyat o'z ichiga olgan xabarlarning mo'jizaligining qat'iy dalilidir. Allohga cheksiz hamd sanolar bo'lsin. 25-oyat. وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ. Qur'onning Alloh tomonidan nozil qilinganligiga chin dildan iymon keltirgan va iymonlarining taqozosi bo'yicha yaxshi amallarni qilgan kishilarga jannat bilan xabar bergan. Dunyolik va oxiratlik barliq foydali amallar yaxshi amallarning qatoridandir. Ana shu yaxshi amallar orqali savobga erishgan mu'minlar uchun oxiratda shundoq izli bog'lar tayyor qilindiki, bu bog'larning daraxtlari ostidan o'sganlar o'qib turadi. Yaxshi amallar bandalarning yaxshiligi va manfaati uchun Alloh tomonidan belgilangan, shariatda buyurilgan
saf va sog'lom aql egalarining nazarida insoniyat sha'niga loyiq va lozim ko'rilgan yaxshi amallar, go'zal axloqlar va inson xislatlardan iboratdir. Oyatdagi yaxshi amallarni qilgan degan jumlaning iymon keltirgan degan jumla bilan birga bayon qilinishi keyingi mazmunga ishorat qildi. Jannat bilan bishorat berilishga loyiq bo'lish ikki ishning birlashisi bilan bo'ladi. Qur'onda iymon etishdan yaxshi amal qilish hamma yerda birlikda qilinadi. Bundan shu ma'lum bo'ladiki, Alloh taolo jannatga kirishga amalni shart qildi. Chunki iymon ulug'i o'xshasa, yaxshi amal shu ulug'ning ustiga qilingan binoga o'xshaydi. Ustiga bino qilinmagan ulug'ning hech bir foydasi yo'qdir. Shuningdek, yaxshi amal qilmasdan jannatning yuqori darajasini ko'zlashmi, pul olmasdan bozorga quruq qo'l berish kerakdir. Yaqin sonu ulug' ne'matni naaz qilgandir. Buningga ushbu oyat yetarli dalildir. Alloh taolo hamisha jannatning ne'matlarini bayon qilganda o'qib turgan daryo va insonlarning zikrini jannatning boshqa ne'matlaridan birin zikr qildi. كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها. Cennet ahliga cennet meyveleri rızık kılıp keldirirse ular bu meyve bundan ilgili dünyada bizga rızık kılıp verilgan deydi. Yaxshi amal qilgan mu'minlarga jannatning mevelaridan rang va shaklda dunyoning mevelariga o'xshaydigan, ammo tan va lazzatda boshqa mevelar keltiriladi. Jannatning mevelarini dunyoning mevelarining jinsini qilishning hikmatini Tashkil bayon nomli tafsir sonida bayon qildim. وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ. Yaxshi amal qilgan mu'minlar uchun jannatda barliq ayib va kasalliklardan taqdirilgan toza juftlar bor. Ya'ni jannatning hur parilari dunyoning ayollariga yomon ko'rilgan narsalardan va nopok ahvollardan pak yaratilgandir. Ular yomon ko'rilgan hollardan, ya'ni shariatda va insonning tabiatida ayib sanalgan narsalardan yaratilishga pakdir. Jannatning hur parilarining jismlari ko'zga ko'ringan barliq ayib, illat, bemorlik va nopokliklardan pakdir. Shundaqla ular yomon ko'rilgan barliq ma'naviy illatlardan, bo'libmi dunyoning ayollari bo'lgan nachar axloqlardan, ya'ni chinlashlik, bexillik, xiyonat va suxanchilik o'xshash yomon axloqdan pakdir. Jannatning hur parilari yaratilishda jismoniy, axloqiy, qiliqlari jihatda har qanday ayib va nuqsondan pak yaratilgan ayollardir. وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. Ana shu yaxshi amal qilgan mu'minlar jannatda doim bo'luvchilardir. Ya'ni ular jannatda xilma-xil ne'matlar bilan huzurlanib, mangu qoladi va undan aslo chiqmaydi. Insonga kerak bo'lgan tinchlik, rohatning eng so'nggi va eng zaruriy turalg'i joy hikmat va xotindir. Ya'ni ko'ngli yoqadigan oliy va ko'rkam turalg'i joy, ko'ngilning orzusiga muvofiq hikmat, jonning rohatiga orol bo'lgan, shunaqla insonni mahliyo qiladigan axloq xotindir. Ularning hammasining mustahkamlashining asosi bo'lgan ushbu ne'matlarning izchil davomlashishi va mangulik bo'lishi, ya'ni tugab qolmay hamisha mavjud bo'lishidir. Agar ne'mat va rohat farog'at mangulik bo'lmay, oqibatining zavol ketish andishasi bo'lsa, garchi u ne'mat, rohat va farog'at har qancha ulug', har qancha oliy bo'lgan taqdirdami, ko'ngilsizlik, qayg'u va alamdan hargiz xoli bo'lolmaydi. Chunki bu ne'mat va rohat farog'atning sohibi kunlarning birida uning zavol ketishini qo'rqib va ansirab, hamisha g'am, qayg'u va hasrat ichida o'tadi. Qachoniki ne'mat va rohat farog'at sohibi uning hech zavol bo'lmasdan doim va mangulik bo'ladiganligini bilsa, huzur halovati va xo'jalligi kamolga yetadida ko'nglida qilcha g'am qayg'u qolmaydi. Shuning uchun Alloh taolo yaxshi amal qilgan mu'minlarga cheksiz rohat farog'at yor bo'lgan jannat va jannat tayyorlangan tunanning ma'zumat bilan xushxabar bergandan keyin ularning huzur halovat va xo'jalik qo'shish uchun jannatda mangu qoladiganligini bildirib, ular jannat doim bo'lg'uchilardir dedi. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. Namazı ta'til erkanken ada kılınır. Miranlarının vakitini girenler ve rükû kılışlar bilen rükû kılınır. Yani ayetinin mantısı
Müslümanların namazı oxşaş namaz o'qinglar, Müslümanların zakatı zakat beringlar va ruku qilib namaz o'quvchilar bilan namoz o'qinglar deyildi. Chunki Yahudilarning namozida ruku yo'q edi. Ba'zilar bu oyat haqida to'xtalib, oyatning mazmuni asosida Müslümanların jamoatida namoz o'qinglar deyildi. degan to'g'risini Alloh bildi. 47 oyat. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. Adamlarni yaxshilarni qilishni buyurib, o'zinglarga uni buyurishni unutamsizlar. Halbuki sizlar Tavratni o'qiysiz. Sizlarning ushbu ishlarning qadisligini idrok qilgan aqlinglar yo'qmi? Bu oyatdagi xitob Yahudi olimlariga oiddir. Bu haqda zikr qilingan qarashlarning eng to'g'risi mazmuni bunday. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam payg'ambar bo'lib avvalgidan ilgari Yahudilarning olimlari arab mushriklarga yaqin zamanda ularning ishlardan bir payg'ambar chiqadi va haloyiqni haqiqiy da'vat qildi. Va'da qilingan mazkur payg'ambarga payg'ambarlik kelganda biz unga aytib Ayam qo'li ostida dushmanlarimiz ustiga nusrat qilamiz. Biz u payg'ambarning sifatini Tavratdan topamiz. Sizlarni u payg'ambarga payg'ambarlik kelganda uning diniga oysinglar deydi va ularni musulmon bo'lishga targ'ib qiladi. Kelini aytishki, kutilgan payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi vasallam payg'ambarlik tabi bilan sharaflanib, ayam xalqni to'g'ri yo'l islom diniga da'vat qilishga boshlaganda mazkur Yahudilar payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga ato qilingan imtiyozlarga harakat qilib, ularga iymon keltirishni boshladi. Alloh taolo tarafidan tanlangan payg'ambarning payg'ambarligidan ilgari insonlarni xush bishorat berilgan payg'ambarning diniga oydishga da'vat qilgan. Keyin u payg'ambarga payg'ambarlik vahiysi nozil bo'lib, insonlarni haq diniga da'vat qilishga boshlagan chog'da kafir bo'lgan Yahudiy olimlari o'zlariga badbaxtlik yo'lini tanlab, mazkur payg'ambarning to'g'ri dinidan yuz o'rganliklari uchun Alloh taolo bo'yni qattiq bu gunohkorlarni ayblab va ularga ko'yish sababidan bu oyatlarni nozil qilgan. Gerçi bu xitob Yahudiy olimlarga xos bo'lsa-mu, uning mazmuni hammani o'z ichiga oladi. Yahudilarning olimlari Tavratning ta'limotiga binoan insonlarning yaxshi amallarini qilishga buyurgan bo'lsa-mu, biroq o'zlari aytgan so'zlarga o'zlari amal qilmaganligi uchun Alloh taolo ularga koyib bu xitobni qilgan. Bu oyatning mazmunidan islom ahlining olimlarini va diniy mas'ullarni Qur'oni Karimning hukmiga binoan insonlarni yaxshi amallarni qilishga targ'ib qilgan. Biroq o'zlari aytgan so'zlarga o'zlari amal qilmaydigan, beparvolik qiladigan najot qilishlardan ko'proq maqsad qilinadi. Bu oyatning ma'nosi Qur'ondagi ilohiy kitobga avval o'zinglar amal qilib, axloqinglarni va yurish-turishinglarni uning muvofiq holda tuzib, andin boshqa odamlarni uning buyruqlar, qilinglar, so'zinglarga muvofiq bo'lsin deganlikdir. Vaz nasihat qiluvchi faqat so'z bilan vaz nasihat qilmasdan, amal ibodat bilan vaz nasihat qilish kerak. Burun qilar bunday degan ekan. Men kishining bir kishiga so'z bilan qilgan vazdan bir kishining ming kishiga amal ibodati bilan qilgan vazi ta'sirliroqdir. 45 oyat. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. Müşaqqatlarga chidash va namozni ado qilishdan hodisalarning ravo bo'lishi to'g'risida yordam so'ranglar. Hech shubhasizki, namozni og'ir mushaqqatdir. Faqat Allohdan qo'rqadigan kishilar bundan mustasno. Allohdan qo'rqadigan bandaga namozning og'ir kelmasligining sababi Allohdan qo'rqadigan ular namoz o'qishning eng so'ng foyda, namozning tarkishining eng so'ng ziyon ekanligini o'zlari biladi va bunga chin dilida e'tiqod qiladi. Ular namozni hamisha ado qilishga odatlangan kishiga berilgan savob va mangulik ne'matlarga yetishni, namozni tark etganlarga va'da qilingan qattiq azob va uqubatdan xalos bo'lishni kutganliklar uchun namoz o'qish ularga og'ir kelmaydi. Allohdan qo'rqadigan mu'minlar namozda Parvardigor bilan munojatlashishga farq bo'ladidir. Bu sababdan
ular Parvardigorga ibodat qilayotganda o'zlariga yetgan jafo va dushvorlikni idrok qilmaydi. Balki undan lazzat oladi. Lekin oxiratga iymoni yo'q kofirlarga namozning og'ir kelishining sababi shuki, ular namoz o'qiganga va'da qilingan cho'ng savoblarning borligiga va namozni ado qilmaganlarning og'ir azob va uqubatga giriftor bo'ladiganligiga ishonmaydi. Shuning uchun namoz ularga og'ir keladi. 46 oyat. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. Allah'tan korkudganlar şundak kişilerki, ular kıyamet günü özlerden Parvardigorning sual-so'roq qilish hukmiga hozir ekanligini, bu dunyoda qilgan yaxshi ishlarining mukofotini ko'rish uchun Parvardigorlarining huzuriga qat'iy qaytadiganligini jazm qilgan holda biladi. Shu sababdan ularga Parvardigorlari uchun bandichilik qilish va diniy majburiyatini ado qilish hech og'ir kelmaydi. 47 oyat. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. Ey İsrail oğulları, sizlerge in'am kılgan nimetlerimni yadınlarga keltiringlar. Bulupmu ilgirki zamanda ötken ecdadınlarni u zamanning odamlariga qarata fazilatli qilgan in'omimni yod qilinglar. Alloh taolo o'z fazli bilan ularning ilgari o'tgan ajdodlariga ilm, iymon ato qilish va yaxshi amal qilish fursatini yaratib berish orqali ulardan ba'zilarini payg'ambar, ba'zilarini odil podshoh qilib, ularni o'zining zamonidagi odamlariga qarata fazilatli qilgan. 48 oyat. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. Şundak korkunçluk, şundak katı bir günün azabı ve hesabıdan özünlerini saklayanlar ki, u kunda hech bir jonliq, yana bir jonliqning zimmasiga vojib bo'lgan haqlardan biror haqni ado qilolmaydi. Ya'ni hech bir mo'min biror kofirga biror manfaat yetkazolmaydi. Kofir haqida hech bir shafaat qabul qilinmaydi. Kofirdan hech bir fidya ilinmaydi. Ularga yordam beradigan hech bir kishi yo'qdir. Yahudilar biz Yaqub payg'ambarning avlodidirmiz. Yaqub payg'ambar bo'lsa Ishoq payg'ambarning o'g'li, İbrahim peygamberden nevrisi buludu. Bu neseplerine binaen biz peygamber evladıdırmız. Kıyamet günü ecdadımız bulgan peygamberler bizi şefaat kılıdı deyip, ecdadlarının neseplerden tehirlengenlikleri için Allah Teala bu ayetlerin ularının hamşalarını bütünle yok çıkarıp, kıyamet günü biravına başka biravga birer nesi bilen payda yetkizilmeydiğallıkı hakkında ularını eskertip edilir. Gerçi ushbu oyat Bani Isroil haqida bo'lsa-mu, lekin ma'nosi qiyomat kuni mahsharga jam bo'lgan barliq kishilarni o'z ichiga oladi. Shunga barliq insonlarning u kuni bo'ladigan hisob va jazoning qo'rqinishidan o'zini saqlab, bu dunyoda qiladigan amallarini u kun qabul qilinadigan ravishda ixlos va sof niyat bilan qilishga tirishishi zarurdir. 49 oyat. وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِّن رَّبِّكُمْ عَظِيمٌ. Ey Bani İsrail, sizlarga in'om qilingan ne'matlarni yodinglarga keltiringlar. Shu ne'matlarning qatorida ayni vaqtni yodinglarga keltiringlarki, biz sizlardan burun o'tgan ota bobonglarni Fir'avn va uning aydish kuchlarining qattiq azobidan qutqizdik. U azob shundan iboratki, Fir'avn va uning odamlari sizlarning ajdodinglarni eng og'ir ishlarga majburlab, eng qattiq azobni kechirdi. U shunday qattiq azobki, ular sizlarning o'g'il bolalaringlarni o'ldirib,
siz bolalaringlarni tirik qoldirib, ushbu g'am va balodan sizlarga nijot berish Parvardigoringlar tarafidan sizlarga ato qilingan nihoyat cho'ng ne'matdir. 50. oyat. 50. oyat. وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. Ayni vaqtni yodinglarga keltiringlarki, biz sizlarning ajdodinglar uchun dengizni yordik. Shu orqali sizlarga nijot qildik va Fir'avnning ajdodlarini dengizga g'arq qildik. Ya'ni sizlarning ajdodinglar bir kechada Fir'avndan qochib, Qizil dengizdan bo'g'ib kelgan. Va Fir'avn askarlari bilan arqonlardan qo'g'lab yetib olgan chog'da biz sizlar uchun dengizni yorib yo'l qildik. Sizlar dengizni salomat etib nijot topdinglar. Fir'avnning askarlari bilan g'arq qildik. Ayni shu chog'da sizlar dengizning yorilib yo'l bo'lganini va Fir'avnning askarlarining dengizda g'arq qilinganini ko'rib turganlar. Eskartish. Ushbu voqea Alloh taoloning Bani Isroilga in'om qilgan ne'mat va iltifotining eng cho'ngidir. Chunki Bani Isroil Misrdan qochib chiqib, intayin qattiq va qiyin ahvolga duch keldi. Misrga deganda zulmda haddan oshgan zolim Fir'avn askarlari bilan birlikda ularning orqasidan qo'g'lab chiqqan bo'lib, ularni tutib eng qattiq azob bilan qiynab o'ldirish maqsadida yetib kelmoq edi. Hozir dengiz mavjud turmoqda. Agar ular dengizdan qo'rqib turgan joyda turiversa, zolim dushmanlari yetib kelib, albatta ularni eng og'ir shaklda butunlay to'xtatadi. Agar dushmandan qochib dengizga kirsa, juda g'arq bo'ladi. Demak, dunyoda bundan ortiq qo'rqinch ahvol bo'lmasa kerak. Bani Isroil qavmi ana shunday qo'rqinch va xatarlik ahvolda bekorlik bilan turgan chog'da Alloh taolo ularga rahim shafqat qilib, ularni bu xatarlik ahvoldan qutqizdi. Yalnız ularga nijot berish yerli qolmadi. Balkim ularning ko'zlari oldida dushmanlarni butunlay halok qildi. Shunga Alloh taolo sizlar bu ahvollarni ko'rib turganlar, ya'ni dushmanlaringlarni dengiz to'lqiniga o'rab g'arq qilganligimga qarab turganlar degan. Agar Alloh taolo bularni dengizni salomat etkizib, dushmanlarni halok qilmagan bo'lsa edi, albatta bularning qo'rqinchi butunlay yo'q bo'lmagan bo'ladi. Bu to'g'rida Ko'ksil bayon nomli tafsirimda bazı eskartishlar berildi. 51. ayet. 51. ayet. وَإِذْ وَاعَدْنَا مُوسَى 40 لَيْلَةً ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِنْ بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ. Yana ana shu vaqtni yod qilinglarki, biz Musaga 40 kechini va'da qildik. Musa to'rt yo'lga ketgandan keyin sizlar o'zinglar yasagan Muzayning haykalini ma'bud qilib oldinglar. Halbuki sizlar Muzayga ibodat qilishdan hech kerak yo'q, Allohga uni sherik qilishdan o'z nafsiga o'zi zulm qiluvchi qavm bo'ldinglar. Bu to'g'ridagi voqealarning bayoni Ko'ksil bayon nomli tafsirimda zikr qilindi. 52. oyat. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. Ondan Muzayga ibodat qilganlardan keyin mushu eng yomon ishlardan tavba qilgan chog'larda biz sizlarni afv qildik. Demakki, sizlar bizning afv qilish ne'matimizga shukr qilgaysizlar. 53. oyat. وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. Ayni vaqtni yodinglarga keltiringlarki, biz Musaga Tavrat va Furqonni ato qildik. Demakki, sizlar Tavrat va Furqonga amal qilish bilan to'g'ri rost yo'lni topgaysizlar. 54. oyat. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ
اتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. Ayni vaqtni yodinglarga keltiringlarki, Musa o'zining qavmiga, ya'ni Muzoga ibodat qilgan kishilarga aytdi: "Ey qavmim, sizlar Muzoni o'zinglarga ma'bud qilib bilan haqiqatan o'z nafsinglarga o'zinglar zulm qilinglar. Shunga sizlarni yo'qdan bor qilgan yaratquchi Alloh tarafiga qaytishga niyat qilinglar va to'xtamasdan o'zinglarni o'ldiringlar. O'zinglarni o'ldirish orqali tavba qilsanglar, sizlarni yo'qdan bor qilgan yaratquchi Allohning dargohida sizlar uchun yaxshidir." Yoki oyatning ma'nosi: sizlar o'zinglarni tarbiyalash uchun o'zinglarni o'ldirib tavba qilsanglar, sizlar uchun yaxshidir deganlikdir. Sizlar Alloh taoloning sizlarga buyurgan ishni qilganinglarda, Alloh taolo sizlarning tavbalaringizni qabul qilib, sizlarni afv qiladi. Chekki gunohlarni tavba qilishga muvaffaq qiluvchi zot faqatla bandalarga nisbatan bo'lgan Alloh taolodir. Bu oyat keyingi tadqiqotlar Kasbul Bayon nomli tafsirida zikr qilindi. 58 oyat. وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نُّؤْمِنَ لَكَ حَتَّى نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. Ayni vaqtda yodinglarga keltiringlarki, Musa o'zining qavmidan 70 kishini tanlab, Allohning kalomini anglatish uchun Turkiyaga elib bordi. Sizlar Allohning kalomini anglab bo'lib, "Ey Musa, toki biz Allohning o'z ko'zlarimizdan oshkora ko'rguncha, sening so'zingga ishonmaymiz. Ya'ni sening tabining orqasidan anglangan so'z Allohning so'zidir degan so'zingga ishonmaymiz" deganlar. Shunun bilan sizlarni bildirmam urdi. Ya'ni sizlarni his va harakatdan butunlay ayirib, o'lik o'qis qilib qo'ygan qo'rqinchli bir narsa osmondan nozil bo'lib, sizlarni tutdi. Halbuki sizlar bu bildirmamining ta'sirini ko'rib turibsizlar. 56 oyat. ثُمَّ بَعَثْنَاكُمْ مِنْ بَعْدِ مَوْتِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Ondan sizlar mazkur bildirmami sebebinden öldürünlerden keyin biz sizlarni yatkan yeringlardan qo'zg'adik, ya'ni tirildirdik. Umidki bu hayotlik ne'matiga shukr qilgaysizlar. 57 oyat. وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَىٰ كُلُوا مِن طَيِّبَاتِ مَا رَزَقْنَاكُمْ وَمَا ظَلَمُونَا وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ. Sizlar siz bayavnida izqib, aylanib yurgan vaqtlardan biz sizlarni kunning qattiq issiqligini saqlash uchun bulutlarni beşanlarning ustiga soya tashlab qildik. Biz yana sizlarga tez kunida manni bilan karyani, ya'ni karangilan bilan bedigini pishirdik va biz sizlarga nasib qilgan halol, pokiz, mezili tirishlarni yanglab dedik. Lekin o ne'matning qadrini bilmagan qavmlar bu buyruqqa qarshi chiqdi va bu ne'matga shukr qilishning o'rniga unga nonko'rlik qilish bilan zulm qildi. Ular ushbu ishlar bilan bizga zulm qilmadi. Aksincha o'zlariga o'zlari zulm qilib bo'ldi. 58 oyat. وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا
وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين. Ayni vaqtni yodingizga keltiringlarki, burungi zamonda o'tgan ajdodlar kechkidan chiqqandan keyin ularga Isa payg'ambarning tili bilan ushbu shaharga, ya'ni Baytul Muqaddas shahriga kiringlar. Bu shaharning xilma-xil ne'matlaridan qaysi makondan xohlasanglar shu makondan, ya'ni chekimsiz va to'solg'isiz holda xushallik bilan yanglar. Shahar darvozasidan egilib, shaharni ulug'lagan o'zinglarni ko'ran tutgan holda kiringlar va ey Parvardigorimiz, ağır günahlarımızı zimmimizden kechirishni talab qilamiz danglar. Agar ushbu buyruqni bajarib keltirsanglar, sizlarning barliq gunohlaringizni afv qilamiz va qat yaqinda yaxshi amallarni qilgan kishilarga o'z ta'zimiz bilan savobni qat-qat oshirib beramiz. Ya'ni sizlarning shaharni ulug'lash uchun Baytul Muqaddas darvozasini ta'zim qilib, egilib, har zarliq bilan kirganliginglar sababidan Günahlar günahlarını afv qilishimizni so'raganliklar sababidan barliq günahlarni mag'firat qilamiz va yaxshi amal qilgan bandalarning savobini haqqilab oshirib beramiz dedik. 59. oyat. فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون. Günah işleş ve yamanlık kılıştan özürlü zulüm kılgan kişiler özürlü emir kılıngan. Bizden ornagan Onunla yani emir fermanı ötülgen sözün başka sözünü ötü. Emir fermanına boysunmaslıktan özürlü zulüm kılgan kişilerinin hemisi adetleri tasdik kılış, yani Allah'ın emrinden çıkış bolğanlık için, ularning üstüge Allah'ın takdiri bilen takdir kılıngan nihayet korkunç bir azapını asmandan tuturdu. Ayette Bani İsrail kavmiga nazil kılıngan bu azapның qaysi şekillik azap ekanligiga hiçbir dalalet yok. Ama tafsirşünaslar bu haqda İbn Abbas radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan bir rivoyatni keltirdi. İbn Abbas radhiyallohu anhu mundaq demişki, Bani İsrail qavmida ustunlik o'lim vaqasini berib, bir soat ichida 25 ming kishi o'lgan. Ibn Zaydin naql qilib mundaq deydi: Alloh taolo o'z qavmiga vabo kelsin avatgan, hatto aslidan kesgan 20 ming kishi o'lgan. Alloh taolo u qavmga vabo kelsin avatgan, hatta atgandan kesgan 20 ming kishi o'lgan. Biroq buning dalili uchun na Qur'on Karimda biror oyat, na payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sunnatida to'g'ri va sog'lom sanad bilan rivoyat qilingan biror hadis bo'lmagan, buningga qat'iy ishonch bo'lmaydi. Eng to'g'risi shuki, biz Alloh taoloning فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء Özürge özürü zulüm kılganlarının üstüge asmanın azap tutulduk degan sözü bilen kifoyalanamiz. Haqiqatan mana shundan iboratdir. Haqiqat mana shundan iboratdir. Buning haqiqiga qat'iy ravishda tasdiq qilamiz. Ammo ularga nozil qilingan azobning qaysi shaklda bo'lganligini bilish bizga farz qilingan diniy vazifalar qatoridan emas. 26. oyat. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها. Şüphesiz Allah Teala acayip misal bayan kılıştır. Cevapten misal keltirilgan narsa ve taşa ve onundan narsa bulsumu hiç bas tutmaydı. Yani Allah Teala özünün mahlukatlarının çoğunları bilen mi, birbirine misal bayan kılışını tarif kılmaydı. Çünkü misalda köpligen hikmetler var. فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا فَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ. Ama Kur'an'ın Allah tarafından nazil bolgan hak kitap işlerliğiye ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin Allah'ın peygamberi işlerliğine iman keltirgen müminler, ani şu misalının Parvardigorlar tarafından sadır bolgan
inkor qilish aslo ravo bo'lmaydigan haq ekanligini biladi. وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا فَيَقُولُونَ مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَثَلًا. Biroq haqqa qarshilik qiladigan kofirlar Alloh taolo ushbu kichikgina narsalar bilan misol keltirishdan nima iroda qildi deydi. Gerçi kofirlarning bu so'zlari so'roq shaklida bo'lsa-mu, lekin ularning maqsadlari inkor qilish va mazoq qilishdir. Go'yo ular ushbu kichikgina narsa bilan misol keltirishning nima foydasi bor demoqchi bo'ladi. Shuning uchun Alloh taolo ularning so'zlariga javob berib, nima deydi? يُضِلُّ بِهِ كَثِيرًا وَيَهْدِي بِهِ كَثِيرًا. Alloh taolo bu misol sababi bilan ko'plagan odamlarni gumroh qiladi, ko'plagan odamlarni haq yo'lga hidoyat qiladi. Ya'ni Alloh taoloning bunday misol keltirishi hidoyat ustidagi kishilarning hidoyatlarining texmi ziyoda bo'lishiga, gumrohlik qatgan kofirlarning gumrohliklarining texmi ortishiga sabab bo'ladi. Hidoyatga erishganlarning ko'pligi ularning fazilat va martabalari e'tibori bilandir. Bir Arab shoiri bu vaqtda nima deydi? Fazilat va isli xislat sahibi insonlar garchi tan jihatdan oz bo'lsa-mu, amaliyot ular inson ko'pdir. Aksiga axloqsiz va vijdonsiz insonlarning soni ko'p bo'lsa-mu, ular amaliyotda inson ozdir. وَمَا يُضِلُّ بِهِ إِلَّا الْفَاسِقِينَ. Alloh taolo ana shunday misol keltirish orqali faqat iymonning chekirishdan chiqib ketgan kishilarni, ya'ni fosiqlarni gumroh qildi. Fosiqlardan kufrida haddan oshgan, haqdan bosh tortishda ketayotgan kofirlar ko'zda tutiladi. Ular Allohning kalomini inkor qiladi va uni mazoq qiladi. Ularning gumrohligining ortishiga sabab bo'lgan narsa faqat ularning fosiqligi, ya'ni iymonning chekirishdan chiqib ketishdir. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه. Fasiqlar shundoq nazar kishilarki, Alloh ulardan mahkam ahd olgandan keyin ular xiyonat va vafosizlik bilan o'zlariga ilingan ahdini sindirdi. Ya'ni ular ahdini qabul qilgan va o'zlariga lozim tutgandan keyin yoki Alloh taolo kitob nozil qilish va payg'ambar avatish orqali uni mahkam qilgandan keyin Allohning ana shu mahkam ahdini sindirdi. Ya'ni ular ahdiga vafo qilmaydi. Oyatki ahdini qabul qilgandan keyin degan jumlaning keltirishning sababi ularni ayiblash va ularga kayfdir. Ya'ni ular Allohga bergan va'dalarini qabul qilib bo'lgandan keyin uni sindirdi. Ya'ni uning vafo qilmadi deyish texmi ta'sirlik, texmi qattiq ayblashni ifodalaydi. وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُوصَلَ. Ular ya'ni mazkur fasiqlar Alloh taolo ulash rasullar rahim qilishga buyurgan narsani uzib tashlaydi. Alloh taolo ulash rasullar rahim qilishga buyurgan narsa qarindoshlik, haq huquqlarga rioya qilishdir. Mushriklar va yahudiylar payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bilan bo'lgan tuqqandarchilik, haq huquqlarga rioya qilmadi va qarindoshlik qilishni uzib tashladi. Bu to'g'ridagi tafsiliy ma'lumot Kashful Bayon nomli tafsirimda bayon qilingan bo'lib, mazkur asarning bu sura haqidagi tafsiriga murojaat qilinsin. Va yufsiduna fil ard. Ular yer yuzida buzuqchilik qiladi. Ya'ni ular insonlarni Allohning payg'ambari va uning kalomiga iymon keltirishdan to'sish, Alloh bayon qilgan misollarni, Alloh bu misolni keltirish bilan nima demoqchi bo'ldi deyish orqali uni mazoq qilish, masxara qilish va uni haqorat qilish, dunyo tuzumi va uning isloh bo'lishi uchun foydali bo'lgan qarindoshlik, haq huquqlarga rioya qilishning o'rniga uni uzib tashlash qatorliq ishlar bilan yer yuzida buzuqchilik qiladi. Fasiqlarning bu qilmishlari yer yuzida buzg'unchilikning keng tarqalishining eng sababidir. Alloh taolo yer yuzining isloh bo'lishi va insonlarning dunyoviy ishlarining radga kelinishi uchun ularni yaxshilikni yetaklaydigan va isloh qiladigan haq yo'lni nozil qilgan bo'lib, ularning ashu haq yo'lga kirishi va Alloh buyurgan amr farmonlarni bajo keltirishi bilan
ko'zlangan maqsad amalga oshadi. Alloh buyurgan hukmlarga rioya qilmay, aksiga uni tark qilganda, har bir narsa o'z tizimi va sistemini yo'qotib, tumandan xil buzuqliklar paydo bo'ladi. Alloh taolo mushundaq buzuqliklarni qilgan kishilarning mangulik ziyon tortishiga loyiq ekanligini bildirib, bunday deydi. Ulaika humul khosirun. Mazkur yomon sifatlar bilan sifatlangan fasıqlar, ana shularlar barliq ziyonni tortishga haqli kishilardir. Demak, eng cho'ng ziyonni tortishga loyiq bo'lganlar faqatla ana shu fasıqlardir. Ularning haddidan ortiq ziyonga mangulik rasvolikqa duchor bo'lishini sababi ular Allohning birligiga dalolat qilgan dalil sifatlarga ibrat ko'z bilan qaramadi. Aqllarini mangulik hayotga erishadigan narsalarni hosil qilishga ishlatmadi. Ular Allohning oyatlariga iymon keltirish, uning oyatlarining haqiqatlari haqida tafakkur qilish va uning nurlaridan bahra olishning o'rniga Allohning oyatlariga ta'min qilish, uni inkor qilishni tanladi. Ahdiga vafo qilishning o'rniga vafosizlik va xiyonat qildi. Ular yaxshilikning o'rniga yomonlikni, savobning o'rniga gunohni qiladi. Shuning uchun ular mangulik ziyonga duchor bo'ldi. 28-oyat. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. Sizler qaysi halonlarga tayanıp Allah'ın barlığı ve birliğini inkar kılışlar? Qandaqmı Allah'a kafir buluşlar? Halbuki sizler iyilik edenler, yaratış bilen sifatlangan Allah Taala sizlarni tirildirdi. Yani sizler yo'qlik olamida hech qanday jism va hayotga ega emas, butunlay yo'q edinglar. Yaratuvchi Allah o'z qudrati bilan sizlarning jismlarini bir qancha bosqichda, bir qancha xil shaklga kirgizib, andin jismlarga ruhini zinnat qilib, sizlarni tirildirdi. Va yo'qlik zinnatidan mavjudiyat zinnatiga keltirdi. Andın Allah Taala takdir divanında barliq mahlukatlarning taqdiri yozilgan daftar. Takdir divanida yozilgan ajlanlar kelgan chog'da sizlarning joninglarni oladi. Andın qiyomat kuni sizlarni yana tirildirdi. Andın dunyoda qilgan ishlaringlarning jazosini ko'rish uchun Allohning hukmi tarafiga qaytarilasizlar. Bu oyat haqidagi tadqiqotlar Kashful Bayon nomli asarda tafsili bayon qilindi. 29-oyat. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم. Yaratuvchi Allah shunday katta ijod qiluvchi zotdirki, yer yuzidagi barliq narsalarni sizlarning manfaatinglar uchun yaratdi. Ondan yana sizlarning foyda manfaatinglar uchun martaba jihatda zamindan ustun bo'lgan osmonni yaratishni taqdir qildi va osmonni nuqsonsiz, sistemli shaklda 7 osmon qildi. Alloh taolo hamma narsaning mohiyati va haqiqatini haqiqiy ravishda bilgisidir. Ya'ni Allah Taala ushbu yaratilgan narsalarni insonlarning foydalanishi uchun yaratdi. Ular u narsalardan dunyoviy, diniy va oxirat ishlarida foydalanadi. Ba'zi narsalardan dunyoviy ishlarda bevosita foydalansa, yeydigan, ichadigan, kiyadigan narsalarga o'xshash yana ba'zi narsalardan vositalik holda foydalanadi. Ular bir qism hayvonlardan foydalanadi. İnsanlar yuqoridagi narsalardan dinga munosabatli ishlardan mundaq foydalanadi. Ushbu go'zal koinotda ajoyib mahluqotlar bor. Bu mahluqotlar hammani yaratuvchi, hamma narsaga qodir, hammani bildiruvchi va hikmat bilan ish qiluvchi Alloh taoloning borligi va birligiga dalildir. Chunki koinotdagi mavjud mahluqotlarning hammasiga tafakkur va ibrat ko'z bilan intiqroq nazar solganda
Albatta, u narsalarning qudratli va hikmat bilan ish qiluvchi Allohning borlig'ini isbotlab turganligini ko'rib olgan bo'ladi. İnsanlar yana dünyadaki narsalarning har turli hollaridan ibrat olib, oxiratni yod qilish orqali ulardan foydalanadi. Chunki bu narsalarning rohat, farog'at va lazzati oxiratning rohat, farog'at va lazzatini, dard, alam va qayg'usi oxiratning hasrat, nadomati va azobini eslatadi. Oyatki yer yuzidagi barliq narsalarni sizlarning manfaatinglar uchun yaratdi degan jumlaning ma'nosi Alloh taolo zimindagi barliq foydali narsalarni xususan sizlar insonlarning manfaati uchun yaratdi deganlik bo'ladi. Zimindagi narsalardan elinadigan foydalarga kelsak, ba'zisi uningdan hayvonot, o'simlik, ma'dan, tog' daryo, dengiz, okeanlardan elinadigan foydalardir. Yana ba'zisi bo'lsa yer yuzidagi olimlar, aqllar va kashfiyotchilar ijod qilgan tumanning xil kashfiyotlar va xilma-xil hunar san'atlar mahsulotlaridan elinadigan foydalardir. Endi o'z gapimizga kelsak, ey musulmon birodarlar, tafakkur nazari bilan qaranglarki, Alloh taolo insonlarning baxt saodati uchun nozil qilgan ulug' kitobi Qur'oni Karimda yer yuzidagi barliq narsalarni sizlarning manfaatinglar uchun yaratdi. وَسَخَّرَ لَكُم مَّا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مِّنْهُ Allah osmonlardagi va zimindagi narsalarning hammasini kamoli fazlidan sizlarga bo'ysundirib berdi. Sura Jasiya 12-oyat. Qatorliq oyatlarni nozil qilib, osmon zimindagi barliq narsalarni insonlarning manfaatlari uchun yaratganligini va ularning amriga bo'yin egadigan qilganligini bizga bayon qilish orqali minnat qiladi. Biroq turma aytishki, ulug' Qur'oni Karimga kim iymon keltirgan bir musulmon, biz musulmonlar mavjud narsalardan foydalanolmay va foydalanish yo'lini bilmay, aksiga Qur'onga iymoni yo'q, mustamlikchi kofirlar dunyolik uchun foydalanmoqda. Muqaddima. Allah Taala kayfa takfuruna billahi qandaqmi Allohga kofir bo'lishlar degan oyatdan boshlab toki ya bani Isroil azkuru ni'mati allati an'amtu alaykum ey Isroil o'g'illari, sizlarga men in'om qilgan ne'matlarni eslanglar. Sura Baqara 4-oyat. degan oyatda Allohning amr farmonlarini bajarib keltirish farz bo'lgan barliq insonlarga berilgan ne'matlarni bundoq bir necha jihatdan bayon qilgan. Birinchi, insonlarni yo'qdan bor qilib tiriltirish ne'mati. Ikkinchi, osmon zamindagi narsalarni insonlarning foydalanishi uchun yaratish ne'mati. Uchinchi, barliq insonlarning otasi Odam alayhissalomning yaratilishini bayon qilish ne'mati. Ayet Sura Baqara 40-oyatda Bunun barliq insonlarga nisbat qilishi mundaq deyapmiz. Alloh taolo Odam alayhissalomni laydan yaratib, xilma-xil hurmat va izzat bergan hurmatli farzlarni uning sayyidiga qo'yib, insoniyatning otasi Odam alayhissalomni farzlarni ustun martabaga eritib, bu uning barliq avlodiga ommaddir. Ya'ni bu hurmat va izzatga Odam alayhissalomning barliq avlodi loyiqdir. Shunga bu ulug' ne'matni shukr qilish va uni ato qilgan Alloh taologa ibodat qilish lozimki, Odam alayhissalomning kuchidan ko'rilgan barliq insonlarning majburiyatidir. Shuning uchun Alloh taolo payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga Odam alayhissalomning kuchini barliq insonlarga bayon qilishni buyurib, nima dedi? Ayet وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً Ey Muhammed, yad etkinki o'z vaqtida Parvardigoring farishtalarga men haqiqatan yer yuzida bir xalifa o'rinbosar yaratganman dedi. Ibn Abbos roziyallohu anhudan hadis rivoyat qilgan Jahhatdan bu oyat haqida naql qilingan fikrning mazmunida aytganda
Allah Taala bu so'zni aytgan farzlar yer yuzida yashaydigan farzlardir. Jahatning bu fikrga to'g'ri bo'lish ehtimoli eng yuksekdir. Chunki Alloh taoloning zimindagi farzlarga man haqiqatan yer yuzida bir xalifa, ya'ni o'rinbosar yarataman deganligi va Odam alayhissalomni ziminning to'g'risidan yaratganligida hech so'z yo'qdir. Alloh taolo Qur'onning hech bir yerida Odam alayhissalomni ziminda yaratgandan keyin yoki yaratishdan ilgari osmonga yetkazganligini qat'iy zikr qilmagan. Agar Alloh taolo Odam alayhissalomni ziminda laydan yaratgandan keyin osmonga ko'targan bo'lsa edi, albatta bu ulug' hurmat va izzatni Qur'oni Karimda zikr qilgan bo'ladi. Chunki bu sharaf Odam alayhissalomga bo'lgan izzat va uning ato qilingan ne'matlarning eng katta hisoblanadi. Xalifa deb boshqalarning izbosari va uning o'rniga muavin bo'lgan kishi deyiladi. Shuning uchun Odam alayhissalom o'zidan ilgari yer yuzida yashaganlarning xalifasi, ya'ni izbosari yoki Allohning zimindagi izbosari hisoblanadi. Go'yo Alloh taolo bu oyatda bunday demoqchi bo'ldi. Men haqiqatan zimin ahli ortida mening hukmlarim bilan hukm qilish va dinimni keng qaratayotgan tarixida mening o'rnimda turgan bir xalifa, ya'ni o'rinbosar yaratganman. Allah Teala'nın Davud Aleyhisselam'a hitap edip İnna cealnâke halifeten fil ardı fahkum beynen nâsi bil haqq. Biz seni to'qim yer yuzida xalifa qilib bekitdik. Shuning uchun sen insonlarning orasida haq va adolatdan hukm surgin. Sirfat 26-oyat. Degan kalomi bu ma'noni kuchlantirdi. Chunki Alloh taolo bu oyatda Davud alayhissalomga biz seni Quddus ziminida insonlar orasida haq va adolatdan hukm ijro qilish uchun xalifa qildik deydi. İnsanlar Alloh taoloning vahiysini vositasiz holda qabul qilish va uning amr farmonlarini bevosita topshirish uchun ojizlik qilganligi tufayli Alloh taolo payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamni ularning ma'naviyatini pastlash va Alloh taoloning amr farmonlarini yetkazish uchun xalifa qilgan. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. Tarixler ettik. Yeryüzünde tuzaklık kıldıgan ve kan tüküdüğenlerini yeryüzüne halife kılansın. وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ. Halbuki biz sana hamize hamd sana etip, seni bağırlık ayıp noksandan takip etkat kılımız. Hem de senin ululuğun ve katlılıkına layık olmayan sıfatlardan seni hem takip bilimiz hem takipten isteklerimiz. Biz sana hamize Allah hamdini pak ve uludur deb hamd sana etimiz. Tasbih, yani tasbih etmek, takip bilmek kelimesi Allah Teala'nın ona şanına layık olmayan akide, amel ibadat ve cebsizlerden takip ettirişi. Şunakla onu her kanlık noksanın hareket ettirerleydi. Takdir, yani uluğlamak, katlılımak kelimesi bulsan, Allah Teala'ga ona şanına layık amel narsilerden takipçilerliğini müstektirişini istifadleydi. Subbuhun Kuddus kelimeyi Allah Teala'nın ismidir. Her iki isminin manası insan tak digerlik bildi. Tartışmalar tarihlerine insanların tadir bulungan bozukçuluklarını bilip kalışı, doğrultuda ihtimalini zikir kılgan bulup, ular zikir kılgan ihtimallarının üçüncüsü tüyendikti. Tarihçiler, insanlar bilen cinlerden halini birbirine okşatkalık için zinak bilen. Yani, halife kılınmak bulgan Adem Aleyhisselam'ın farzandlarının halini insanların ilgili zimini yaşayan cinlerden halık okşatkan. Tarihçiler cinlerden yeryüzüde kılgan tümen nasıl bozukçuluklarını körgen bulup, ular şuna asasen bu sözünü etken. قال إني أعلم ما لا تعلمون. Parvardigar Allah Teala tarihçilerine sözü cevaben mandak dedi. Siz şüphesiz ki ben sizler bilmeydiğen narsalarını bilmem. Yani şu halifini yaratıştı hikmetini ben bilmem, sizler bilmeyizler. 31. ayet. وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا. Allah Teala Adem'de bağırlık mahlukatlarına ismini bildirdi. İsimlerini bağırlık bilen kelime bilen takipleşti olsa,
Allah Teala'nın Adem Aleyhisselam'a kainat dünyasında yaratılıp yaşayotgan barlıq mahluqatlarının isimlerini bildirgenligiga dalalet qiladi. İmam Tabari'nin bu haftaki qarashlar içinden Allah Teala Adem Aleyhisselam'a özünün farzandlarının isimlerini ve farzlarının isimlerini bildirdiği kainattaki barlıq narsalarning isimlerini emas degan qarashning to'g'ri bo'lish ehtimoli eng yaqin ekanligiga oyatning mazmuni dalolat qiladi degan qarash to'g'ri emas. Halbuki İmam Tabari o'zining tafsirida mazkur qarashni ilgari surishdan burun İbn Abbas, Mujahid, Said ibn Jubayr, Qatada qatorliq katta olimlarning Alloh taolo Odam alayhissalomga barliq narsalarning ismini o'rgatdi degan qarashlarni bayon qilgan. İmam Tabari'den boshqa tafsirchilarning hammasi Allah Teala Adem Aleyhisselam'a o'zi yaratgan barliq narsalarning ismini bildirgan degan qarashni ta'kidlaydi. Ular Adem Aleyhisselam'a narsalarning ismlarini bildirish bo'lsa, uning hamma narsalarning ismlarini biladigan qilib yaratish yoki uning diliga hamma narsaning ismlarini ilhom qilishdan amillanishdan deyishidir. Tafsirshunoslarning qarashlariga asoslanganda Alloh bilan tarixlar o'tkazishda o'tgan bu suhbatning Adem Aleyhisselam'ni yaratishdan ilgari bo'lganligi ma'lum bo'ladi. Lekin ayetki bildirdi degan kelini dedi degan kelga bağlanışı şunaqla cümlenin ilgisi hikayesi bilan ve halife degan kishi ismi bilan başlanışı Allah bilan tarixlar o'tkazishda aytilgan bu so'zlarning Adem Aleyhisselam'ni yaratgandan keyin bu hozir bo'lgan makonda joriy bo'lganligiga dalolat qiladi. Chunki tarixlarning Adem Aleyhisselam'ning ahvolini ko'rishiga mushu mazmun eng munosibdir. Shunday bo'lganda Alloh taolo Adem Aleyhisselam'a ruhni jannat qilib turgandan keyin tarixlarga men haqiqatan yer yuzida bu kishini xalifa o'rinbosar yaratquchidirman degan va bu to'g'ridagi mazkur suhbat bo'lib o'tgan. ثم أعرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. Ondan Allah Teala o narsalarni tadbir ko'rsatdi va aytdi: Agar sizlar o'zinglarning gunohdan pok ekanliklaringiz sababidan xalifalikka biz loyiqdirmaymiz degan da'voyinglarda rostli bo'lsanglar, qani amsa ushbu narsalarning ismlarini ma aytib beramiz. 8. oyat. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Tarifler öldü. İyi Parvardigarimiz, senin ululuğun ve katlılığına layık emas her qanday narsadan pak tadbirimiz. Bizden hiçbir narsada ilmimiz yoktur. Biz faqat sen bizga ilhom bilan bildirgan narsani bilamiz. Hech kimsizki, sen oshkora va pinhon barliq narsani bilasan. Hamma ishni hikmat bilan qilg'uchidirsan. 33. oyat. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم. Allah Teala aytdi: "Ey Adam, tarixlarga o mahluqotlarning ismlarini sen aytib bergin." Yani tarixchilarga ko'rsatilgan hamma narsaning ismlarini ularga sen aytib bergin. فَلَمَّا أَنبَأَهُم بِأَسْمَائِهِمْ. Shundala Adam tarixlarga ko'rsatilgan narsalarning ismlarini ularga bildirdi. قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. Allah Teala aytdi: "Men sizlarga aytmadimmi? Osmonlardagi va yerdagi g'ayb ishlarni, ya'ni hech bir maxluq bilmaydigan yashirin narsalarni haqiqatan men bilaman. Sizlarning oshkor qilgan ishlaringlarni va aytgan so'zlaringlarni, dilinglarda yashirgan maxfiy maqsad va sirlaringlarni men bilaman. Bilib qolinglarki, Alloh taoloning ey Muhammad, yod etkinki, o'z vaqtida Parvardigoring tarixlarga men haqiqatan yer yuzida bir xalifa, ya'ni o'rinbosar yaratquchidirman dedi. degan so'zidan bu yerga bo'lgan oyatlar
insonning e'tiboriga ilmning fazilatiga va ilmning ibodatdan ustun turadiganligiga dalolat qiladi. Shundaqla xalifalik ishlarida ilmning shart ekaniga, balki xalifalikda ilmning asos ekaniga dalolat qiladi. Chunki farislar ibodatda Odam alayhissalomdan ortiq o'rinda turdi. Shundoq turib, ular xalifalikka loyiq ko'rilmadi. 37. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ Ayni vaqtni yod etinglarki, biz farislarga Odamga sajda qilinglar deb amr qildik. فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ Farislar sajda qildi. Faqat iblis sajda qilishni unutdi. Ya'ni iblisdan boshqa barliq farislar Odamga sajda qildi. Faqat iblis uni sajda qilishni unutdi. Haqiqatan sajda qilishni bosh tortdi. Takabbürlik qildi va kofirlardan bo'ldi. Bu oyatning mazmuni barliq insonlarga in'om qilingan to'rtinchi ne'matning bayonidir. Buning sababi bunday. Alloh taolo ilgirki oyatlarda birinchi bo'lib insoniyatning otasi Odam alayhissalomni xalifalik martabasiga xos qilganligini zikr qildi. Shundaqla insoniyatning otasiga cheksiz ilm va ma'rifatning berilganligini zikr qildi. Ondan uning ilmda shu darajaga yetganligini zikr qildiki, farislar uning martabasiga yetishdan ojiz keldi. Bu oyatda bo'lsa farislarning yer yuzining xalifasi Odam alayhissalomga sajda qilganligini zikr qildi. İnsaniyetning otasi Odam alayhissalomga berilgan bu izzat va hurmat albatta Alloh taoloning barliq insonlarga ato qilgan ne'matidir. Alloh taoloning ushbu qismini zikr qilib, mazkur ne'matlarni yod etishni buyursa, buni maqsadlarni ishorat qiladi. İnsanlar o'zining shundoq izzat va hurmat in'om qilingan haqiqiy xalifa Odam alayhissalomning farzandlari ekanligini yodga keltirib, harakat va axloqini shunga yarasha yaxshi va esil qilishga tirishganlik ko'rsatdi. Shunaqla insoniyat sha'niga munosib ishlar bilan shug'ullanib, o'zining yer yuzining xalifasi Odam alayhissalomning naslidan ekanligini namoyon qilishi lozim. İnsanlarning otasi Odam alayhissalom ilmning fazilati bilan farislarning sajda qilishiga sazovor bo'lgan edi. Shuning uchun uning farzandlarining ko'pincha ilmsizlik sababidan farislar boshqa aytilgan tanqid qilgan va buzuq qiliqlar yomon ishlarni qilib farislarning la'natiga uchragan va haqning dargohidan qo'g'langanlar qatoridan bo'lib qolmaslik kerak. Tafsirshunoslar bu oyatning tafsiri haqida bir nechta masala ustida ixtiloflashib qolgan. Birinchisi, sajdaga berilgan farislar osmondagi barliq farislarni yoki zaminda yashaydigan farislarni degan masala. Tafsirshunoslarning ko'pinchisi sajda qilishga qo'yilgan farislar osmon va zamindagi barliq farislardir degan qarashga o'tirib qo'ydi. Ba'zi tafsirshunoslar bo'lsa sajda qilishga qo'yilgan farislar yer yuzidagi farislardir deydi. Fikrning cheklik saviyadagi qarashga aytgandimi, bu qarash to'g'riga eng yaqindir. Buning bir nechta dalili bor. Bo'libmi Alloh taoloning iblisga xitob qilib استكبرت أم كنت من العالين Takabbürlik qildingmi yoki o'zingni yuqori martabalik farishtalar qatoridan tanidingmi? Sifat 75. Degan so'zi osmonlarda yashaydigan farishtalarning sajdaga buyurilmaganligi ro'shan dalildir. Ikkinchi, farishlarga amr qilingan sajdadan ibodatni maqsad qilgan sajda ko'zga tutilamdi yoki hurmatlashni maqsad qilgan sajda ko'zga tutilamdi degan masala. To'g'ri qarashdiki, bu sajda hurmatlash sajdasidir. Bu masala Yusuf alayhissalomning qarindoshlarning Yusuf alayhissalomni hurmatlash va izzatlash Yusufning boshini yerga qo'yib, ularga sajda qilganlikka o'xshaydi. Alloh taolo ularning bu ishini sir Yusufga xabar qilib, وَخَرُّوا لَهُ سُجَّدًا ular bosh qo'yib Yusufga sajda qildi degan. Ko'pincha olimlarning qarashiga asoslanganda o'zini ko'rintirish va boshqalarga hurmat bildirish uchun yuzini yerga qo'yish ishi o'tgan ummatlar zamonida bor edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning saodatlik davrida davom qildi. Biroq payg'ambar sallallohu alayhi vasallam u odatni chekladi. Uchinchi,
Tariflerinin Adem Aleyhisselam'a secde kılışkı buyuruluşu. O yaratilip cisimga ruh vermede kılıngandan keyin bolganmı, yoki onuga barlyk narsalarning ismlari egitilgandan keyin bolganmı degan mesele. To'g'ri qarash shuki, oyatning siyaqi qaraganda tariflerning Adem Aleyhisselam'a secde kılışkı buyuruluşu, onuga barlyk narsalarda tariflerning ismlari egitilib bolgandan keyin uning tajribasini idrok qildirish va ilm ma'rifatning haqqini ado qilish uchun bo'lganligi ma'lum bo'ladi. To'rtinchisi, iblis tariflar qatoridanmi yoki tariflar qatoridan bo'lmasdan jinlar qatoridanmi degan masala. Ko'pincha tafsirchilar oyatdagi istisnoga asoslanib iblis tariflar qatoridan deydi. Mu'tazila firqasi. Mu'tazila firqasi Hijriya 2 asrning boshida Iroqning boshqa shahrida Hasan Basrining shogirdlaridan Vasil ibn Ata ismli kishi o'tirib qo'ygan sunnat va jamoat ahli fikrdan ketib chiqqan iqimga ajishgan bir firqa bo'lib, ular sunnat ahli olimlarning aksiga aqliy dalildan naqliy dalildan ustun keldi. Muharrirdan Mu'tazila firqasi va bir qism kalamshunoslar ya'ni aqidashunos olimlar iblisning jinlar qatoridan ekanligini bilishgan. Mening qarashimcha iblis jinlar qatoridandir. Allah Taala Sura Kahfda uning jindan ekanligini ochiq bayon qilgan. Bu mundaq deydi: "Fasajadu illa iblis kana minal jinni fafasaqa an amri rabbih." Sura Kahf 50. ayet. İblisin başqa hamma farishtalar secde qildi. İblis jinlardan edi. Şuna o tarbiyatlarning itoatidan chiqdi. İblisning tariflarini ekanligini da'vo qilgan bir qism tafsirchilar yuqoridagi oyat haqida to'xtalib, oyatdagi jin kalimasidan iblisning jinlar ekanligi chiqmaydi. Chunki iblis tariflarning jin kelgan edi degan qarashni ilgari surgan. Lekin bu qarashning to'g'ri bo'lishi amaliyotdan to'liq yiroq. Nima deganda Alloh taolo tariflar haqida la ya'sunalloha ma amarahum va yaf'aluna ma yu'marun. Tariflar Alloh taoloning hech bir amr farmoniga qarshi chiqmaydi. Aksincha, uning barliq buyruqlarini ijro qiladi degan. Sahih ayet. İslam alimlarining ko'pincha tariflarning barliq gunohlardan mas'ul ekanligini bilgan. İblisning jinlardan ekanligiga sirkashli mazkur oyat yetarli dalildir. Tariflar nurdan yaratilgan, iblis o'tdan yaratilgan. Bunun dalili shuki, iblis o'zining yaratilishidan tahrirlanib, "Xalaqtani min narin va xalaqtahu min tin." Meni o'tdan yaratgan degan. Odamni tuproqdan yaratgan. Sura Ahqaf 13. ayet. Degan. Alloh taolaning "Afatattakhizunahu va zurriyyatahu awliya'a min duni." Sura Kahf 50. ayet. İblis va uning farzandlarini mening o'rnimga do'stlarimlar degan so'zlar mazmuni asoslanganda iblisning farzandi va bolalari bor. Tariflar bo'lsa yoki erkaklikdan sifatlanmaydi. Bu oyatdan o'rinadigan qoidalardan biri takabburlikning, ya'ni o'zini boshqalardan ko'ng saqlab, to'g'ri ishga qarshi qilishning cho'ng gunohligidir. Chunki iblis o'zini ulug' saqlab, Odam alayhissalomni ko'rintirib, shaytonni boshqarganlik sababdan kofir bo'ldi. Demak, takabburlik uning kofir bo'lishiga sabab bo'ldi. 35. oyat. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. Biz Adem Aleyhisselam'a, "Ey Adem, sen cübdan bilen cennette yerleştin. Her ikkinlar ushbu bog'ning mevalaridan qaysi yerdan qolsanglar, shu yerdan kengaysa yanglar. Lekin ushbu daraxtga yaqin kelmanglar. Agar ushbu daraxtga yaqin kelsanglar, zolimlardan bo'lasizlar." Ya'ni Allohning hukmiga qarshi qilib, gunoh ishlaganlar sababidan o'z nafsiga o'zi zulm qilganlardan bilib qolsalar dedik. Shariat olimlari bu yerdagi shariat deganimiz
ilgari burun o'tganlar degan ma'noda keldi. Taraf olimlardan asosan Hijriyaning dastlabki 3 asri ko'zda tutildi. Muharrirdir. Taraf olimlari va ko'pincha tafsirshunoslar Odam alayhissalom yaratishga buyurilgan ushbu jannat haqida to'xtalib, Odam alayhissalom yaratishga buyurilgan jannat qiyomatda mu'minlarning mukofotlash uchun tayyorlangan mangulik jannatni yoki yer yuzida biror egizakli tayyor qilingan izli bir bog'mi degan masalada ixtiloflashib qolgan. Chunki ulamo fiqhshunoslar va tafsirshunoslar olimlar Odam alayhissalom yaratgan jannat qiyomatda Allohning marhamati bilan mu'minlar kiradigan mangulik jannat deb deyishdi. Abu Qasim Balxiy va mashhur tafsirshunos Abu Muslim Isfahani Odam alayhissalom yaratgan jannat qiyomatdagi jannat emas, balki zamin ustida barpo qilingan bir bog'dir degan qarashni o'tirib qo'ygan. Qozi Munzir ibn Said mush qarashni qo'llab mondoq degan. Odam alayhissalomga o'ltiroq qilib berilgan jannat oxiratdagi mangulik jannat emas, balki yer yuzida barpo qilingan bir bog'dir degan qarash İmam Abu Hanifa va uning yorillarining qarshidir. Men bir muncha jamoatlarni ko'rdimki, ular quruq va ham xayoldan boshqa hech bir dalilda bo'lmay turib, o'zining mazhabini jonlantirish uchun Odam alayhissalom o'ltiroqlashgan jannat to'g'risida bizning qarshimizga qarshi fikrlarni o'tirib qo'ydi. Ular Qur'on va hadisdan shunaqla sahoba va ularning izidan mangan olimlarning so'zlaridan o'z fikrlarini qo'llaydigan biror dalil topolmadi. Halbuki biz Iroqning muftisi va uning so'ziga qoyil bo'lgan kishilarning Odam alayhissalom o'ltiroqlashgan jannatning oxiratdagi jannat emasligini bayon qilgan qarashlarini topdik. Ammo nurg'un ilm yozilgan va avom xalq orasida keng tarqalgan ushbu kitoblar u zotlarning ilmlaridan tamoman quruq qolgan. Bu zotlar hech kimning nazarida, hatto ularning fikrlariga qarshi olimlarning nazaridan e'tiborsiz deb atalgan kishilardan emas. Mening bu so'zni qilish maqsadim faqatla bu borada haqiqatni bildirib qo'yishdan iborat. Chunki men bu so'zlarim bilan Abu Hanifaning mazhabini qo'llamoqchi emasman. Aksincha, men faqat Qur'on va sunnatdan dalili bo'lgan narsani qo'llayman. Haqiqatlarga qaraganda Ibn Uyayna Alloh taolaning "Inna laka alla taju'a fiha wa la ta'ra" sen unga haqiqatan aç qalmaysan va yalang'och qalmaysan degan oyat haqida to'xtalib, oyatdagi uningda kalimasning u olmishi yer sharini tinchidi degan. Ibn Uyayna ilm ahlining peshvolaridan biridir. Tadqiqot natijasiga asoslanganda Ibn Qutayba Ma'arif bilimlar nomli asarida Alloh taolaning Odam alayhissalom va Havvoni yaratganligini zikr qilgandan keyin Alloh taolo Odam alayhissalomni zaminda yaratdi. Uning sajda qilishga zaminda buyurdi. Uning uchun zaminda bir bog' tayyorladi deydi. U yana so'zini davom qilib, Odam alayhissalom jannatdan chiqarilgan chog'da tushgan yer Hind zamining sharqida edi deydi. Qozi Munzir ibn Said so'zini davom qilib mundoq deydi. Tadqiqotlarda bayon qilinishicha, Vahb ibn Munabbih Odam alayhissalomning yaratilishi haqida to'xtalib, Odam alayhissalom zaminda yaratildi, zaminda yashadi. Uning uchun zaminda bir bog' barpo qilindi. Bu bog' Adan, Yamanning bir shahri edi, deydi. Vahb ibn Munabbihdan naql qilingan bu so'zlar Tavratning Sahifat Takvin nomli nusxasida yozilgan so'zlarga muvofiqdir. Tavratning Sahifat Takvin nomli nusxasida Alloh Odam alayhissalom uchun Adan zaminida bir bog' barpo qildi deyilgan. Ibn Qayyim Jawziy ushbu masala borasida ixtilofli Hadil arvoh, ya'ni ruhlarning kuydishi nomli asarda shundoqla Miftahu Sa'adat ularning aşkı nomli kitobida tafsili bayon qilgan. Bu Hadil arvoh nomli asarda Odam alayhissalom yerleşken cennet kıyametde müminler kılgan savab diyari mengilik cennettir deyişlerinin delillerini ve Odam alayhissalomning cenneti ahiretteki mengilik cennet emas, belki zeminde barpo qilingan bir bog'dir deyishlarning dalillerini tafsili zikr qilgandan keyin bu qarashni o'tirib qo'yganlarni ilgarigi qarashni o'tirib qo'yganlarga bergan javoblarni zikr qilgan. Allama Ibn Qayyimning bu ishi uning qarashini ikkinchi qarashga mayil ekanligini bildirdi. Menimcha, ya'ni bu yerdagi dalil isbotlarning ifodasiga qaraganda Qozi Munzir ibn Saidning qarashi to'g'ridir. Buning haqiqiy mohiyatini Janobi Alloh eng yaxshi bilguchidir. 36-oyat
فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. Allah'ın əmrindən baş tutqan məlun şeytan çəkilən dərəxtdən Adəm və Havvanı azdırıb xətalaşdırdı. Bu səbəbdən ularını rahat fərağat içində bolğan makallardan, yəni cənnətdən çıxardı. Yəni ularını cənnətdən çıxartıb səbəbçi boldu yoki ayətlə mənisi. Şeytan o ikisini cənnətdən çıxarıb bir-birindən ayırıb etdi və yiraq yerlərə düşürdü. Demək şeytan ularını özləri yaşayotgan bayazat və paravan halatdan çıxarıb taşıdı deganlikdir. Мәңгілік ләнәткә düşər bolğan bədbəxt iblis Adəm əleyhissalam bilan Havvani azdırışıb turib ularga "Hal adulluka ala şeceratil xuldi vel mulki la yabla" "Mən sana meyvesini yeyən adam ölməydigan dərəxtni və zaval tapmaz padişahını ko'rsatib qo'yaymi? ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين." Al-A'raf 20. Parvardigoringlarning sizlarga bu daraxtning mevasini yeyishni ma'ni qilganligi faqat sizlarning tarixni bilib ketmasliginglar yoki jannatda mangu turib qolmasliginglar uchundir. إني لكما لمن الناصحين. Al-A'raf 21. ayet. Men çoxum sizlarga sodiqman, xatarlıq sözlərni qasam qilib turib aytdi. Olimlar iblis Adəm əleyhissalamni aldashni maqsad qilgan asosda biror kishining shakli kirib turib mushuk qasamlarni qildimi yoki odamlarning qalbiga vasvasa qilgandek Adəm əleyhissalamni uning qalbiga vasvasa qilish orqali oldiganmi degan masala haqida ixtiloflashib qolgan. Ular yana iblis mal'un bo'lib jannatdan haydalgandan keyin jannatning ichidagi Adəm əleyhissalam va Havvani ozdirishga uning qanday kuchini Cennetning sirtidagi kishi jannatning ichida barqaror bo'lgan kishilarni azdirishga qanday yo'l topadi degan masala ustida ixtiloflashib qolgan. Ba'zi olimlar bu to'g'rida javob berib, iblis jannatga hurmatlanish va izzatlanish uchun kirishdan cheklangan. Lekin Adəm əleyhissalam va Havvani sinash maqsadida ularga vasvasa qilish uchun kirishdan cheklanmagan deydi. Menimcha, ularning bu javobidan ma'lum bo'lganidek Adəm əleyhissalam o'rinlashgan jannat oxiratda mo'minlar kiradigan mangulik jannat emas. Chunki mangulik jannatda sinoq, ibodat va vasvasa degandek ishlar mavjud bo'lmaydi. Alloh taoloning la yasma'una fiha lagwan va la kizzaban. Naba 35. ayet. Ular jannatda yolg'on so'z, zuhur so'z anglamaydi degan so'zi buning dalilidir. İmam Fahrettin Razi mındak deydi. Zahid ibn Munabbih, Siddi ibn Abbas qatarlıq tafsirçilərdən naql qilingan və iblisning yılanning ağzına kirib cennetə kirganligini bayon qilingan qissasiga e'tibor berish da'vo emasdir. Wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din adu. Biz Adəm, Havva və iblisqa ba'zılarning avlodi düşman bo'lgan holda ushbu bog'dan boshqa birorga yetkazinglar dedik. E'tiborga ilinmaydigan ba'zi tafsir kitoblarda bo'libmi Afsonlar jamgohi deb atalgan Hozin nomli tafsirda bu oyatning tafsiri haqida to'xtalib, bu oyatga yetkazinglar degan xitob Adəm əleyhissalam, Havva, iblis va yilonga qaratilgan xitobdir. Bu kitobning mazmuni bo'yicha bo'lganda Adəm əleyhissalam Hindistanning Sarandip degan yerdagi bir taqqa, Havva Jiddiga, iblis Basra shahriga, Tara Ubulla mahallasiga, yilon Isfahanga tushgan deyilgan. Bu so'zlar xurofot bo'lib, uning ismi qat'iy durust emas. Shunga o'xshash Imom Tabariymo, Abu Salih, Mujohid va Siddi qatorliqlarning sanadlari bilan Ibn Abbas roziyallohu anhudan yetkazganlar degan buyruqning Adəm, Havva, iblis və yilonga qarşılığanlığını rivoyat qilgan bo'lib, bu rivoyatning asosi yo'q. Bu dalil bo'lishga loyiq rivoyat emas.
ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. Sizler için ziminde berqarar buluş ve adımlar kirgen vakıflar paydımantat ediş takdir kılındı. 37. ayet. فتلقى آدم من ربه كلمات. Adam Parvardigar tarafından ilham kılınan mahsus kelimelerini kabul kıldı. Burunki alimlerden bu kelimeler hakkında her xil rivayetler rivayet kılıngan bolsunmu, en toğrusu ve derecesinin en küçüğü ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Bir A'raf 23. ayet. Parvardigarimiz, biz özümüzü zulüm kıldık. Eğer sen bizi mağfiret kılmasan, bizge rahim kılmasan, biz çoğun ziyan tartışlardan bölünmeyiz diyen kelimelerdir. Çünkü Allah Teala Kur'an'da Adem Aleyhisselam bilen Havva'nın Allah'ın emriga boysunmayı çekilenden ve yakın kendiliklerden ibaret hatalıklarını itiraf kılıp, pişayman kılganlıkları için işte kelimelerini etkanlıklarını haber kılgan. فتاب عليه. Allah Teala Adem Aleyhisselam'a tevbesini kabul kılganlıkını bayan kıldı. İnnehu huve't-tevvabur-rahim. Tek şüphesiz ki kendi-kendiden arkadan tevbe sebeplerini müessir kılgıcı. Yani tevbe kılışqa tevfik ve yardım berişi faqat Allah'tır. Allah özüge qaytqıcı ve tevbe kılgıçlarga nihayet mehribandır. 38. ayet. قُلْ نَهْبِطُوا مِنْهَا جَمِيعًا. Biz ularga hammanlar cennetten çıkanlar, yani yetkilenler dedik. Yetkilenler degan kitap Adem, Havva ve İblis kılıngan kitaptır. Ama Ruhul Bayan, Bayan Ruhi namlık asarda ve Hüseyni namlık kitaptırda bu kitap Adem, Havva, Yılan ve Tezgah kılıngan kitaptır deyilgen bulup, bu sözler asli yok efsanelerdir. Bu sözler meddahlar tarafından to'qilgan efsanelerdir. Çünkü Kur'an'ı zikr kılıngan ushbu qismning hech bir yerida yılan ve tezgah zikri yo'qdir. Ularga yetkilenler dedik degan ushbu jumla Adem Aleyhisselamning jannatga yetkilishi tavbasi qabul bo'lgandan keyin bo'lganligini isbotlaydi. Bu isbotning to'g'riligiga bir A'rafda Adem Aleyhisselamning qissasida kelgan oyatlar askari dalildir. Mazkur surada bayon qilinishicha Adem Aleyhisselam bilan Havva ana o'zlariga Parvardigar Alloh taolo tarafidan ilhom qilingan so'zni aytib, ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Bir Araf 20. ayet. Parvardigarimiz, biz özümüzü zulüm kıldık. Eğer sen bizi mağfiret kılmasan, bizge rahim kılmasan, biz çoğun ziyan tartışlardan bölümüz diyenden keyin Allah Teala ularga قَالَ اهْبِطُوا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌّ وَمَتَاعٌ إِلَى حِينٍ. Bir A'raf 24. ayet. Sizler bir-birinlarga, yani şeytan insanga, insan şeytanga düşman bolgan hadis var. Edilanlar tutkunga kadar yer yüzü turistler ve onların faydalanışlar diyen. Cenab-ı Allah Sure Tahadımı Adem Aleyhisselam'ın tevbesini kabul kılgandan keyin onun cennetten yetkilisi emir kılganlığını zikir kılgan. Allah Teala bu ayette mındak deydi. وَعَصَى آدَمُ رَبَّهُ فَغَوَى ثُمَّ اجْتَبَاهُ رَبُّهُ فَتَابَ عَلَيْهِ وَهَدَى قَالَ اهْبِطَا مِنْهَا جَمِيعًا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ. Sure Taha 121. 122. ve 122. ayetler. Adem Parvardigarning emriga xilof qildi. Shunga bilan u azdi. Andin Parvardigari uni tanladi. Uning tavbasini qabul qildi va uni hidoyat qildi. Allah Adem bilan Havvoga aytdi. Sizlar hammanglar jannatdan ba'zanlarga dushman bo'lgan holda chiqinglar. Bu oyatlarning mazmuni qaraganda Alloh taolo Adem alayhissalomning tavbasini qabul qilgandan keyin uni jannatdan yetkazishga buyurgan. Shuning uchun
İmam Qurtubi Adam alayhissalom tavba qilgandan keyin jannatdan ayrilgan degan. Haqiqat mana shundan iboratdir. Biroq ba'zi tafsirlarda birinchi kishi jannatdan birinchi osmonga, ikkinchi kishi birinchi osmondan zaminga bo'lgan deb yozilgan bo'lib, bu qarash e'tibor qilishga loyiq emas va ko'ngil bilishga arzimagan qarashdir. Chunki bu qarash naqliy va aqliy dalillarga asoslangan va e'tiroz bildirish va xato qilishdan xoli emas. Buning sabablari Kashful Bayon nomli asarda bayon qilindi. فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى Agar sizlarga mening tarafimdan hidoyat kelsa, ya'ni hidoyat yo'lini ko'rsatadigan bayon va shariat, payg'ambar va kitob kelsa, فَمَن تَبِعَ هُدَايَ Kimki mening ana shu hidoyatimga ergashsa, ya'ni uni qabul qilsa va unga iymon keltirsa, فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ Ularga hech bir qo'rqinch yo'qdir. Ular g'am qayg'uga mahkum bo'lmaydi. İmam Faxruddin Razi mundaq dedi. Bu oyatning mazmuniga qaraganda qo'rqinch va qayg'uning dunyoda emas, oxiratda bo'lmaydiganligiga dalolat qildi. Shuning uchun mo'min bandada ibodatda kamchilik o'tkazib kelish qo'rqinchi va yomon oqibatga qilishdan qo'rqish yuz berib keldi. Bundan boshqa qo'rqinchlarmi mo'minlarda boshqalarga qaraganda ko'proq bo'ladi. Oyatning ma'nosi kimki mening ko'rsatgan yo'limga mangsa va unga amal qilsa, oxiratda ularga hech bir qo'rqinch yo'qdir va ular g'amkin bo'lmaydi deganlik bo'ladi. Chunki Alloh taolo Qur'onda mo'minlarning jannatga kirgan chog'da hamdini aytib, Alhamdulillahillazi azhaba 'annal hazana inna robbana lag'afurun shakur. Buni hamdini bizning g'am qayg'uni ketkizayotgan Allohga mansubdir. Bizning Parvardigorimiz haqiqatan nihoyat mag'firat qilg'uchidir. Az yaxshilikqa ko'p savob berishdir deydiganligini bayon qilgan. 39-oyat. وَالَّذِينَ كَفَرُوا وَكَذَّبُوا بِآيَاتِنَا أُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ Kafirlar shundoq kişilerki, ular bizning payg'ambarlarimizni inkor qildi va payg'ambar vasitasi bilan tushirgan oyatlarimizni yolg'onga nisbat berdi. Ana shular do'zax ahlidir. Do'zaxda mangu qoladigan kishilar ana shulardir. Allah Taala hamma insonga ato qilingan umumiy ne'matlarni bayon qilgandan keyin Yahudiy qavmining ajdodiga ato qilgan xususiy ne'matlarni bayon qilib mundoq dedi. 40-oyat. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بأحدي أوف بأحدكم وإياي فارحبون. İsrail avlodlari, mening sizlarga in'om qilgan ne'matlarimni yodinglarga keltiringlar va menga bergan ahdiga vafo qilinglar. Men sizlarga bergan ahdimga vafo qilaman. Ahdini buzish to'g'risida mening azobimdan o'zinglarni saqlanglar. İsrail Hazreti Yaqub payg'ambarning laqabidir. Ma'nosi Allohning qo'li demakdir. Oyatda tilga ilingan ne'matdan payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning payg'ambarlik davrida xitob qilingan Bani Isroil qavmining Musa alayhissalom zamonida o'tgan ajdodlarga Alloh taolo in'om qilgan ne'matlar ko'zga tushadi. Mazkur ne'matlar bo'lsa, ularni Fir'avndan va uning azobidan qutqizish, Qizil dengizni ular uchun ochiq yo'l qilib, ularni g'arq bo'lishdan qutqizish, ularning muzayga ibodat qilish gunohlarini afu qilish, ular ko'k cho'lida adashgan chog'larida ular uchun toshdan suv chiqarib berish, qaranjibil bilan bedinini ularga rizq qilib berishga o'xshash ne'matlardir. وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ O'z vaqtida sizlarni qattiq qiynagan Fir'avn guruhidan sizlarni qutqizdik degan oyatdan boshlab mazkur ne'matlar zikr qilindi. Xitob qilingan kishilarni ota-bobolarga ato qilingan in'om go'yo avlodlarga qilingan in'omdir. Chunki
Avlodlar ata-bovalarning oliy nasabidan faxrlangandek, ata-bovalarning shon-sharafi bilan ulug'liq va shon-sharaf izhor qiladi. To'g'ri tarjimon bo'lish bilan va awfu bi ahdi menga bergan ahdiga vafo qilinglar degan oyat to'g'risida mening qarashimcha to'g'riga eng yaqin tafsirdagi mazkur ahdidan Alloh taolo Bani Isroildan Tavratda olgan ahdi va va'da so'zi chiqdi. Mazkur va'daning mazmuni bundoq. Ular payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamning Tavratda zikr qilingan sifatlarni, payg'ambarligini va ana shu rasul payg'ambarga nozil qilingan kitobning ilohiy kitob ekanligini insonlarga bayon qilsin, va'da qilingan ana shu payg'ambarga va uning kitobiga iymon keltirsin. Bu tafsirni to'g'ri eng yaqin deyishimiz kerak. Bu oyatning keyingi oyatda va aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum Sura Baqara 49. Men nozil qilgan Tavratni tasdiq qiluvchi Qur'onga iymon keltiringlar deyilgan bo'lib, mazmun jihatdan bir-biriga intayin mos keladi. Bani Isroildan ilingan ushbu ahdimi Qur'on Karimda Sura Al-Imron va Sura Maida zikr qilingan. Oyatning ma'nosi: Ey kitob ahli, agar sizlar mening o'zinglarga nozil qilgan kitobimda sizlardan qat'iy ravishda olgan ahdimga vafo qilsanglar, ya'ni va'da qilingan Arab payg'ambarning payg'ambarligiga va uning kitobining haqqisiga iymon keltirsanglar, men sizlarga qilgan va'damga vafo qilaman. Ya'ni men sizlarga لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار. Maida ayetindeydi. Elbette sizlerinin günahlarını yok tuturman, sizlerini elbette aslında eşyanlar ekiptirgan cennetleri kirgizmen dep bergen va'damni tamamen işga aşırman degenlik bildi. 41. ayet. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به. Men nazil qilgan Qur'onga iymon keltiringlar. Chunki u sizlarning qo'linglardagi kitob Tavratni tasdiq qiluvchidir. Qur'onga iymon keltirmay kofir bo'lgan tungi firqa sizlar bo'lmanglar. Ya'ni ahli kitobdan Qur'onga kofir bo'lganlarning tungi sizlar bo'lmanglar. Nimishqa deganda keyingi ahli kitoblar sizlarga aytidi va ularning gunohlari sizlarga ortiladi. ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا. Mening oyatlarimni dunyoning arzimas va kichik bahosiga tegishmanglar. Ya'ni dunyoda o'zinglarga berilgan mansab, hurmat, mol-dunyo va shon-shavkatga mag'rur bo'lib, Tavrat va Injil yozgan oyatlarni yashirmanglar. Dunyoning ozg'ina foyda-manfaatiga iymonni tegishib, mangulik ziyon va baxtsizlikni tanlamanglar. Va iyaya fattaqun. Bo'libmi, mening azobimdan hazar aylanglar. Ya'ni mening oyatlarimni fani dunyoning keraksiz mol-dunyolarga so'tish sababidan mening azobimga giriftor bo'lishdan o'zinglarni saqlanglar. 42. oyat. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. Haqiqatni batılga aralashtirmanglar. Uning haqiqatligini bilib turib, uni yashirmanglar. Ya'ni qo'linglardagi Tavratda bayon qilingan haq narsalarni o'zgartirib, uni o'zinglar ijod qilgan batil so'zlarga aralashtirmanglar va haq so'zni yashirmanglar. Ularni uning haqiqatligini bilib turib degan ibora bilan ogohlantirish ularga koyis va ularni ayblash uchundir. Chunki kishi o'zining qilayotgan ishining qabih va yomon ekanligini bilib turib, u ishni yana qilsa, bu inson qabih hisoblanadi. Yusqa deganda yomon ishning yomon ekanligini bilgan odamning sodir bo'lishi eng qattiq qabohatdir. Shuning uchun bilmagan odam ma'zur bo'ladi. Gerçi ushbu kitob Yahudi olimlariga qaratilgan bo'lsa-mu,
بارلىق ئىنسانلارنى ئەسكەرتىدۇ ۋە ئۇلارنى بۇنداق يامان ئىللەتتىن يىراق تۇتۇش ئۈچۈن ئاگاھلاندۇرىدۇ. گەرچە خىتابنىڭ شەكلى خاس بولسىمۇ، لېكىن مەنىسى ئاممىبابتۇر. ئايەتنىڭ مەزمۇنى ھەقنى بىلگەن كىشىنىڭ ئۇنى ئوتتۇرىغا قويۇشنىڭ ۋاجىپلىقىغا، ئەكسىچە ئۇنى يوشۇرۇشنىڭ ھاراملىقىغا دالالەت قىلىدۇ. تەيسىر ناملىق تەپسىر كىتابىدا مۇنداق دېيىلگەن: bu kitap İslamның her bir sahasıga qaratılıp xitap qilinsa durust bo'ladi. Ayetni bu şekilde tushunganda mundaq kitoblar o'tirib chiqadi. Viloyatlarning ey hokimlari, adolatni zulm bilan aralashtirmanglar. Ey qozi va sudchilar, hujumni par bilan aralashtirmanglar. Ey tijoratchilar, tijoratga xiyonatni aralashtirmanglar. Demak, bu kitap ana shunga o'xshash har sohadagi insonlarga qaratilgan. Gerçi bu ayet Bani İsrail hakkında bolsunlar, kimki ularning qilig'ini qilsa, ayet uning o'ziga bo'ladi. Alloh taoloning ulug' kitobimiz Qur'onda biz musulmonlarga ilgari o'tgan millatlarning qilmishlarini bayon qilib berishdan maqsad, biz musulmonlarning o ishlardan ibrat va savob olishimiz uchundir. İlgari o'tgan ummatlarning yaxshilik bilan yomonlikni aralashtirish, haqni yashirish qatorliq yomon ishlarni qilib jazo va azobga mubtalo bo'lganlikdan ibrat olib, undaq yomon ishlardan qat'iy yiroq turishimiz, uqubat va jazoga mubtalo bo'lib qolishdan o'zimizni saqlashimiz lozim. 43-oyat. وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ. Namazı tatil erkan bilan ado qilinglar. Mo'minlarning zakotini beringlar. Va ruku qilg'uvchilar bilan birga ruku qilinglar. Ya'ni oyatning ma'nosi: musulmonlarning namoziga o'xshash namoz o'qinglar. Musulmonlarning zakotida zakat beringlar va ruku qilib namoz o'quvchilar bilan namoz o'qinglar deganlik bo'ladi. Chunki Yahudilarning namozida ruku yo'q edi. Ba'zilar bu oyat haqida to'xtalib, oyatning mazmunini keltirib, musulmonlarning jamoatida namoz o'qinglar deganlik bo'ladi, degan to'g'risini Alloh o'zi biladi. 60-oyat. وَإِذِ اسْتَسْقَى مُوسَى لِقَوْمِهِ فَقُلْنَا اضْرِب بِّعَصَاكَ الْحَجَرَ فَانفَجَرَتْ مِنْهُ 12 عَيْنًا قَدْ عَلِمَ كُلُّ أُنَاسٍ مَّشْرَبَهُمْ كُلُوا وَاشْرَبُوا مِن رِّزْقِ اللَّهِ وَلَا تَعْثَوْا فِي الْأَرْضِ مُفْسِدِينَ. Ayni vaqtni yodingizga keltiringlarki, u vaqtda Musa o'z qavmi uchun suv talab qildi. Ya'ni Musaning qavmi kechqurunga aylanib yurgan chog'da tashnalik va mushaqqatdan qiynalib Musaga shikoyat qildi. Musa qavmini tashnalik xatardan qutqizish uchun bizdan suv talab qildi. Biz Musaga hasani toshga urgan dedik. Musa hasini toshga urdi. Shuna bilan toshdan Bani Isroil qavmining 12 jamoatining soniga yarasha 12 buloq o'tilib chiqdi. 12 jamoatdan har bir jamoatning odamlari o'zining suv ichadigan joylarini aniq bildi. Mazkur jamoatlarning hech biri boshqa bir jamoatning buloqiga daxl qilmaydi. Musa qavmiga aytdiki, Allohning ato qilgan rizqidan karangidan bilan sudinidin yanglar. Va bu sudin ichinglar. Yer yuzida buzg'unchiliklarni qilib, haddan oshadigan qilmishlarni qilmanglar. Ya'ni yer yuzida fasodchilik qiladigan qavmlardanmi o'ta haddinglardan oshmanglar. 61-oyat. وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى لَن نَّصْبِرَ عَلَى طَعَامٍ وَاحِدٍ فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. Bu vaqtda yodinglarga keltiringlarki, tez kelayotgan vaqtlarda Musaga aytdinglar: "Ey Musa, biz bir xil tamoqqa, ya'ni keyingi bir bilan dediğimizi kelolmaymiz.
Şuna biz üçün Pərverdigarına dua qılğın. Pərverdigarın bizə zəmin indirib çıxırdıgan narsalardan çıxırıb versin. Zəmindən kəsbətlərdən tərxəmək, pide, buğday, samsaq, maş, turşaq, piyaz qatarlıqlardan bizə indirib versin. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. Musa etdi. Sizlər heç bir qədər qiyməti yox narsaları şundaq ləzzətli və iysi taamның bədəliga elishni xohlamsizlar? Yani cəfa müşəqqətsiz qo'llanilgan iysi və təmiz taamlarning o'rnida cəfa müşəqqət bilan qo'llanilgan mazkur taamlarga qaraganda ta'msiz bo'lgan narsalarni talab qilamsizlar? Agar talab qiladiganlar ushbu narsalarni bo'lsa, qudratinglar yetgan taqdirda mushu tezkilidan chiqib, shaharlardan bir shaharga ko'chinglar. Chunki sizlar talab qilgan narsalar shaharda bo'ladi. Yani köyde inmeydi. وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ وَالْمَسْكَنَةُ وَبَاءُوا بِغَضَبٍ مِّنَ اللَّهِ. Ulardan nimetki nankörlük kılıştık cinayet sadır bolğanlık üçün ularni cezalash yüzünden ularning ustiga xorliq va bekorlik yüklendi. Ular Allah tarafidan nazil bo'lgan qattiq g'azabga loyiq bo'ldi. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. Bu xarlıq və fikirlikning Yahudilərə yüklenişi və onların Allah'ın g'azabiga loyiq bo'lishini tayyorlashini tushundirib ki, ular Alloh taolaning oyatlarini inkor qilib kafir bo'lishdi va uning payg'ambarlarini nohaq o'ldirishni o'zlariga odat qilayotdi. Ushbu qadislar ularning odatiga aylanib ketgan bo'lg'achqa, dunyoda ularga xorliq va fikirlik kengaydi. Oxiratda bo'lsa, ular Allohning qattiq g'azabiga loyiq bo'ladi. Xorliq va fikirlik ularga kengaygan bo'lg'achqa, Yahudi xalqi har yerda xor va razildir. Ameliyat ular boy bo'lsa-mu, lekin tabiatidagi ozgizlik va fikirlik sinib ketgan. Shunga yer yuzida Yahudilardan xorroq va mol-dunyo to'plashga Yahudilardan hiyatliroq bir millat yo'qdir. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. Ularning Allohning oyatlariga kafir bo'lishi va payg'ambarlarni o'ldirishini sababi ular Allohga osiylik qilib, tuman-mahsul gunoh va xatoliklarni sodir qildi. Va har bir narsada Alloh taolo bekitgan cheklovlarga tajovuz qilishni o'ziga odat qiladi. Xuddi ana shu qat yuraklar isyon qilishda yuqori pallada yetgan va Allohning cheklovlariga tajovuz qilishda haddan oshgan. Shuning uchun ularning qabihlik bilan to'lgan dillari taslimga qattiqroq bo'lib, Allah'ın ayetlerini inkar qilishga va uning payg'ambarlarini o'ldirishga jasorat qila olgan. 62 ayet. إنَّالَّذِينَ آمَنُوا وَالَّذِينَ هَادُوا وَالنَّصَارَى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Keşke fakat killerinin üstüde iman keltirgenler seni münafıklar, Yahudi dinini kabul kılganlar, yani Yahudiler, Hristiyanlar ve Sabiqlar seni kıyaş, ay ve yıldızı sokunduğun, özlerini İbrahim Peygamberinin kavmidin de dava kılgan kişiler, qatarlıq müzü köp firqadan kimki Allah'a ve ahiret gününün hakkıya kim bildiği iman keltirse ve yaxşı amellerini kılsa, ular için Pərverdigarının dergahida va'da qilingan ajr va savoblar bor. Qiyomat kuni Allohning amrini tanımagan kishilar jazolashdan qo'rqib turadigan chog'da ularda hech qanday qo'rqinch bo'lmaydi. Allohning amrini tanishga
Sal qarğan kişiler dünyada ömürlerini behuda işlərə zayı qılıb, qiyamətdə savablarının azıyıb qalğanlarına g'alibin bo'lgan chaqda ular hech g'alibin bo'lmaydi. 62. oyat. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاذْكُرُوا مَا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Aynı vaqtni yadınlarga keltiringlar ki, biz sizlardan misaga aygısınlar ve Tevrat'ı amal qilinglar deb va'da aldık. Yani qasam qildirish bilan shunchalik va'da aldık. Shu holda va'da aldık ki, Peygamberlarning ustida tur tegini ko'tarib turdik va aytdik. Bizning sizlarga ato qilgan ushbu kitobimizni jiddiy tutsa va ahamiyatini bilgan asosda qabul qilib olinglar. Uning ichidagi narsalarni yaxshi aslanglar. Undan g'ofil bo'lmanglar. Uni unutmanglar. Innetki gunohlardan yiroq bo'linglar. Yoki oyatning oxirgi jumlasining ma'nosi innetki har ikki olamda halokatdan nijoat topishlar va yoki innetki taqvodor bandalarning qatoriga kirishlar deganlik bo'ladi. 64. oyat. ثُمَّ تَوَلَّيْتُمْ مِنْ بَعْدِ ذَلِكَ. Ondan sizlar ana shu va'dadan keyin u va'da vafo qilishdan yuz o'rdinglar. Ya'ni qasam qilib turib bergan ishonchli va'dalarga amal qilmanglar. Uni tamoman orqanglarga cho'rib tashladinglar. فَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ لَكُنتُم مِّنَ الْخَاسِرِينَ. Agar sizlarga Alloh taoloning fazli va mehribonligi bo'lmasa edi, albatta ziyon tortgan kishilarning qatoridan bo'lasizlar. Ya'ni agar Alloh taolo sizlarga tavba qilishga muhlat bermasa va azobini kechirmasdan yomon qilmishlarga muvofiq jazo bersa edi, albatta o'zini do'zaxga loyiq qilgan ziyokorlardan bo'lasizlar. Lekin Alloh taolo sizlarga muhlat berish orqali iltifot qildi. Natijada sizlar tavba qilib ziyondan qutulib qoldinglar. 65. oyat. وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنكُمْ فِي السَّبْتِ فَقُلْنَا لَكُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ. Allah'ın namı bilen qasamki, sizler Yahudiler elbette özünlerden ilgir etken ecdadınlardan Allah'ın kendisini belirtmezlik emrine karşı çıkıp, hadidin aşkan bir guruh kişilerini bilgenler. Ular cahillik kılıp, Allah'ın teslimlerine tecavüz kılışta ken turvalgaçkan, biz ularga qo'g'langan va xorlangan holda maymun suyuqlik aylanib ketganlar dedik. Ya'ni Alloh taolo ularni yomon ishlar tufayli jazolash uchun ularning maymun suyuqlik aylanishni iroda qildi-da, ular darhol Allohning irodasi bo'yicha maymun suyuqlik aylanib ketdi. Bu voqeaning jarayoni mundaq. Davud alayhissalomning davrida Ayla degan shaharning dengiz qirg'og'ida Yahudiylarning bir firqasi yashaydi. Ular dengizdan beliq tutib, uni setib turmushga kirdi. Shanba kuni Yahudilarning dunyolik ishlardan qo'l uzib, yagona Allohning ibodati bilan mashg'ul bo'lgan kunlar edi. Shunga ularning u kunlar dunyo ishlari bilan mashg'ul bo'lib ketgan edi. Biroq beliqchi Yahudilar hadisni eshitib, Allohning cheklanishini parvo qilmasdan beliq tutishda keng turishdi. Vaizlarning ta'min nasihatlariga quloq solmadi. Shuning bilan Alloh taolo ularni maymunga aylantirdi. Bu qissa Sur A'rofning وَاسْأَلْهُمْ عَنِ الْقَرْيَةِ الَّتِي كَانَتْ حَاضِرَةَ الْبَحْرِ. Ular yeni Yahudilardan dengiz yani Qizil dengiz bo'yidagi Ayla shahrining ahvolini so'rag'in degan oyatdan boshlab tafsiliy zikr qilingan. Maymunga aylanib ketgan Yahudilar yemay ichmay 2 yildan tamamen halok bo'lgan. Yani o'lgan yilidan. Demek günümüzde yaşayotgan maymunlar insandan o'zgargan maymunlar emas. Çünkü dünyada ularning zamanından ilgirmi maymunlar bor edi. 66. oyat.
فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين. Mazkur jazoni aşı jazo yurgizilgan chog'dagi odamlar uchun va undan keyin tasi qiyomatga keladigan odamlar uchun ibrat qiziq. Shunaqla Allohning jazosidan qo'rqadiganlar uchun ibrat va ogohlantirish qiziq. İbret edishni taqvodorlarga xos qilish, ibratning faqatla taqvodor kishilarga foyda qiladiganligi uchundir. Allohdan qo'rqmaydiganlar ibrat, savob va vazn-nasihatdan foydalana olmaydi. 67-oyat. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ إِنَّ اللَّهَ يَأْمُرُكُمْ أَن تَذْبَحُوا بَقَرَةً قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. Ayni vaqtni yadonlarga keltiringlarki, Musa o'z qavmiga Alloh taolo haqiqatan sizlarni bir kala bo'g'izlashga buyurdi dedi. Qavmi uningga sen bizni masxara qilib o'ynayotgansan dedi. Musa men behuda o'yin o'ynaydigan nodonlardan bo'lishdan Allohga sig'inib panoh tilayman dedi. Bu qismning jarayoni bundoq. Bani İsrail qavmida bir kishi o'ldirilib, o'ligi boshqa bir mahallaga tashlanib qo'yildi. Shuningdek bilan o'ldirilgan kishining oilasi mazkur mahalla xalqidan uning qonini talab qildi. Taraf orasida ko'plagan talash-tartish va jidal mojaro yuz berdi va uzun muddat davomlashdi. Ular bu jidalni hal qilolmay, oxiri Musa alayhissalomga murojaat qilishdi va ey Allohning payg'ambari, bu ishning haqiqatini bizga bildirgin deydi. Shunday qilib, Musa alayhissalom bu to'g'rida Allohga murojaat qildi. Natijada Allohdan bunday yo'l keldi. Bani İsrail qavmi bir kala bo'g'izlab, birer a'zosi bilan o'ligini ursa, o'lik tirilib, o'zini o'ldirgan kishini o'tib berdi. Musa alayhissalom Allohning buyrug'iga binoan Alloh sizlarni kala bo'g'izlashga buyurdi deganda, qavmi uningga biz sana bu o'likning kim tarafidan o'ldirilganligini biz aytib berganimizda sen bizga kala bo'g'izlanlar deysan. Buning bu ma'nosi sizdan bak g'alatidir. Go'yo sen musulmon ma'nosiz javob bilan bizni masxara qilib o'yin qilishni xohlamsan deydi. Shunday bilan Musa alayhissalom undaq aqlsiz nodonlardan bo'lib qolishdan Allohga sig'inib panoh tilayman deydi. Chunki Allohning amrini yetkazayotgan chog'da masxara va o'yin bilan chiqish nodonlik chiqqan aqlsizlikdir. Payg'ambarlik vazifasi masxara qadam besishni ketirmaydi. Mo'min uchun masxara qilish aqlning yo'qligidan va nafsining ko'ngli kirib ketishdan darak beradi. Musa alayhissalomning bu so'zlari masxara qilishning cho'ng gunoh qatoridan ekanligiga dalolat qiladi. Bani İsrail qavmi bu to'g'rida bir kala bo'g'izlashning Allohning amri ekanligini qat'iy ravishda bilgandan keyin buning xosiyati kalaning qandoq qilishganligini Musa alayhissalomga so'rashdi. 68-oyat. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. Ular aytdi: "Ey Musa, biz uchun Parvardigorimizdan so'rag'inki, u kala qandoq qiladi? Uni yuz qilmoq, buni bizga bayon qilib bersin." قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون. Musa aytdi: Parvardigorim aytdiki, u kala qirib qolgan kalima emas, so'zga yetmagan yosh kalima emas. Va yoshning o'ttirishda o'ttir hol bir kaldir. Endi buyurilgan ishlarni qilinglar. Lekin Bani Isroil qavmi bu javobga qanoat qilmay, yana bunday savollarni so'rashga boshladi. 69-oyat. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. Ular aytdi: "Biz uchun Parvardigorimizdan so'rag'in, u kalaning rangining qanday ekanligini bizga bayon qilib bersin." قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع
فاقع لونها تسر الناظرين. متأكد Pervertgarın gözmen edilişi ülkelik kırıklarıdır. Onun kırıklık insan inak zarurdur. Yani çok kırıklarıdır. Bu kalının kırıklık kargan kişilerini suyundurdu ve zoklandırdı. 70. ayet. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. Ular aytdi, biz uchun Parvardigardan so'rag'in, u qavmning qandoq qilishligini biz bayon qilsin. U qavm islatgan kalima va teolab qo'yilgan kalima. Çünkü oturuyor sırıkkallar şeyler kulu boğalık için bu kallarının karıştığını boğacağız bir kıyım oldu. Eğer Allah Teala halisa yani bizim o kalını tepkimizi irade kılgan bolsa biz o kalını tepki gözmen yüzeklemeyiz. İradesini baktirdim. Benim İsrail kalını bir kalı boğacağız verir. Eğer onlar bir kalı boğacağım bolsaydı elbette vazifini ada kılgan bulur. Bütün onlar özür için kıyım için taledi. Bundan Allah Teala ulama işini kıyımlaştırdı. Eğer ular inşallah Allah halisi bilgen bolsaydı, elbette mahsus sıfatlangan o kalın tepkisinin yerini ahir zamanı tapalmagan bulur. Bu hadistin ma'lum bilip turibdi ki, irade kılıngan her bir yaxşı işe inşallah Allah halisa deyip targ'ib qilindi ve yaxşı ko'rilgan ish hisoblanadi. Shuning uchun Allah Teala payg'ambari Muhammad sallallohu alayhi ve sellem xitob qilib nima ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. Sen bir işini kılmak bolsan, ayette şu işi çıkım kılman demekten Allah halisa diyen sözü kılsıp dedim. 71. ayet. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. Musa ettim. Tek şüphesiz Parvardigarım demekteydim. O kala işletildiğin, yeni yerhede ve ziraat işleri işlendiğin kal emez. Arqandaq ayıp ve nuslanın hali bolğan kalıdır. Yaki, hemmiz kim beşleyip yaylaqqa öz ihtiyar kıyıp verilgen kalıdır. O kalıda terisinin rengide başka hiçbir rang yoktur. Onun rengi çok sırıktır. Hatta müziği ve kıyafetini sırıktır. Bani İsrail kavmi ettik. Bana emri hakikatini bayan kıldım. Emri ona sıfatları bizi enik buldu. Hiçbir şey de kalmadı. Ular sınıftığın için ben testi uğrayıp kalın tutup boğuldu. Halbuki onları buyurgan için icra kılıçta yakın mı kendilenidir? Yani ularının boğulduğu buyurgan kalın sıfatlarını biliş doğrultusu sual ve münadiyeti ahirletti. Boğulduğu buyurgan kalın bazı sıfatları bayan kılındı. Müştaksa ular u kalını boğuzlap buyruğunu becer keltirişki yakın kelmedi. 73. ayet. وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا فَادَّارَأْتُمْ فِيهَا وَاللّٰهُ مُخْرِجٌ مَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ. Aynı vakti adımlar keltirenler ki işler bir kişi öldürgenler. Bütün öldürülgen şirk hakkında özara ihtilaflaşsınlar ve güzel mecra kılışsınlar. Yani harcayanlar onun öldürülüşünü başka cemaat ve aile istirip bir-birlerine tesmek kılışsınlar. Halbuki Allah Teala sizlerin geçirgen nefsini aşkar kılmıştır. 73. ayet.
فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. Biz boğazlanan karının azalarına birer tartışılan öldürülgen kişinin keskin ulanlar dedik. Buna bilen ular boğazlanan karına bir azasılan ilişkin öldü. Neticede öldürülgen kişi tövdüğü ve katilinin kimlikini itibardı. Allah işte öldürülgen kişinin kırıldıgında tutarlıq ölüklerini kırıldırdı. Şunakla Allah Teala özden seksiz kudretinden belirlediği işleri kestidir. Hakikler aklanlarına yol görüşülen bir cemi kıldırıştı kadir zatına sadık veliklerini kıldırıştı kadir istedikini bilgeydiler. 78. ayet. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة. Sizler ayşe ibretini düzen kirlenirken dünyalar kötüdür. Sizlerden dünyalar katlıkta taşlı okuştur. Belki taşını katlıktır. Sizi bazı taşlardan malum şekilde faydalanmalı öyledir. Bütün sizlerden dünyalarda hiç kalmak fayda yoktur. Ve hiç şekilde Allah'a itaat kılıç tarafı yürüşmeydim. Nəhayət kən ibretlik mevcudlarını dillerinlərə təsir qılmaydım. Taşdan hər xil şəkildə faydalanğıl bolğan bolsunmu, sizlərdən buyurlar sizimizə fayda verməydi. وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ. Taşlar içində həqiqətən şunday taşlar var ki, ulardan çoğun uşaqlar eqib durur. Yani yer üstüde her tarafta eksilgen son derya arası menbaları tağlardır ve taşlarına artık eksildir. وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ. Yani şu taşlar arasından hakikaten şunlar taşlar var ki, var yerlidir ve ulardan su çıkıp bulak buluyor. وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَحْبِطُ مِنْ خَشْيَةِ اللّٰهِ. Yani şu taşlar arasından hakikaten şunlar taşlar var ki, ular Allah Teala'dan korkanlık için tağına üstüden tüyenlik bulup düşüdür. Taşlar Allah'ın buyruğu boyutundadır. Allah'ın iradesi taşlar hakkında nemini halisa, ular Allah'ın iradesini karşı çıkmaydı. Bütün cahil Yahudilerinin dinleri Allah Teala'nın emrini boyutunmaydı. Allah'ın kalamını anlığında yunsumaydı ve Allah'tan korkmaydı. Bunun için ular buyurulgan ibadet keltirmeydi. وَمَا اللّٰهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. Allah Teala sizlerden kılgan işlerden gafil emektir. Allah Teala yukarıda zikrettiğinden mesaj sıfatlarından sıfatlangan Yahudilerinin Müslüman bölüşünü ümit kılgan ve müminlerinin ümidlerini üzüldükleri demektedir. Allah Teala yukarıda zikrettiğinden mesaj sıfatlarından sıfatlangan Yahudilerinin Müslüman bölüşünü ümit kılgan müminlerinin ümitlerini üzüldükleri demektedir. 78. ayet. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما أقلوه وهم يعلمون. Yahudilerinin umuşu halkını bilenden kimi ularning iymon keltirib, sizlarning so'zlarini tasdiqlashni umid qilamizlar. Halbuki ulardan bir guruh kishilar Allohning so'zini anglaydi, ya'ni Tavrat o'qiydi. Ondan uning hukmlarini tushungandan keyin uni o'zgartirdi. U guruh o'zlarining Tavratni o'zgartirganligini va Allohning so'zini yolg'on bo'xtonni qaytib olganligini bilib turib bu ishni qildi. Mushu holatda turgan johillar qanday sizlarning dinlariga iymon keltirdi? Sizlar ularning iymon keltirishini umid qilmanglar. 76. ayet.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون. Hacamki Yahudilarning munofiqlari chin e'tiqodli musulmonlar bilan uchrashgan, biz iymon keltirganlar qatoridandirmiz deyishib, tili bilan iymonni oshkorlaydi. Ya'ni bizlarning dinlarning haqiqatini tasdiqladik, payg'ambarlarning haq payg'ambarligiga iymon keltirdik. Chunki biz shu payg'ambarning avatiladiganligini, uning oliy sifat va go'zal axloq ekanligini kitobimiz Tavratda ko'rgan deyishdi. Qachonki ular o'zaro ko'rishib, yetishlardan xoli bo'lsalar, ko'nglari ularga kayib. Nima uchun Alloh taolo Tavratda sizlarga maxsus bayon qilib bergan maxfiy sirlarni, ya'ni Tavratda xushbishorat berilgan payg'ambarning axloq va oliy sifatlarini musulmonlarga aytdilar? Musulmonlar Parvardigoringlarning kitobida bayon qilingan hukmlar bo'yicha o'zinglarning iqrori bilan sizlarga pokit ko'rsatmamdi. O'zinglarning xato qilganliklarini isbotlab qo'yganligini va sizlarni to'g'rini qabul qilishga majburlaydiganligini tushunmaysizlar deydi. 77. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. Yahudiler Allah Teala'nın ularning dillarida yashirgan kufrlarini va tillarda oshkor qilgan munofiqliklarni biladiganligini bilmaydi. 78. oyat. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. Yahudilarning ba'zisi yozishga o'qishni bilmaydigan nodonlardir. Shuningdek ular o'zlariga nozil qilingan Tavratni bilmaydi. Lekin ular olimlardan anglagan asossiz xurofotlardan ko'ngli yoqqan behuda orzularni biladi. Ular faqat gumon bilan ish qiladi. Ya'ni ularning oxirgi payg'ambar va oxir zamon payg'ambari Muhammad sallallohu alayhi va sallamning payg'ambarligi borasida Tavratda berilgan bishoratlarni inkor qilishni olimlarga aytish va xato gumon bilan ish qilishni biladi. 79. oyat. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. Kitobni o'z qo'li bilan o'zgartirish bo'lib, bu kitob Alloh tomonidan nozil qilingan kitobdir degan Yahudiy olimlarning holiga boy. Ularga qattiq hasrat, nadomat va og'ir azob uqubatlardir. Ular bu ishni ozgina dunyolik manfaat uchun qilgan edi. Ularning bunday og'ir azob uqubat va qattiq hasrat, nadomat yo'liqi ularning Allohning kitobini o'zgartirib, o'zining xohishlari bo'yicha chiqqanligi va kitobni o'zgartirish uchun pora olganliklari uchundir. 8. oyat. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. Yahudiler özlerinin gumanlarca ahiretten dozaq o'ti bizni bir necha kun ortiq azoblayolmaydi deyishdi. Ey payg'ambar, ularga sizlarda Allohdan, ya'ni Allohning kitobi va hikmatidan olgan va'da bormi? Agar sizlarning bu to'g'rida Allohdan olgan va'danglar bo'lsa, Alloh taolo qilgan ahdi va bergan va'dasiga qat'iy xilof qilmaydi.
yoki sizlar haqiqatini o'zinglarmi bilmaydigan bir ishni to'qib Allohga bo'ston gaplamsizlar degan. Alloh taolo ularning bu asossiz gaplarning yolg'onligini bayon qilib nima deydi? 81-oyat. فلا من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Ameliyat sizlarning da'vo qilganlaringiz emasdir, balki sizlar do'zax o'tida mengi azoblanasizlar. Chunki cho'ng gunohlardan birini qilsa va gunoh uning hamma atrofini o'rib olsa, ya'ni u gunoh uning dili va barliq a'zolarini o'lchib olsa, u kishi u gunohni qilishdan ko'z uzmagan holatda bo'lsa, unda holat o'lgan kishilar do'zaxga kirdi. Ular do'zaxda mengi qolg'uchilardandir. Tafsirchilar bu oyatda qilgan gunohdan Allah şerik keltirishini bilib, eng so'ng gunoh maqsad qilingan deyiladi. Ularning bu qarshi to'g'ri qarashdir. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. İman etqan və yaxşı əməllərini qılğan kişilər cənnət əhlidir. Ular ni'mət və saadət məkanı bolğan cənnətdə məngi huzurludur. 83-ayət. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَذِي الْقُرْبَى. Ayni vaqtni yadinglarga keltiringlarki, biz Bani İsrail qavmidan Tavratda qattiq va'da oldik. Ularga 8 xil ishni buyurdik. Ular uni qabul qildi. Ularning bu buyruqning o'zlariga vojib bo'lganligini iqror qildiradigan tuyandagi ishlarga buyurdik. Bizani Allohga ibodat qilinglar. Ota-onalarga yaxshilik qilinglar. Yeni gap so'z, harakatda ularni xush qilishni taqsimlarning baricha sap niyat bilan ko'zlanglar. Ularni danjitishdan ogoh bo'lib, hurmat qilishni vojib bilinglar. Yaqin qarindosh va urug' tuqqanlarga yaxshilik qilinglar. Ya'ni urug' tuqqanga yaxshilik qilish, rahimni bajo keltirishdir. Rahim bo'lsa, tuqqanlik qilishga mahkam bo'lishqa va uni izlashga sabab bo'ladigan muomalalarni qarindoshlarga qilishdir. Agar qarindoshlari yo'qsul bo'lsa, ularga taqatining yetishiga iqtisodiy yordam berishdir. واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. Yetimlarga yaxshilik qilinglar, miskinlarga, ya'ni turmushini qamdashdan ojiz bechoralarga yaxshilik qilinglar. Ya'ni xayr ihson va sadiqa bilan ularning ahvolidan xabar olinglar. Atrofinglardagi odamlarga muloyimlik bilan yaxshi so'z va yaxshi muomala qilinglar. Ya'ni oyatning ma'nosi avom xalq bilan muomala qilganda yaxshi axloq, muloyim so'z orqali insoniyat va islomiyatning adab axloqi, oliy sha'niga loyiq muomala qilinglar deganlikdir. Ularga tarif qilingan namozni o'z vaqtida ado qilinglar va milonlarning zakatini loyiq bo'lgan yerlarga beringlar. Ondan sizlar mush buyruqni qabul qilib va'da bergandan keyin mush va'daning mazmuniga amal qilishdan yuz o'rganinglar. Lekin sizlardan bo'lgan ozg'in bir qism kishilar mazkur va'daga vafo qilishdi. Sizlar va'daga vafo qilishdan yuz o'rishga odatlangan xalqlar. 84-oyat. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ لَا تَسْفِكُونَ دِمَاءَكُمْ وَلَا تُخْرِجُونَ أَنفُسَكُمْ مِنْ دِيَارِكُمْ ثُمَّ أَقْرَرْتُمْ وَأَنْتُمْ تَشْهَدُونَ. Ey Yahudiler,
Ayni vaqtni yadinglarga keltiringlarki, Tavratda sizlarning ota-bobolaringlardan, shundoqla sizlardanmi Tavratning hukmiga asosan o'zinglarning qilini o'zinglar tetmanglar, o'zinglarning yurtidan o'zinglarni qo'g'lab chiqarmanglar deb va'da oldik. Ya'ni o'zinglarning dini bilan barobar o'rnida turadigan o'z xalqinglarning qilini tetmanglar. O'zinglar bilan o'xshash diniy qarindoshlaringlarni o'z yurtinglarga o'xshash yurtidan qo'g'lab chiqarmanglar deb va'da oldik. Ondan sizlar ey Yahudilar, qo'linglardagi Tavrat o'zgargan mazkur va'dani qabul qilinglar va uni qabul qilganliginglarni iqror qilinglar. Shundoqla Tavratning haq ekanligiga ishonganliginglar uchun mazkur va'daning o'ringanligiga guvohlik berayapsizlar. 85 ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم. Ondan qan ketmaslik va o'z xalqini yurtidan qo'g'lab chiqarmas haqida ushbu va'da elinib, uningga iqror qilingandan keyin, ey Yahudilar, sizlar ana shundoq nachar kishilarki, o'z va diniy qarindoshlaringlarni o'ldirdinglar. O'zinglarning millatidan bo'lgan bir firqani o'z yurtidan, o'z diyoridan qo'g'lab chiqardinglar. Gunoh qilish va zulm qilish badaliga bo'lsa-mu, yot millatlarning o'z millatinglarga zulm qilishiga yordam qildinglar. Ya'ni Allohning farmoniga osiylik qilish va o'z xalqinglarga haddan ortiq zulm qilish orqali yot millatlarga yordam qilib, o'z xalqinglarni o'ldirdinglar. Ularni o'z yurti va diyoridan qo'g'lab chiqardinglar. Agar o'z millatinglar asr tutishlarga kelsa, ularga yaxshiroq bo'lish uchun ularni ozgina ko'lam bilan asrlikdan qutqizib oldinglar. Holbuki, xalqinglarni o'z yurti va makonidan qo'g'lab chiqarish sizlarga harom qilingan ish edi. Bu qismning tafsiloti Kashful bayon nomli asarda zikr qilingan. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض. Sizlar musulmon yomon qilmishlarni qilish orqali sizlarga nozil qilingan muqaddas kitob Tavratning ba'zi hukmlariga iymon keltirib, ba'zi hukmlarni inkor qilamsizlar. Ya'ni ey Yahudilar, Tavratda sizlarga ta'rif qilingan va amal qilish to'g'risida sizlardan va'da elingan hukmlardan bir-biringlarning qinini ketmanglar, bir-biringlarni majburlash orqali yurt va diyoridan qo'g'lab chiqarmanglar. Bani Isroil qavmidan qandoq bir qo'l yoki tugashni topsanglar, uning to'limini berib azod qilinglar degan hukmlarga amal qilmasdan, mazkur cheklangan ishlarning haromligini tunimasdan bir-biringlarni o'ldirdinglar. Ularni yurtlaridan qo'g'lab chiqarish orqali o'limdan ortiq zulm va azobga duchor qildinglar. Holbuki sizlarning o'z qarindoshlaringlarni o'ldirish va ularni yurtlaridan qo'g'lab chiqarish qilmishinglar qo'linglardagi Tavratda harom qilingan ishlardir. فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب. Sizlarning so'ngdagi mushundaq qabih ishlarni qiladigan kishilarning jazosi bu dunyoda xorliq va rasvolikqa mubtalo bo'lishdan boshqa emas. Ana shu badbaxtlar qiyomatda eng qattiq azobga duchor bo'ladi. Ya'ni qiyomat kuni baxt saodatga erishgan kishilar jannatga qarab manganda bu badbaxtlar do'zaxga ko'rilib elib mengiladi. وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. Allah Taala sizlarning qilgan amallaringlardan g'ofil emasdir. Ya'ni Allah Taala sizlarning va'daga vafo qilmaganliklaringizni obdan biladi va har ikki olamda sizlarga tegishli jazoni beradi. 86-oyat.
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. أنا شو قبش سربلن سبتلنجلر شمق قرنكي آخرتنا تجمس منجلس نعمتني دنيانا أزغن مدة دوام تدغن أزغن راحت فراغتي huzur halayeti kilişti. Şuna üçün ahiret ularga berildiğen azap qattiq tüvəllik demeydi. Şunaqla ularni ushbu azapdan qutulduradigan yordamchilarmi bo'lmaydi. 7. ayet. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَقَفَّيْنَا مِنْ بَعْدِهِ بِالرُّسُلِ وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس. Allah'ın namı bilan qasamki, biz yazılan kitabni, yani Tevrat'ı Musa'ga berdik. Musa'dan keyin Bani İsrail qavmiga payg'ambarlarni avatdik. Shunaqla Maryamning o'g'li Isoga oshkor mo'jizalarni berdik va Isoni Ruhul Qudus bilan quvvatlantirdik. Ba'zilarning qarashiga ko'ra Ruhul Qudusdan Jibril alayhissalom ko'zga tutildi. İmam Tabari musu qarashni qo'llagan va musu tafsirning to'g'ri bo'lish ehtimoliga eng yaqindir degan. Yana ba'zilar Ruhul Qudusdan Isa alayhissalomning vujudga kirish moddasidan iborat pak ruh ko'zga tutildi. Uning vujudga kirish moddasi uningga ota-bobolarning pushtidan va onalarning rahmidan kelgan bo'lmasdan, aksga ilohiy dunyodan kelgan pak ruhdir degan musu qarashni qabul qilgan. أَفَكُلَّمَا جَاءَكُمْ رَسُولٌ بِمَا لَا تَهْوَى أَنفُسُكُمُ اسْتَكْبَرْتُمْ فَفَرِيقًا كَذَّبْتُمْ فَفَرِيقًا تَقْتُلُونَ. Yahudiler, sizlarga avatilgan payg'ambarlar ko'ngillarga yoqmaydigan gap so'z bilan kelsa, xuddi iblis takabburlik jihatdan Allohning buyruqini qabul qilmagandek, uningga iymon keltirishdan yuz o'rmadinglarmi? Takabburlik qilmadinglarmi? Hatto haddinglardan o'tib iymon keltirishdan bosh tortganlar yetmaydigandek, mazkur payg'ambarlarning bir qismini yolg'onchilik qilsanglar, yana bir qismini qonxo'rlarcha o'ldirmadinglarmi? 88. oyat. فَقَالُوا قُلُوبُنَا غُلْفٌ بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون. Yahudiler aytdi, bizning dinlarimiz g'ilab ichidir, ya'ni ta'dib bilan o'ralgan. Shuning uchun sening so'zlaring bizning dinlarimizga ta'sir qilmaydi. Biz Qur'onni va sening so'zlaringni tushunmaymiz. Alloh taolo ularning bu so'zini rad qilib mundoq deydi. Ularning dinlari yaratılışdırlar ta'dib bilan o'ralgan emas. Belki ular dillerinin mayilliqini kufrga merkezleştirgenlik için Allah Teala ularning rahmetidan yiroq. Allah Teala ularni rahmetidan yiroq tavfiqidan mahrum qilgan. Shuning uchun ular qo'llaridagi kitobning ozgina bir qismiga iymon keltirdi. 89. oyat. وَلَمَّا جَاءَهُمْ كِتَابٌ مِّنْ عِندِ اللَّهِ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَهُمْ. Yahudilarga Allah tarafından özür bilen birli bo'lgan kitobni tasdiqlaydigan ulug' bir kitob, ya'ni Qur'oni Karim kelgan chog'dan ular u kitobga ishonmadi. وَكَانُوا مِنْ قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا. Halbuki ular bundan ilgari, ya'ni oxirgi payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi va sallamga payg'ambarlik vahiy kelishi ilgari, ana shu payg'ambarni vasila qilib turib, mushriklardan iborat dushmanlar ustidan g'alaba qilishni Allohdan tilashatdi. فَلَمَّا جَاءَهُم مَّا عَرَفُوا كَفَرُوا بِهِ فَلَعْنَةُ اللَّهِ عَلَى الْكَافِرِينَ. Ular to'nigan payg'ambar, ya'ni Tavratda sifatlari bayon qilingan Arab payg'ambar kelgan chog'da uning payg'ambarligini inkor qilishdi va kofir bo'lishdi. Allohning la'nati haqiqatan kofirlar ustidadir.
90. ayet. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده. Ularning qilmishi intayin ajablanarli va yomon qilmishdir. Ular bu yomon qilmishga o'zining taxt saodatini tegishdi. Ana shu yomon qilmishlar bo'lsa, Alloh taolo nozil qilgan Qur'oni Karimni inkor qilish va unga kofir bo'lishdan iboratdir. Ular Alloh taoloning o'z bandalari ichidan biror bandasini o'zi tanlab, unga o'z marhamati va iltifotidan iborat payg'ambarlik vazifasini berganligiga hasad qilganligi uchun musulmon yomon qilmishlarni qilishdi. Allah Teala özünün tanlanğan bəndisi və uluq sərdarımız Muhammed sallallahu aleyhi və səlləmini özünün çəksiz mərhəməti və iltifat bilən peyğəmbərlik vəzifəsini şərəfləndirген çağda Yahudiler onun həsəd qılğanlıq səbəbindən Allah Teala nazil qılğan Qur'anı inkar qıldı və kafir boldu. Ularning öz nəfsini, yəni imanını kufrğa tegişdi, intayın qabih soda, intayın ziyarlıq muamilidir. فَبَاءُوا بِغَضَبٍ على غضب. Yahudiler imanını kufrga satqanlık sebebiden Allah Teala arqadan nazil qılğan hər türlü azab uqubatga yo'liqdi. Demek İslam əhlinin bundan çoxum ibret edişi vacibdir. وَلِلْكَافِرِينَ عَذَابٌ مُهِينٌ. Kafirler için ahirette onların xorluğu azab tayyordir. Kafirler Allah'ın dinini xar görüp inkar qılğanlıq üçün ahirette ularını xar və paymal qılğıcı azab vardır. 91. ayet. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ. Qachonki Yahudilarga Allah Taala nazil qilgan kitobga, ya'ni Qur'on Karimga iymon keltiringlar deyilsa, قالوا نؤمن بما أنزل علينا. Ular biz o'zimizga nazil qilingan Tavratga iymon keltiramiz. Bizga musu yetarlidir deyishdi. ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. Ular Tavrat'ın başka kitaplarını inkar qiladi. Halbuki Tavrat'ın keyin nazil bo'lgan Qur'on Karim haqdir. Yahudilarning qo'llaridagi Tavratni tasdiqlaydi. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين. Ularga aytqinki, agar sizlar Tavratga chin iymon keltirgan bo'lsanglar, nima uchun bundan ilgari Allohning payg'ambarlarini o'ldirdinglar? Halbuki bu ish Tavrat harom qilingan va cheklangan ishlardandir. Agar Tavratga iymoninglar bo'lgan bo'lsa edi, bunda qabih va nakar qilishni qat'iy qilmagan bo'lardinglar. 92. ayet. وَلَقَدْ جَاءَكُمْ مُوسَى بِالْبَيِّنَاتِ ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِنْ بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ. Allah'ın namı bilan qasamki, Musa peygamber haqiqatan sizlarga oshkora mo'jizalar elib keldi. Musa Tur tog'iga ketgandan keyin sizlar Muzayni ma'bud qilib olisizlar. Sizlar zulm qilishni o'zinglarga odat qilib olgan qavmdirlar. Ya'ni ibodatni loyiq bo'lmagan joyga qilishni odat qilib olgan qavmdirlar. 92. ayet. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاسْمَعُوا. Ayni vaqtda yodinglarga keltiringlarki, u vaqtda sizlardan qat'iy ta'kidlab va'da oldik va beshinglarning ustiga tur terini keltirib turib aytdikki, sizlar biz ato qilgan kitobni, ya'ni Tavratni jiddiy va qizg'inlik bilan elinglar, uni mahkam tutinglar, uningga buyruqlari va cheklimalarini qabul qilish maqsadida quloq solinglar va uningga amal qilinglar.
قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. Yahudiler sözünlerini aldık, lekin ona itaat kılmadık deyip. Ularning dillariga kufri mahkam o'rnab ketganligi sababidan taliblarga Muzayning ibadati so'ndirildi. Ya'ni Muzayning muhabbati va uning ibadatiga bo'lgan hirishmanlik ularning dillariga aslo zavol topmaydigan ravishda mahkam o'rnashib ketdi. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين. Ey Peygamber, ana shu Yahudilarga aytdimki, agar sizlar Tavratga iymon keltirgan bo'lsanglar, undaqda iymoninglar sizlarga buyurgan qabih ish nima degan ajablanarli yomon ish, ha? Ya'ni iymoninglar sizlarni Allohning kalomini oldik. Lekin itoat qilmadik deyishga va Muzayga ibodat qilishga buyurdi. Shundaqmi? Hargiz shundoq emas. Sizlarning Tavratga kimligini iymon keltirdi deb faraz qilgan taqdirda iymoninglar sizlarni ushbu qabih ishlarni qilishga hargiz buyurmaydi va bu yomon qiliqlarga aslo ruxsat bermaydi. Chunki Tavratda payg'ambarlarni o'ldirishning joizligiga, Muzayga ibodat qilishning durust va haq ekanligiga qat'iy dalil orqali bekitilgan narsani inkor qilishning shirkga dalolat qilgan hech bir hukm yo'qdir. Halbuki sizlar ushbu yomon qiliqlarni qilishga iymoninglarning buyuradiganligini da'vo qilyapsizlar. Shunga asoslanganda sizlarning Tavratga keltirgan iymoninglarning haqiqiy iymon emasligi amaliyotda sizlarning iymoninglarning iymon deyishga loyiq emasligi ochiq oshkora isbotlandi. Shundan keyin sizlar nima uchun o'zimizga nozil qilingan Tavratga iymon keltirmaymiz deb da'vo qilishlar? 94-oyat. قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. Aytqinki, ey Yahudilar, sizlar da'vo qilgandek Allohning kitobi va hukmiga asosan oxiratda, ya'ni jannatda sizlardan boshqa hech bir insonning haqqi bo'lmasa, bu faqat sizlarga xos bo'lsa, undaqda jannat bizga xos degan so'zinglarda rostli bo'lsanglar, o'limni orzu qilib beqinglar. Chunki o'zimiz jannat haqida ekanligini qat'iy ravishda bilgan kishi ushbu jafo mushaqqatdan tezroq xalos bo'lib, rohat farog'at diyor bo'lgan jannatga tezroq erishib tezroq yetishni orzu qiladi. O'lim ko'rikidan o'tmay turib, mazkur rohatga erishib bo'lmaydi. Shundan keyin, ey Yahudilar, sizlar jannat faqat bizga xos, bizdan boshqalar jannatga kirolmaydi deb da'vo qilgan bo'lgandan patroq jannat yetish ishtiyoqida o'limni orzu qilinglar. Agar o'limni orzu qilmasanglar, da'voyinglarda yolg'onchi bo'lgan bo'lasizlar. 95-oyat. ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. Ular öz qo'llari bilan qilgan gunoh va xatoliklar uchun jazoga tortiladiganligini bilgan, o'limni hargiz orzu qilmaydi. Alloh taolo zolimlarning ahvollarini va qilgan yomon ishlarini bilib turg'uchidir. 96-oyat. وَلَتَجِدَنَّهُمْ أَحْرَصَ النَّاسِ عَلَى حَيَاةٍ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا يَوَدُّ أَحَدُهُمْ لَوْ يُعَمَّرُ 1000 سَنَةٍ وَمَا هُوَ بِمُزَحْزِحِهِ مِنَ الْعَذَابِ أَن يُعَمَّرَ وَاللَّهُ بَصِيرٌ بِمَا يَعْمَلُونَ. Allah'ın namı bilen qasamki, Yahudiler gözmen uzun ömür körüşkep,
barliq insonlardan bekroq yurishmandir. Hatto ular uzun umr ko'rishga mushriklardan bekroq yurishmandir. Ularning biri 1000 yil yashashni xiyol va orzu qiladi. Halbuki uning 1000 yil yashashi va uzun umr ko'rishi uni tegishlik azobdan yiroq qilolmaydi. Alloh taolo ularning qilmishlarini ko'rib turuvchi va bilib turuvchidir. Ya'ni Allohlar bandalarning qilgan amallarining haqiqati va mohiyatidan xabardordir. Maxfiy sirlarni ulardan beklayib bilib turuvchidir. Ularning qilgan amallariga yarasha jazo berdi. Şuna bandalar bu ma'noni har zaman esirga keltirib, mukofotga loyiq bo'lgan yaxshi amallarni qilsin. 97. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. Yahudilarga aytdimki, kimki Cibrilga dushman bo'lsa, uning vahiy yetkazuvchi farishtaga bo'lgan bu dushmanligi Cibrilning uning dilinga Qur'on Karimni yetkazganligi uchundir. Allohning amri bilan nozil bo'lgan Qur'on Karim o'zidan ilgari nozil bo'lgan kitoblarga din asoslari jihatdan muvofiq keladi. Bilibmi Tavratda bayon qilingan voqelik va hukmlarni tasdiqlaydi. Mo'minlarni islomdan iborat haq dinga hidoyat qiladi. Ularning sabat ve yukarı mertebelerine erişilganlık bilen işaret verildi. 98. ayet. Men kana aduwan lillahi ve melaikatihi ve rusulihi ve Cibril ve Mikal fe innallaha aduwan lil kafirin. Kimki Allah Teala'ga, onun tarifçileriga ve peygamberlerge Cibril ve Mikail'e düşman bulunurken, tek şüphesiz ki Allah Teala kafirlere düşmandır. 99. ayet. وَلَقَدْ أَنْزَلْنَا إِلَيْكَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ وَمَا يَكْفُرُ بِهَا إِلَّا الْفَاسِقُونَ. Allah'ın namı bilen qasamki, biz sana roşan, uçuq, askar ayetlerini nazil kıldık. Hani şu roşan ayetlerini fakat Allah'ın tek çevirilerden askan kişilerle inkar kıldı ve ona kafir buludu. 100. ayet. أَوَكُلَّمَا عَاهَدُوا عَهْدًا نَبَذَهُ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ بل أكثرهم لا يؤمنون. Yahudiler intayin roşan ve askar bayan kılıngan ayetlerini inkar kılındı. Ular qaçan iki qat'i ravishda va'da qilsa, ularning bir qismi ana shu va'dalarni ko'rib tashlaydi. Ya'ni va'dalarga vafo qilmaydi. Balki ularning ko'pincha firqalari Tavratga iymon keltirmaydi. Ularning Tavratga iymon keltirmaganligidan dalil shuki, ular ahdini buzishni asla gunoh sanamaydi va unga faqatla parvo qilmaydi. Halbuki ularning bu qilmishi Tavratda bayon qilingan hukmlarga qarshidir. Ularning Tavratga iymoni bo'lsa edi, albatta uning hukmlariga xilof ishlarni qilmagan va xiloflik qilishni odatga aylantirib olmagan bo'ladi. Bu oyatda musulmonlar uchun ogohlantirish va ibrat bor. 1. ayet. وَلَمَّا جَاءَهُمْ رَسُولٌ مِّنْ عِندِ اللَّهِ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَهُمْ نَبَذَ فَرِيقٌ مِّنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. Ahli kitap Yahudilerinin qo'lidagi kitobni tasdiqlaydigan, ya'ni Tavratdagi ilohiy hukmlarning rostligini isbotlaydigan hurmatli bir payg'ambar ulug' Alloh tarafidan avatilib, ularga kelgan chog'da kitob bergan kishilarning, ya'ni Bani Isroil qavmining bir qismi Allohning kitobini
Allah'ın kitabı Tevrat'ını arkalarına taşıdı ve onlardan tamamen yüz erdi. Ular xuddi Tevratning Allah'ın kitabı ekanligini asla bilmaydigandek his qildi. Yani Tevratning Allah'tan nazil bo'lgan kitob ekanligini bilib turib, ulardan yüz erib, ularning hukmlariga muvofiq bo'lmagan ishlarni qilganlik uchun o'zini nalan ko'rsatib, go'yo Tevratning Allah'ın kitabı ekanligini asla bilmagandek bo'ldi. Yuqoridagi so'zlarning mazmunida musulmonlarga alohida eskartish va inson ibratlik saboqlar bor. ayet. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان. Yahudiler Allah'ın kitabını yüz erdi. Şeytanlar, yani serkeşkinler ve hilgar mezgar insanlar Süleyman'ın padişahlığı hizmet kılıp tokuğan sihirli ergeçti. Hilgar, mezgar sihirgarlar Süleyman'ın padişahlığı müsü sihir bilen eğri turgan. Eğer onun özgünün közünü nakit kılmagan isim bulmuş idi, insanlar alvaslar ve kuşlar Süleyman'a ergeçmeyen ve onu boysunmağa buladı deyip Süleyman aleyhisselam'a sihirini müsbet verip bunu sihirgar dep atab hizmet yapmış etti. Allah Teala Süleyman aleyhisselam'ın şeytanlar tokup çıkan hem de o hürmetli peygamberge müsbet bergen sihirgarlık ve kutulaşını taklap namaktaydı. وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا. Süleyman hergizmi sihirgar ve kafir bolmadı. Lekin şeytanlar, yani Süleyman'a mushuk hikmetini saplab sihirga amal qilgan hilgar ve mezgar sihirgarlar kafir bo'ldi. يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ. Ani şu hilgar ve mezgar sihirgarlar insanlarni ozdirish ve ularning aqidalarini buzish uchun insonlarga sihirgarlikni ta'lim beradi. وَمَا أُنْزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ بِبَابِلَ هَارُوتَ وَمَارُوتَ وَمَا يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ حَتَّى يَقُولَا إِنَّمَا نَحْنُ فِتْنَةٌ فَلَا تَكْفُرْ. Babil'da Harut ve Marut isimli iki farishtaga sihirden hiçbir narsa nazil qilinmadi. Ular ikkisi eskilgi sihir üretmedi. Ta ki ular onunla biz faqat insonlarni sinashni istaydigan kuchni bilmiz. Shunga sen sihirga amal qilib kofir bo'lib ketgan deyishga muhtoj bo'lg'ay. Yahudiy şeytanlar Harut ve Marut isimli farishta osmondan Babilga tushib insonlarga sihirni ta'lim beradi. Ular insonlarga sihirni ta'lim berishdan burun balki so'zlarni aytib, ularni sihirni yuzimiz ketishdan ma'lum bo'lib deyishib tarixlarga tuhmat qildi. Yani qat'iy asli yo'q yolg'on so'zlarni to'qib chiqdi. فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ. Yahudiler ana shu şeytan sifatli mezgar sihirgarlar paydo qilgan sihirgarlik va kufr qilishdan er xotinning orasini ayiradigan narsalarni o'rgandi. فَيَتَعَلَّمُونَ kelimesi gramatik jihatdan yuallimun kelimesi bağlıdır. وَمَا هُمْ بِضَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ. Halbuki sihirgarlar Allah'ın iradesi ve takdirsiz hiç kimde sihir kılmışlardan ziyan zahmet yetkizemedi. وَيَتَعَلَّمُونَ مَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنْفَعُهُمْ. Sihirgarlikni öğrendikler özürge ziyan yetkizadigan hiç menfaat yetkizadigan ilimni öğrendi. Yani sihirgarlik ilmi dini ve ahiret hikayeti ziyanlık ilimdir. وَلَقَدْ عَلِمُوا لِمَنِ اشْتَرَاهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ. Yahudiler Tevrat'ta bayan kılıngan ayetin mezmununu şunu qat'i biletdikin, şeytanlar to'qib sihirni Allah'ın kitabıga tegishganlarga qiyomatda yaxshilikdan hech nasibi yo'q. وَلَبِئْسَ مَا شَرَوْا بِهِ أَنفُسَهُمْ.
لو كانوا يعلمون. Yahudilarning o'zining qimmatli kimsizlarning kiyishda qilmishlari nima degan yomon, nima degan ajablanarli ha? Ya'ni ularning Allohning kitobini tashlab sehrni o'rganishi oxiratning foyda manfaatini badilagan dunyoning ozg'ina foydalarini tanlashi nima degan yomon, nima degan ajablanarli ha? Agar ular o'zlarining bu qilmishlarining yomonligini bilgan bo'lsa edi, sehrni hargiz o'rganmagan va unga amal qilmagan bo'ladi. Ayet. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. Agar Yahudilar Allah'ın peygambergen ve onun kitabı Kur'an-ı Kerim'e iman keltirip Yahudi dininden ve sihirgelikten yüz örse, elbette Allah'ın dergahıdan ata kılmağa savap ular için en yaxşıdır. Eğer ular Allah'ın dergahıdan ata kılmağa savapdan yaxşılarını bildiğin bolsaydı, elbette yaman işlerini kılmağa bilir. Ancak bazı tefsir kitaplarda bu ayet kerimin tefsir işi to'xtalganda Marut ve ularning qilmishlari to'g'risida bir qism rivoyatlar qissalar zikr qilingan bo'lib, ular to'qilma ya yolg'ondan iboratdir. Bu to'g'rida ilgirgilardan naql qilingan rivoyatlar Yahudilar tarafidan to'qilgan asosi yo'q butunlay yolg'on rivoyatlardir. Yahudilar farislar va payg'ambarlarga tuhmat chapashni hargiz ehtiyot qilmaydi. Ularning payg'ambarlarga chaplagan tuhmatlarni aniq bilishni xohlagan kishi Tavratning beshidagi Takim, Yaratilish nomli bilimni o'qisin. Yahudilarning tuhmat va yolg'onlari biz musulmonlarning tafsir kitoblarida o'yg'ir darajada ta'sir ko'rsatgan bo'lib, ularning Isroiliyatlari, ya'ni Bani Isroil qavmiga oid to'qimlar bilan tilib tashdi. Demak, vaz nasihat, tabliq va tasavvuf qatorliq ilmlar haqida yozilgan asarlarimiz ko'p asosi yo'q xurofotlar xazinasiga aylandi. Shunga bilan bir qism kishilarimiz asossiz xurofotlarga aldanib talant va qobiliyatini zoya qiladi. Natijada So'rin va tarakalmat kishilarga aylanib qoldi. Maddi ve manevi, dini ve dünyavi, zahiri ve batini, yani yesirin barlık kabiliyetlerden mahrum kalgan bu insanlar akıbette Yahudiler'e okuyup kulluk ve mahkumluk yaşasına mecbur oldu. Bu tercihler Müslümanların Yahudiler'in tuhmetleri aldangalık sebebini yüzlerdi. Yahudiler bu tuhmet buhtarlar bilen yalğız biz İslam ahlinin emes ve Hristiyan diniğinin insanların aldık geldi. Ular bu tuhmet arkalık Hristiyanlarını İsa Aleyhisselam'ın dininden ayırıp ularını mescid takaya ve mezhebki dili etti. Harut ve Marut hakkındaki kısımlar yalgan bulgandek, tefsir kitaplardan Allah Teala insanlarını sıraş için Harut ve Marut isimli tarihçinin yerini çıkırıp, yargı sihir özgüsünü duyurdu ve yazılan kısmını doğruda bilişti ve onun işmişti bulmaydı. Çünkü ularının sözlükçü bulganda, ayetin bazı cümlelerinin mezmununu dahil edip, Alemlerden perverdigari Allah Teala'nın bendilerine kendi nasihat kılıçlıklarıyla layık enes hükümler. Tarihçilerinin masumluk sıfatlarına münasip enes kılmışlar. Allah Teala'nın zatığa ve tarihçilerine nispet verilip kaldı. Mana bu illetler tefsirçilerinin mezkur kısımlarını kabul kılışını men'i kıldı. Bu ayetin tefsiri hakkında Keşfül Bayan namlık eserde tefsiri toxtaldım. 1. ayet. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا رائنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. İman keltirgen zatlar, Allah'ın peygamberine ra'ina binalar, unzurna binalar ve Allah'ın hükmüne kubul kılış niyeti bilen kulak tutmalar. Allah'ın peygamberini temsilip, peygamberlikini inkar kılışlar için mevculik ve elemlik azaplardır. Ra'ina demek halimize ra'y kılgın, aldıratmayı küçüktürgün demektir. Ra'ina kelimesi Yahudilerden tilide beşmen ve hakaretin bildirgen sözüdür. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerine Kur'an-ı Kerim'den bazı ayet yaki bazı meselelerini talim verdiğinden, ular o ayet yaki meselelerini tuluklar elbismesiyle Allah'ın peygamberi ra'ina diyecek. Ularning bu kelimenin istiqarıcı, bizga ta'lim bergan ayet ve hükümlerini tutuqlab elib, tutuq tushunib bo'lg'ucha bizning hayimizni rioya qilib tutgan deyishni iborat edi.
Tüm niyetlik Yahudiler bu fırsatını ganimet bilip öz tillerinde hakaret ma'nosini ifadeleyen bu kelime bilen Allah'ın elçisi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e hitap kılıp başladı. Şunun için Allah Müslümanlarını mezkur kelime bilen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e hitap kılıp tutup, onun ornuna o kelime bilen ma'andaş bulgan unzurna, yani bir mesajlarının diyen kelimenin içerisine buyuran. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e Ra'ina kelimesi bilen hitap kılıpını teşkişmek sebebi, meyli bu vaka bulsun, meyli başka bir sebep bulsun, Allah Teala müminlerden bu kelime bilen yani hürmetli Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den hürmeti ve mertebesi layık olmayan başka bir kelime bilen ona hitap kılıçını yaptırmalık için ularını ondak nalayık kelimeler bilen hitap kılıçını teşkan. Allah Teala özünün maksat ve müddasını hamdini yaxşı bilmesidir. 8. ayet ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Ahli kitaptan kufrun tanıgan kişiler ve müşrikler sizlerge Peygamberler tarafından hiçbir yaxşılıkның yani vahiyinin nazil buluşunu yaptırmaydı ve xalamaydı. Allah Teala rahmetini yani vahiy ve peygamberlikini özü xalagan bandisiga ata qildi. Allah Teala ulug' iltifat ve katta nimet egisidir. 6. ayet ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. Qachonki bandalarning manfaati va foydasi uchun vaqtning taqozosi ko'ra biror oyatni nasx qilsak, ya'ni amaldan qoldirsak yoki uni unutildirsak, ya'ni dillardan ketirib olsak, bandalar uchun u oyatdan betroq foydali biror oyatni yoki nasx qilingan oyatning o'qishini nozil qilish. Nasx kelimasi arab tilida yo'q qilish, yetkazib degan ma'nolarni ifodlaydi. Ya'ni bir narsani o'rnini ko'tarib yo'q qilish va uni o'rniga boshqa bir narsa qo'yish nasx deb ataladi. Keyingi narsa mansux qilg'uchi, avvalgi mansux bo'lg'uchidir. Ulamolarning atamasi bo'lsa, nasx shar'iy bir hukmni ulardan keyin kelgan bir hukm bilan amaldan qoldirishi ko'rsatadi. Nasxni aqliy jihatdan durust va amaliy jihatdan yuz berganligiga barliq islom olimlari ijmo qilgan. Yahudiy olimlar bo'lsa shariatlarda nasx va o'zgarishni yuzini qabul qilmaydi. Aytishga uni inkor qildi. Ular bu haqda asossiz kitobsiz fikrlarni bayon qildi. Ulug' Alloh barliq misollardan pokdir va oliydir. Biroq ular Allohni insonga o'xshaydi. Ular navoda biz nasxni durust deb, go'yo Alloh taolo boshqa bir hukmni qilgan, u hukmning ma'lum mazmundan ijro qilinmasligini bilgan. Chunki u hukmning o'zgartirishini taqozo qiladigan ahvol yuz berganda, shu ahvol qarta burungi hukmni amaldan qoldirgan va o'zgartirgan bo'lib qoladi. Bundoq bo'lish xatodir, rad qilindi deydi. Biz islom ummatining qarshida shariatlarning nasx va o'zgarishi muayyan hikmatlar tufayli yuz Bunun aqliy va naqliy dalillari bor. Bandalar uchun shariat bekitishdan maqsad ularni moddiy va ma'naviy jihatdan baxt saodat yo'liga yetaklash. Buni qo'lga keltirish uchun ularga yo'l ko'rsatishdir. Bu bo'lsa bandalarning o'z ahvoli, iqtidori, mijot xarakteriga qarata har turli hukmlarga mahkam e'tilishi bilan amalga oshirgan bo'lg'achqa, zamon va makonning farqli bo'lishiga aytib, ularning ahvoli, mijot xarakteri va iqtidorining farqli bo'lishi tabiiy ahvoldir. Shuning uchun hamma narsani bilib turuvchi va barliq ishlarni hikmat bilan qiluvchi yagona Alloh har qavmga o'zining ahvoli, tarixiy sharoiti va mijot xarakteriga muvofiq kelgan hukmlarni belgilagandir. Mazkur omillarning farqli bo'lganligi sababidan ba'zi hukmlarning o'zgarishi tabiiydir, chunki bu ish hikmatga muvofiqdir. Masalaga bu nuqtadan nazar qiladigan bo'lsak, shariy hukmlarni bemorga beriladigan doriga o'xshatish mumkin. Mahir tiyib davolashda bemorning mijozi, zamoniy va makoniga qarata dori beradi. Vaqtning taqozosi qarata dori va g'izoni o'zgartirib turadi. Mahir tiyibning bemorni davolashdagi bu ishi qandoq foyda manfaatga muvofiq bo'lsa,
barlıq kainatning sirlarini bilib turg'uchi, hamma narsani biluvchi va barliq ishlarni hikmat bilan qiluvchi Alloh taoloning sirli hukmlarini bekitishda bandalarning foyda manfaatiga rioya qilishi, ularning zamoniy va makoniy mijoz va xarakterining farqli bo'lishiga aytib, hukmlarning bir qismini o'zgartishi yoki burungi hukmlarni tamoman amaldan qoldirib, yangi hukmlarni belgilashi intayin tabiiydir. Demak, zaman va makonning farqli bo'lishiga, insonlarning shu zaman va makondagi ahvollariga ko'ra shariatning shaxsiy hukmlari o'zgarib turadi. Shuning uchun Musa alayhissalomga Tavrat nozil qilindi va Musaviy shariat barliq keldi. Shunaqla Isa alayhissalomga Injil nozil qilindi va Isaviy shariat barliq keldi. Ama oxirida Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ga Kur'an-ı Kerim nazil qilindi va butun olamda Muhammadiy shariat barliq keldi. Aslida barliq payg'ambarlar dinning asosiy prinsiplarida ittifoqdir. Ammo shariatning shaxsiy hukmlarida ittifoq emas. Aksine ular bir-biridan farqli shariat va hukmlar bilan ajratilgan. Barliq insoniyatning din asoslarida ittifoq bo'lib, shariy hukmlardan nasxning berganligi Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinde aniq ve ro'shan bayon qilingan. Allah Teala Surada mundaq deydi: "Şer'a lekum mined-dini ma wassa bihi Nuhan vellezina awhayna ilayka ve ma wassayna bihi İbrahim ve Musa ve İsa أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه." Allah sizlarga dindan Nuhga tavsiya qilgan narsani, ya'ni Muhammad alayhissalomga biz vahiy qilgan narsani, Ibrohimga, Musaga va Isoga biz tavsiya qilgan narsani bayon qildi. Sizlar dinni barpo qilinglar, dinda kafirlik qilmanglar. Mana bu oyat karim Sardorimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam Sardorimiz Muhammad sallallohu alayhi ve sellem, Nuh aleyhisselam, İbrahim aleyhisselam, Musa aleyhisselam, İsa aleyhisselam qatorliq ulug' va katta payg'ambarlarning hammasining bir dinda ekanligini bayon qildi. Halbuki islom dinidagi din kalimasi har dinning o'zgarmas asosiy deb atalgan e'tiqodlarga qaratiladi. Barliq payg'ambarlar ittifoq bo'lgan. O'zgartishga almashtirishni aslo qabul qilmaydigan din bo'lsa, Allah Teala'nın barlığı ve birliğiyle cezmen itiqat qilish, ibadet ve benizlikni faqat Allah Teala işiyle ada qilish, shundoqla Allah'a tariflerge, ilahi kitaplarga, Allah Teala tavsiye edilen peygamberlerge ve ahiret gününe iman keltirishga ibarettir. Mana bu asoslar dinning asla ixtilof yuz bermaydigan asoslaridir. Ammo farqli dinlardagi farqli shaxsiy hukmlar shariat deb ataladi. Nas faqatla shariy hukmlarda turadi. Mazhab imomimiz Abu Hanifa rahimahulloh mundaq dedi: "Bilginki, barliq payg'ambarlarning dini bir, shariati farqli edi. Shu sababdan din o'zgarmaydi va o'zgartirilmaydi. Ammo shariat ba'zida o'zgarib turadi." Mana bu tadqiqot va isbot natijasiga asosan islom ummatining qarshisida nasxning yuz berganligi isbotlandi. "Ma nansakh min ayatin", ya'ni bir oyatni nasx qilsak degan bu oyatning mazmuniga asosan ulamolar Qur'oni Karimning oyatlarida nasxning yuz berishi yoki bermaslik haqida ixtilof qilgan bo'lib, ko'p sondagi ulamolar, fiqhshunoslar va tafsirshunoslar Qur'onda nasxning yuz berganligini o'tirib qo'ydi va buningga mundaq bir nechta dalilni keltirdi. "Ma nansakh min ayatin" degan oyat va Qur'oni Karimning nasx qilinganligiga dalolat qilgan boshqa oyatlardir. Lekin tafsirshunoslardan Abu Muslim Muhammad ibn Bahr as-Sihani Qur'onda nasxning yuz berganligini inkor qiladi. Shuningdek, keyingi asrlarda yashagan tadqiqotchi olimlarmi Qur'oni Karimda nasxning yuz berganligini inkor qildi. Ularning fikri to'g'ridir, shunaqmi to'g'risini Alloh taolo hammadan yaxshi bilibdir. Nasxga qoyil bo'lgan Qur'oni Karimda nasxning yuz berganligini ilgari surgan ulamolar va tafsirshunoslar bu haqda chekdan oshgan haddan ziyod mubolag'a qilgan. Hatto ular Qur'oni Karimdagi go'zal axloqqa buyuradigan oyatlarni, ya'ni
Va'fu anhum wasfah. Bularni afu qilgin, kechirgin. Firmayda 13. ayet. Khuzil afwa wa'mur bil ma'ruf wa'rid 'anil jahilin. Fi A'raf 199. ayet. Abuna dostdan yaxşılıqı buyurgan nadallar bilan tang bo'lmagan degan qo'shiq oyatlarni. Naqla la ikraha fid-din. Din zo'rlash yo'qdir. Sur Baqara 256. ayet degan oyatni qilik oyati kafirlarga qarshi urush qilishga buyurilgan oyat deb atalgan. Va qatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa. Sur Tavba 36. ayet. Müşrikler sizlerge birlikte hücum kılganda sizlerin ulara karşı birlikte uruş kılınlar degan ayetning nasx qilinganligini ilgari surdi. Meşhur tafsirchilardan Ibnul Arabi Qur'oni Karimda kafirlarni advo qilish va ularning yomonliklariga parvo qilmaslik to'g'risidagi barliq oyatlar qilich oyatiga nasx qilingandir. Qilich oyati 124 oyatni nasx qilgan degan. Jaloliddin Suyuti uning bu so'zini İtqan fi ulumul Qur'an namlı əsrdə zikr qılған. Lekin özü bundaq ziyada mübaliğ qılğışlarını yaptırmağan. İmam Suyuti İbnül Arabi'nin sözünü naql qılıb bilğandan keyin Qur'on Karimdə nasx qilingan faqat 20 ayet var deydi. Mening bu so'zlarni yozishga maqsadim avam xalqni ogohlantirishdan iboratdir. Arab tilini biladigan ilm ahlilari bo'lsa, arab kitoblarida yozilgan nasx farisli so'zlarni ko'rib o'zining fikriga muvofiq kelganini qabul qilish bo'ladi. Lekin avam xalq qarindoshlarimiz arab kitoblardan tarjima qilingan farscha va uyg'urcha ya'ni turkcha ya'ni uyg'urcha kitoblarga falon oyat bilan nasx qilingan yangi o'xshash so'zlarga qat'iy e'tibor qilmaslik kerak. Chunki bu asosiy so'zlardir. Navoda bularning mushundaq asosiy so'zlarga e'tiborga olganda musulmonlar Qur'ondan hukm ko'tarilib ketgan, hukmidan xoli bir yurish quruq oyatlarni o'qib yurgan bo'ladi. Bularning bu xildagi so'zlari Qur'on Karimning sha'niga va uning ulug'ligiga da'vo etilishga sabab bo'lganligini o'ylab ko'rish kerak. Halbuki Qur'on Karimning hukmi qiyomat kuniga davomlashadi. Qur'on Karimning hukmlari vaziyat shakllanganda va vaqt kelganda ijro qilinadi. Haqiqatlarning izimizdan biz yetadigan foydasi Alloh taolo tarafidan nozil qilingan oyatlarning ba'zisi nasx qilingan bo'lib, uning hukmi va tilovati birlikda amaldan qoldirilgan. Onun o'rniga haydizini o'zgarmaydigan qat'iy hukmlarni o'z olgan oyatlar nozil qilingan. Qozi Abu Bakr ibn al-Arabi bu haqda Al-Intisar nomli asrida tashlab bunday dedi. Bizning tanlagan yo'limizga ko'ra hech shaksiz deyaptiki, Alloh taolo hurmatli payg'ambarga nozil qilgan ulug' oyatlarning yozilishini buyurgan. Muqobilsiga jamlangan nozil bo'lgandan keyin oyatlari nasx qilinmagan va tilovat amaldan qoldirilmagan ulug' Qur'on mana musu Qur'onning o'zidir. Osman radhiyallohu anhuning mushafi deb tanilgan Qur'on dal mana musudir. Bundan hech shubhasiz haqiqat ayon bo'ladi-ki, shu topda Qur'on Karimda mavjud bo'lgan oyatlar tilovati nasx qilingan oyatlarning o'rniga nozil qilingan oyatlardir. Ya'ni Alloh taolo nasx qilgan bizga noma'lum oyatlarning o'rniga shu topda biz biladigan lafziy va ma'nisi mutawatir Qur'on oyatlarini ato qilgan. Şuna kolumuzdaki Kur'an'da mensup kılınan ayetlerden bir ayet yoktur. Bana bu hakikati binaen مَا نَنْسَخْ مِنْ آيَةٍ أَوْ نُنْسِهَا نَأْتِ بِخَيْرٍ مِنْهَا أَوْ مِثْلِهَا diyen ayetinin mənisi mündəxtiridir. Qazanki biz birer ayetin nasıl kılsak, yani onun hükmü ve tilavetini əməldən qıldırsak, yoki onu ümmetki fikirle öndürdürsek, yani ulardan dillerden kötürvetsek, onun o'rniga onundan yaxshi ayetini, yoki onun o'xshishini Qur'onda keltirib kerak. Demek bunundan şunu düşünüyoruz ki Qur'onda mansukh qilingan ayet yoktur. Bu Müslim مَا نَنْسَخْ مِنْ آيَةٍ qachonki biz birer ayetni nasx qilsak degan ayetdan Tavrat va Injilning oyatlari ko'zga tushiladi degan. Qozi Abu Bakr ibn al-Arabiyning fikridan Qur'on Karim nozil bo'layotgan majlisda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning nozil qilinib, keyin hukmi oxirlashganligi uchun hukmi va tilovati amaldan qoldirilgan oyatlarning ko'zga tushiladiganligini tushunib biladi.
ما ننسخ من آية qachoniki biz biror oyatni nasx qilsak deganni shu oyatning daliliga asosan mansux qilib so'zlargan. Lekin mansux qilingan oyatlarning hukmi va tilovati o'z vaqtida amaldan qoldirilib, uning o'rniga mansux qiluvchi oyatlar nozil bo'lgan va qiyomatgacha boqidir. Demak, Qur'onning ikki muqovasi orasida to'plangan oyatlar ichida hukmi mansux qilingan bir oyat yo'qdir. Barliq oyatlarning hukmi qiyomatgacha boqidir. Shunoslarning qarshidagi mansux tushunchi faqat xususiylashtirishdan iboratdir. Tavfiq va hidoyat Allohdandir. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. Allah Teala'nın hamma ishni qilishga qodir ekanligini bilmadingmi? Shu jumladan zamonning taqozosiga ko'ra nozil qilingan bir qism oyatlarni mansux qilib, uning o'rniga banilarning ahvoli va sharoitiga qarab ularning diniy va dunyoviy foyda manfaati uchun boshqa oyatlarni nozil qilishga qodirdir. 7 oyat. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض. Osman ve Cümle'nin padişahlığı her neyse kadir Allah kılı hasıkçılıkını bilmedinmi? Yani cezmen bilişenler gerekli. Hemmeye kadir Allah, Osman ve Cümle'nin ilgisi bulganlık için, özünün ilgidarçılıkları için mertebe, mümin iradı kısa, şunu kısıkı ayet kadirdir. وَمَا لَكُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ مِنْ وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ. Sizlerge Allah'tan başka fayda menfaat yetkizdiğen ne birer dost, sizlerden ziyan zahmetini ketirip yetkizdiğen ne birer yardımcı yoktur. 8. ayet. أَمْ تُرِيدُونَ أَنْ تَسْأَلُوا رَسُولَكُمْ كَمَا سُئِلَ مُوسَى مِنْ قَبْلُ. Bunundan ilgirki zamanda Musa'dan sual sorulgandek, sizlermi peygamberlerden sual sorasını irad kılmışlar. وَمَنْ يَتَبَدَّلِ الْكُفْرَ بِالْإِيمَانِ فَقَدْ ضَلَّ سَوَاءَ السَّبِيلِ. Kimki imanı kufra kılsa, yani iman yolu bedilge kufri yolunu kalırsa, onda kişi cezmen doğru yolunu azgan buludu. Yani kimki vücudu yazılgan tövme kubul kılıç kabiliyetini imanı kubul kılıç işletmeyi, imanı ornuğa kufrunu kubul kılıç işletse, onda kişi cezmen hakikat yolunun azgan buludu. 9. ayet. وَدَّ كَثِيرٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يَرُدُّونَكُمْ مِنْ بَعْدِ إِيمَانِكُمْ كُفَّارًا. Ahli kitabning ko'pinchisi sizlar mu'minlarni iymon etib bo'lgandan keyin iymondan qaytirib kofir qilishni orzu qiladi. حَسَدًا مِّنْ عِندِ أَنفُسِهِمْ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُمُ الْحَقُّ. Mazkur la'natlarning sizlarni iymondan qaytirib kofir qilishni orzu qilishi tabiatida yaratilishidan mavjud bo'lgan hasad sababidir. İslamning haqiqiy, Qur'onning chinligi va islom payg'ambarining rasululigi ularga ochiq oshkora isbotlangandan keyin ular hasad qilishdi. Oyatning ma'nosi ey mo'minlar, ahli kitobning ko'pinchisiga islom dinining haqiqiy ro'shan dalil va oshkora mo'jizalar bilan isbotlangan. Va sizlar mo'minlarning iymoni tushungandan keyin ular sizlarning iymoninglardan qaytirib kofir qilishni ko'zlaydi degan istiladi. فَاعْفُوا وَاصْفَحُوا حَتَّى يَأْتِيَ اللَّهُ بِأَمْرِهِ. Lekin sizlar bu haqda toki Allohning amri kelguniga qadar mazkur islom dushmanlarini jazolashdan voz kechib, ularni afv qilinglar, ularga malomat qilish va koyishdan yuz o'ringlar. İnnalloha ala kulli şeyin qadir. Şüphesiz Allah Teala hamma narsaga qodirdir. Mazkur la'natlardan intiqom olishga albatta qodirdir. Belgilangan vaqt kelgan chog'da ulardan cho'qim intiqom oladi. 10. oyat.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. Fərz namazlarını tədil ərkanları bilən öz vaxtında ada qılınlar. Meylanlarının zakatını bilənlər, yaxşı əməllərdən qandaqlı əməlini özünlərinin fayzisi üçün axirətgə özünlərdən ilgili edəsənlər, onun savabını əlbəttə Allah'ın dərgahında tapdılar. Allah Teala haqiqatan sizlərinin barlıq işlərinlərini görüb turğusudur. Bəndilərinin əməllərini hərgiz zayi qılətməydi. Allah Teala'nın İnnəllaha bimə ta'amaluna basir. Allah Teala haqiqatan sizlərinin barlıq işlərinlərini görüb turğusudur degan sözü Müslümanlar üçün xüsusi səbəb bolğanidək kafirlər üçün agahlandırışdır. 111. ayet. وَقَالُوا لَنْ يَدْخُلَ الْجَنَّةَ إِلَّا مَنْ كَانَ هُودًا أَوْ نَصَارَى. Əhl-i kitabdan ibarət Yahudi və Xristiyanlar cənnətə Yahudi dinində yoki Xristiyan dinində bolmagan kişilər hərgiz kirəlməydi deyişidir. Tilka əmaniyuhum. Bu ularning o'rinsiz armonidir. Ya'ni hech bir dalil isbot bo'lmasdan aytilgan bu so'z ularning quruq orzularidir. Ya'ni Yahudilar jannatga Yahudi diniga ishonganlar hərgiz kirəlməydi. Çünki qabul qilinadigan va e'tiborga erishadigan din faqat Yahudi dinidir deyishidir. Xristiyanlarmı cennetke Xristiyan diniga ishongan kishilarga kirdi. Boshqa dinga ishonganlar hərgiz kirəlməydi. Çünki Allah Teala'nın dərgahida qabul qilingan din Xristiyan dinidir deyishdi. Sonra Allah Teala ana shu ikki qavmning da'volarining yolg'on ekanligini bayon qilib, "Tilka amaniyuhum." Bu ularning o'rinsiz armonidir degan. Demak, bu da'vo ularning hech bir dalil fakti yo'q Yahudi armonlaridir. Ondan Allah Teala ana shu ikki qavmning mazkur da'vosining yolg'onligini bayon qilib nima deydi? قُلْ هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. Ularga aytqinki, agar da'voyinglarda rostli bo'lsanglar, qani amsa dalil isbotlaringlarni keltirib beringlar. Chunki bir narsani da'vo qilgan kishining da'vosini isbotlashdan boshqa chorasi yo'qdir. Biroq bularning da'volariga dalil isbot bo'lmaganligi uchun bu da'volar yolg'ondir, asossizdir. Bir yerda mundaq deyiladi. Kimki biror narsani ta'kidsiz da'vo qilsa, uning da'vosi inoratsizdir. 13. ayet. فَلَا مَنْ أَسْلَمَ وَجْهَهُ لِلَّهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ فَلَهُ أَجْرُهُ عِندَ رَبِّهِ وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Hüküm ehli kitabının etkinlik emasdır. Aksa dalil faktidan isbotlangan hüküm shuki, kimki yaxshi amal qilish bilan birga o'zini yoki inson nafsini Alloh uchun xolis qilsa, uningga Parvardigorning dargohida yaxshi amalning mukofoti uchun va'da qilingan ajr va savob bordir. Ularga oxiratda hech bir qo'rqinch yo'qdir. Ular dunyoda o'zidan judo bo'lgan suyimli narsalardan ayrilib qolganligi uchun hargiz qayg'urmaydi. 113. ayet. وَقَالَتِ الْيَهُودُ لَيْسَتِ النَّصَارَى عَلَى شَيْءٍ. Yahudilar, Hristiyanlar din içinde yıkanmak doğru ve işinci söz emektir deyişidir. وَقَالَتِ النَّصَارَى لَيْسَتِ الْيَهُودُ عَلَى شَيْءٍ. Hristiyanlar mı? Yahudilar din içinde yıkanmak doğru ve işinci söz emektir deyişidir. وَهُمْ يَتْلُونَ الْكِتَابَ. Halbuki ehli kitabın ibaret bu iki kayıpından her ikilisi özleri nazil kılınan kitabını okuydu.
كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم. Shuningdek, kitobni bilmaydigan nodon kishilarmi Yahudiy va xristianlarning bir-biri haqida aytgan so'zlariga o'xshash so'zlarni aytdi. Ya'ni Allohning kitobidan xabarsiz nodon kishilar har davr, har zamonda din ahli haqida bular din to'g'ri yo'lda emas deyishgan. İlgiri o'tgan ummatlarning odatlarimi payg'ambarlar haqida sen din ishida to'g'ri yo'lda emassan deyishdan iborat bo'lgan. Masalan, Nuh alayhissalomning qavmi unga mundoq degan: إنا لنراك في ضلال مبين. Sur A'raf 60. ayet. Biz seni hakikaten roşan gumrahlık görürüz. وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. Bizden sizlerden hiç kandak atışısından yok. Belki sizlerin yalgancı deyip olayımız. Sur Hud 27. ayet. Ad kavmi Hud aleyhisselamı mullah degenligi. إنا لنراك في سفاحة وإنا لنظنك من الكاذبين. Biz seni hakikaten ahmak hesaplayız. Biz seni elbette peygamberlik davayanda yalgancılar değil de kumak kılırız. Ayetki mezkur cümleyi keltirişten maksat ahli kitapka qattiq kayıs ve malamet kılış içindir. Buna sebebi ki ular o'zlariga berilgan ilmdan, shunaqla samoviy kitob Tavrat va Injilning mazmunidan vaqif bo'lgandan keyin o'zlarini ilm va kitobdan qilcha xabari bo'lmagan nodon gumroh qavmning qatoriga kirgizib qo'ygan. Demak, mutasassiblik va taqlid qilishdan maydonga kelgan nodonlik insonni ana shundoq johillarning eng tuyan tabiqasiga tushirib qo'ydi. Allohu yahkumu baynahum yawmal qiyamati fima kanu fihi yaxtalifun. Kıyamet günü Allah Teala mazkur iki kavim otursa din içinde ıslap kılışkan mazkur toğuz sözünü çıkardı. Yani Allah Teala ulardan biz hakkın işsiz bilmeyiz, bizden tutqayırımız doğru ve işlemsiz yoldur diyen davalarda yolgan çıkarıcını ispatlap, cennetli kimden layıqlığını, cehennemde kimden kırdıqalıqını ölçüp aşağı kırdı. 114. ayet. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها. Allah'tan mescidinde Allah'ın namına zikir kılınışını men yapılan. Ona mescidini veyran kılışka, ibadetten boş ve hali koyup uğrayan kişinin zalim kim var? Yani şimdi sizin zalimliktir var mı? Dünyadaki zalimler içinde ana shundoq zalim hech kim yo'qdir. Tafsirshunoslarning fikri bo'yicha aytganda, garchi bu oyatning nozil bo'lishiga bir necha sabablar sabab bo'lgan bo'lsa-mu, lekin e'tiborga ilinadigan lafzning umumiyligidir. Demak, haqiqat shundoq bo'lg'achqa, yer yuzidagi masjidlardan qaysi bir masjidda namoz ado qilishni va Allohning yer etishini ma'ni qilgan kishidan zolim odam yo'qdir. أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. İbadet kıldıgan kişilerini Allah'ın mescidini tutup, onun mescidini harap kılıp uğrunduğun yani şu guruhun bunun için Allah'ın mescidini korkmayı ve anış kılmayı kirişli dürüst emektir. Der hakikat Mescid satış bulup Müslümanlarına sansı etki ve izzet hürmeti yuqur talliyi çıqqan çağda müşrikler mescidi haramı kirişte cahil kılalmıgan idi. Lahum fid dunya khizyun ve lahum fil ahireti azabun azim. Ularga dünyada qattiq rəsvalık, ahirette naitsin azab var. Ondan sizlerinin zulümleri nəhayət eğir bolğaçqa ahirette tartılğan azablarını nəhayət eğir və qattiq kılıdır. 115. ayet. وَلِلَّهِ مَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ وَاسِعٌ عَلِيمٌ.
Мәşriq bilan Мәғриб Аллаһ Тааланың мөлкидер. Sizlar qaysi tarafga izlansanglar, bu taraf Alloh Taologa itoat, ibodat qilish tarafidir. Alloh Taoloning mag'firati haqiqatan kengdir. Alloh Taolo bandalarining niyatini haqiqatan bilib turg'usidir. Yoki oyatning ma'nosi Alloh Taoloning rahmati haqiqatan kengdir. Bandalarga rahmatining kengligi jihatidan osonlikni iroda qiladi. Bandalarga qiyinchilik kelgan chog'da Alloh Taolo ularga ruxsat yo'lini buyurib berdi. Bu bandalarga foydali va xayrli ishlarni bilib turadi deganlikdir. 16. oyat. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. Yahudiler, Hristiyanlar ve Arap müşrikleri Allah özü peyda kılgan məxluqlardan bəzisini balı qılıb aldı deyişdi. Məsələn, Yahudiler Uzayr aleyhisselamını Allah'ın oğlu deyişdi. Hristiyanlar İsa aleyhisselamını Allah'ın oğlu deyişdi. Arap müşrikleri Parislerini Allah'ın kızları deyişdi. Allah da birer məxluqni balı qılıb ilişkin taktı. Akısı, asmaz zirmindeki barıq nəslər həmmini yaratıcı, həmmini qadir Allah'ın mülki ve məxluqudur. Bu cümleden Uzayr aleyhisselam, İsa aleyhisselam ve Parisler barlıq məxluqatlarını yoxsun başlayan. Barlıq kainatdan yüzəni ilgisi bolğan Allah'ın mülki ve məxluqudur. Asman yazımındaki barlıq nəslər haqiqi ilgisi bolğan Allah Taala'nın hükmüzü boysunudur ve onun iradesi ve takdiri boyunudur. 17. ayet. بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. Allah Taala kökünü ve yerini okuşu yok haldan, yoksun peyda kılmışıdır. O kaçaniki birer nersini peyda kılışını irade kılsa, bol da buyruk kılıdı ve o istemezdir buyrukunu anlayan zaman derhal mevcut kılıdır. Yani Cenab-ı Allah peyda kılışını irade kılgan nersiyye peyda bol deydi ise, o nersi derhal peyda kılıdır. 18. ayet. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. Müşriklerden hiç neresi bilmediğin adamları Allah niçin bizi seçmedi. Yani bunun Allah'ın elçisi işgalliğine bize haber vermedi. Yoki niçin şunun rast peygamber işgalliğini ispatlayacağın birer takipini bizi keşfetmedi deydi. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم. Şuna oxşaş, bu nadallardan ilgiri ötken ümmetlerinin nadalları mı? Ularının sözlüğü oxşaş söz qıldı. Təşəbəhat qulubuhum. Bu nadallarının dilləri qıtırlıq, təşirəklik və mümkün bulmadığan üçün tələb qılış. Cəhətlərdə ularının dilləri oxşaydı. Əgər bu nadallar bilan ilgiri ötken ümmetlerinin dilləri bir-biriga oxşaş bolmuş idi, əlbəttə ularning aytayotgan xato və o'rinsiz so'zlari bir-biriga o'xshash bo'lmagan bo'ladi. Chunki til dilning tarjimonidir. قد بينا الآيات لقوم يوقنون. Biz haqiqatni istindigan qavm uchun oyatlarni bayon qildik. 19. ayet. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. Biz seni hakikaten iman ve taat ibadetinden bulganlarga cennetin husnu şeref verdik. Kufri ve asilikni tanıganlarını dozak bilen agahlandırış kılıp mucize ve paketler bilen öğrettik. Sen üzünge vahiy kılıngan husnu şeref veriş ve agahlandırış ayetlerini ümmetinde yetkizdiğin için
Cezaqqa layiq bo'lgan kafirlarning kafirlik va osiylikda jahillik bilan teng turib olganligidan mas'ul emassan. Yani senden ayşe bedbaxtlar nima uchun iymon keltirmadi deb so'ralmaydi. Chunki sening vazifang haqiqatni yetkazishdir. 20 oyat. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. Sen Yahudi ve Hristiyanların milleti ve dinine ergeçmeyken, ular senden herkesine razı bulmaydı. Onlara etkinken, doğru yol fakatla Allah'ın hidayeti, yani Allah gösterdiğin yol İslam dinidir. Çünkü sen izinde ilimdin. Yani vahiyeti ibaret Kur'an-ı Kerim sözüdünken, gumrahlarının hayızır ayışı kaydınsan, şimdi Allah'ın azabını kutkulduğun hiçbir yardımcı ve nusret adaklığı yoktur. 21 ayet. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. Biz mübarek kitap hata kılgan kişiler onu ulug' sha'niga loyiq ravishda tilovat qildi. Ya'ni Allohning kitobi deb haq bilib, kalimalarga rioya qilib, ma'nosini o'ylab, buyruqi bo'yicha amal qilib tilovat qildi. Bu kitobga faqat shu sifatlarni o'zlashtirgan insonlarla haqiqiy ravishda iymon keltirdi. Kimki u kitobni inkor qilib, uni kofir bo'lsa, diniy ishlarda ziyon tortishlar faqat shular bo'ladi. الذين آتيناهم الكتاب Kimsizin kimlerden kötü tutulduğanlığı toğuzda tepsirşinaslar iki xil ihtimallıqni zikr qilgan. Birinci xil ihtimallıq bu ki, ulardan ahli kitobning müminleri kötü tutuldu. Çünkü ular Tevratning hükmüne amal qiladi. Tevratda Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin sifatları bayan zikr qilingan ayetler bulup, ular u ayetlerge Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iman keltirdi. Bu qarashni İmam Tabari İbn Zeyd'den naql qilgan. İkinci xil ihtimallıq bu ki, الذين kelimesinin müminler el-kitab kelimesinin Kur'an-ı Kerim keltirdi. Bu qarashni İmam Tabari Qatadadan naql qilgan. İmam Tabari bu iki qarashni naql qilgandan keyin bunday dedi. İbn Zeyd'den rivoyat qilingan qarash Qatadadan naql qilingan qaraganda to'g'ri yiqiraqdir. Chunki oyatning bosh oxirgi siyaqi bu ehtimollikning to'g'ri ekanligini dalolat qildi. İmam Tabari yana yatlunahu haqqa tilavati oyatining tafsiri haqida to'xtalib, salaf olimlardan naql qilingan uningga haqiqiy ravish ayshi degan ma'noni nurg'un sanatlar bilan sahoba va tobiinlardan naql qilgan. Salaf olimlari o'zlarining uningga haqiqiy ravishda amal qiladi degan tafsirini bunday tushundirdi. Ular Qur'on Karimda halol deb belgilanganlarni halol deb biladi, harom deb belgilanganlarni harom deb biladi. Ular Qur'on Karimdagi hamma narsaga haqiqiy ravishda amal qiladi. Demek salaf olimlarining qarashlariga ko'ra Qur'on Karim nishoniga loyiq va haqiqiy ravishda tilovat qilishdan maqsad Alloh taolo Qur'on Karimda halol qilgan narsani halol, harom qilgan narsani harom deb isbot qilib, uningda bayon qilingan barliq buyruq va cheklimlarga, adab axloq prinsiplariga talabga loyiq ravishda amal qilish ko'zda tutiladi. Bunday bo'lganda أولئك يؤمنون
به. İşaret almışlar göre Kur'an'da halal kılıngan narsalarni halal, haram kılıngan narsalarni haram deb ispat qilgan. Uningda bayon qilingan buyruq va cheklimlarga ishonmoqla, go'zal axloq va oliy sihat prinsiplariga Qur'onning qilibi bo'yicha amal qilgan kishilar Qur'onga iymon keltirgan bo'ladi. Bu amallarni qilmaganlar bo'lsa, وَمَنْ يَكْفُرْ بِهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. Degan oyatning mazmuni bo'yicha Qur'onga kofir bo'lgan inkorchilar guruhi bo'lib, dunyo va oxiratda har jihatdan ziyon tortgan bo'ladi. Bu yerda Qur'onga amal qilishning naqadar ahamiyatli ekanligi ifodasidan, kimki Qur'onga haqiqiy ravishda amal qilmasa deyishning o'rniga, kimki Qur'onni inkor qilib, unga kofir bo'lsa degan ibora ishlatilgan. Bundan maqsad Qur'onga amal qilmaganlarning asli qilmishining intayin og'ir gunoh ekanligini bayon qilishdir. İslam ümmetining Qur'oni Karimga haqiqiy ravishda iymon keltirgan har bir a'zosi bu tushunchani davomli eslatib turib, har zaman ogoh bo'lishi vojib va lozimdir. 123 oyat. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. يا بني إسرائيل Meni kerim inam qilgan ne'matlarimni yodinglarga keltiringlar. Shunaqla ajdodinglarni o'z zamonidagi barliq odamlardan ustun va fazilatli qilgan in'omimni yodinglarga keltiringlar. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. Shunda qo'rqinchli bir kunning mushaqqatlaridan o'zinglarni saqlanglar keyin. Bu kunda hech bir kishi yana bir kishidan bir narsa ado qilmaydi. Ya'ni birovning zimmasiga yuklangan vazifada haqni boshqa birov ado qilolmaydi. Shuningdek, uning azobidan xalos bo'lish uchun na fidya, na to'lam qabul qilinmaydi. Kofirlarga shafoatni talab qilmaydi. Ana shu do'zaxlarga hech odam hech yordam bermaydi. Ya'ni ularning azobdan qutulish uchun biror yerdan yordam qiladigan ish yo'qdir. 124 oyat. وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ. Ayni vaqtda yodinglarga keltiringlarki, Parvardigori İbrahimni bir necha kalimani bajo keltirishga buyurdi. Ya'ni bir qancha buyruq va cheklimani ado qilishni uning zimmasiga yukladi. İbrahim o kelimelerge amal qilib, Allah'ın buyruqlarini to'liq bajo keltirdi. قال إني جاعلك للناس إماما. Allah Teala aytdi: "Seni barliq insonlarga tutqiba va namuni qiluvchidirman. Taki odamlar diniy masalalarda sana ergashgay. Qiyomat kunida sening yo'lingda mang'ay va sening millatingga ergashgay." قال ومن ذريتي. İbrahim aytdi: "Mening farzandlarimning ba'zisini odamlarga namun qilgin." قال لا ينال عهد الظالمين. Allah Teala aytdi: "Mening ahdim zolimlarni o'z ichiga olmaydi." Eğer sinirlengan zulümden şirik közü tutuldu. Yani Allah tarafından ata kılıngan amanet ve peygamberlik vazifesine müşrikler layık emasdır. Allah Teala bu cümlenin mazmunu bilen İbrahim Aleyhisselam'a şunu bildirdi ki, onun farzandlardan namını ve ilgi buluşku layık kallangan zatlar bulgandek, namunluk vazifesine layık bulmayan zalimlerin vücut tutuldu. Bunun için Allah Teala Sure Saffat'ta mındak dedi:
فباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين. İbrahim'e ve İshak'a dinning ve dünyanın bereketlerinden ata qildik. Ularning naslidan yaxshi ish qilguvchilarmi, gunoh va kufr bilan o'ziga oshkora zulm qilguvchilarmi chiqadi. Demak, bu oyatda omonatning, ya'ni payg'ambarlik manbasining İbrahim alayhissalomning naslidan kelgan zolimlarga nisbat bo'lmaydiganligi bildirish bilan birlikda, u muhtaram payg'ambarning naslidan payg'ambarlik vazifasiga loyiq bo'lganlarning kelishi bo'lsa, uning yuqoridagi duosining ijobat qilinganligini ifodasidir. Shuning uchun İbrahim aleyhisselamның nəslindən İsmail aleyhisselam, İshak aleyhisselam, Yaqub aleyhisselam, Yusuf aleyhisselam, Musa aleyhisselam, Harun aleyhisselam, Davud aleyhisselam, Süleyman aleyhisselam, Eyyub aleyhisselam, Yunus aleyhisselam, Zekeriya aleyhisselam, Yahya aleyhisselam, İsa aleyhisselam qatarlıq peyğəmbərlər öyrədilgan. Bunaqlar peyğəmbərlərin axırqısı, həm də ularning imami və rəhbəri bolğan Sərdarımız Muhammed sallallahu aleyhi və səlləmmin İbrahim aleyhisselamның nəslidir. 25. ayet. وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ. Ayni vaqtni yadinglarga keltiringlarki, biz Baytullohni yer yuzining har tarafidagi odamlar qayta jam bo'lgan yer qildik. Shundoq tartib qildikki, kishilar uni ming qatim ziyorat qilsa-mu, uningga yana ko'rmaydi. Zakar bu yerda shuni aytmayki, haq va to'g'ri dindan iborat islom diniga ergashgan insonlarning Baytullohni ziyorat qilish va u yerga berish rag'bati Baytullohni bino qilgan İbrahim alayhissalomning فَجَعَلْ أَفْئِدَةً مِنَ النَّاسِ تَهْوِي إِلَيْهِمْ. Tövbələrimiz bir qism kishilarning dinlarini ularga mayil qilgan degan duosining ijobat qilganligining ifodasidir. İbrahim 37. ayet. Va amma biz yana Baytullohni xotirjam o'rin qildik. Baytullohdan murod Ka'baning o'zidir. Lekin bu yerda haram da'vati qilgan yerlarning hammasi nasab qilingandek ko'rinadi. Chunki Alloh taolo Baytullohni xotirjamlik bilan sifatladi. Halbuki xotirjamlik haram da'vati qilgan barliq yerlarning sifatidir. Buning isboti munu oyatlardir. أَوَلَمْ يَرَوْا أَنَّا جَعَلْنَا حَرَمًا آمِنًا. Ular yeni müşrikler görmemdeki biz haramni aman joy qildik. Rabbi ceal hazal balada amina. Parvardigarim, bu joyni, ya'ni Makkani tinch joy qilib bergin. وَاتَّخِذُوا مِن مَّقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى. İbrahimning maqomini namoz o'qiydigan joy qilinglar dedik. وَأَحِدْنَا إِلَى. Ya'ni Ka'bani tavob qilguvchilar uchun, shunaqlar Ka'baga qo'shni bo'lib haramda istiqomat qilguvchilar uchun, ruku va sajda qilguvchilar uchun, ya'ni namoz o'quvchilar uchun Ka'bani maynat va pastgina narsalardan, shuningdek ulug' haramga loyiq bo'lmagan narsalardan pok qilinglar dedik. Bu oyat haqida Tasbil Bayon nomli asrimizda ko'plagan tadqiqot va tafsilotlar bor. 26. oyat. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا بَلَدًا آمِنًا وَارْزُقْ أَهْلَهُ مِنَ الثَّمَرَاتِ مَنْ آمَنَ مِنْهُمْ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ قَالَ وَمَنْ كَفَرَ فَأُمَتِّعُهُ قَلِيلًا ثُمَّ أَضْطَرُّهُ إِلَى عَذَابِ النَّارِ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ. Ayni vaqtda yadinglarga keltiringlarki, İbrahim bunday duo qildi. Ey Parvardigarim, ushbu xali makonni amin, ya'ni tinchlik makoni bo'lgan bir shahar qilgan. Bu shahar xalqidan Allohga va qiyomat kuniga iymon keltirganlarni har turli mevalardan faxrlantirgan. Alloh taolo aytdi: "Bu shahar xalqidan kofir bo'lgan kishilarga rizq beraman.
uni bir mezgil dunyoning ne'mat bilan rizqlantirgandan keyin oxiratda do'zax o'tiga kirishga majburlayman. Do'zax nima degan yomon joy, ha? 127 oyat. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Ayni vaqtni yodinglarga keltiringlarki, İbrahim va İsmail muqaddas Ka'baning tomlarini, ya'ni muqaddas Ka'baning o'zi ikki bino qilingan tomlarni bino qildi va qo'pardi. İbrahim alayhissalom bilan İsmail alayhissalom muqaddas Ka'bani yasab etib, bunday duo qilishdi. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Ey Parvardigorimiz, bizden bu əmrimizni qəbul qılğın. Sən cəzmən bizning dualarımızı istəyi və niyyətlərimizni bilib turasısan. 128 ayet. ربنا وجعلنا مسلمين لك. Ey Parvardigorimiz, bizi özünün əmriga bo'ysunadigan taat ibodatlarni ixlos va samimiylik bilan bajo keltirganlardan qilgin. ومن ذريتنا أمة مسلمة لك. Bizning naslimizdan bir qismini o'zingga bo'ysunadigan, rostlik va ixlos bilan amal qiladigan bir ummat qilgin. وأرنا مناسكنا. Bizga haj qilishning yo'lini ko'rsatgin. Ya'ni hajda qilinadigan amallarni va u amallarning qilinadigan o'rinlarini bizga ta'lim bergin. Fatub alayna innaka antat tawwabur rahim. Bizden şərəlik bilan qadir bo'lgan naloyiq ishlarimizni afv qilib, rahmat bilan muomala qilgin. Sen cəzmən sən tanassız günahkarlarning tövbəsini qəbul qilg'isisan. Rahmat sening oliy sifatlardan biridir. 129 ayet. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم. Ey Parvardigorimiz, mazkur ummat ichida ularning o'z kutidan qadr qimmati yuqori bir payg'ambar avatgin. Yatlu alayhim ayatik. Bu payg'ambar sening oyatlarini ularga o'qib berdi. Ve yuallimuhumul kitaba vel hikme. Kur'an'ı ve şeriat ahkamlarını ularga ta'lim berdi. Ve yuzakkihim. Ularni şirk ve günahlardan pak kıldı. İnneke entel azizul hakim. Sen cezmek şundak kudretli, şundak galip dursan ki, hiç kim sen irade kılgan narsalardan kurtulmaydı. Kılgan barlık işlerin tamamen doğrudur. 130 ayet. وَمَنْ يَرْغَبُ عَنْ مِلَّةِ إِبْرَاهِيمَ إِلَّا مَنْ سَفِهَ نَفْسَهُ. İbrahim'nin dininden kimde yüz örsün? Yani onun dininden akıllık kişiler yüz örmeydi. Fakat özünün har ve hamakat kılışını xalagan, özünü gumrah kılışını ve halaketli istirişini xalagan kişilerle yüz örüydü. Şunadek onun dininden nadan ve akılsız kişilerin yüz örüydü. وَلَقَدْ اصْطَفَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ. Allah'ın nabilen kasıntı, biz ezeli ilmimizden İbrahim'in yamanlık ve müstahlardan hali işlerlikini, kendilerine namını bu kutubişlik sıfatlarga layık işlerlikini bilginimiz için, biz onu dünyada barlıq insanların arasında ilgap, Peygamberlikte ve doğru dini yetkilisi tanıdık. Tek şüphesizce İbrahim ahirette salih kişiler kadarındır. Allah'ın dünya ve ahirette ulul mertebe iz bolgan dostu İbrahim aleyhisselam'ın dininden yüz örgün kişi, akıllarının nazarda ise şüphesiz, akılsız ve ahmaklardır. 131. ayet. İz qâle lehu rabbuhu aslim. قال أسلمت لرب العالمين.
Өз вақытыда İbrahimға Parvardigari әмді менің парманымға бойсынған, yoki taqdirning hukmi bo'yicha sana biror kelishmaslik qilsam, uningga o'zimni taslim qilgin degan edi. İbrahim barliq koinotning Parvardigariga o'zimni taslim qildim dedi. 3:30 فوصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب. İbrahim oğullarına İslam'dan ibaret bu haq dini ta'kidlab turib vasiyat qildi. Ya'ni haq dini ibaret İslam diniga isnab, ulardan qat'iy ayrilmaslik to'g'risida ulardan va'da istigrad oldi. Va ularga vasiyat qildi. Yaqubni oğullarına bu haq dini tushuntirib, ulardan qat'iy ayrilmaslik haqida vasiyat qildi. يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Oğullarım, siz bilesizki Allah Teala barliq dinlarning jaziri bo'lgan islom dinini sizlar uchun ilg'ab tanlab berdi. Shuning uchun bu haq dinni o'zinglarga izchil lozim tutib, undan hargiz ayrilmanglar. Ilm kirganga qadar bu dindan mahkam turinglar. Bu dindan qat'iy judo bo'lmanglar. Ilm kelganda ajazlarni islom ustida keng turgan holda topsin. Sizlar hayot vaqtinglarda islom dinidan hargiz ayrilmanglar. 3:32 أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت. Yoki Yaqub sakrat tutgan chog'da sizlar hozirmisilar? إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي. Shu chog'da u o'g'illariga mundoq dedi: Mening vafotim yaqinlashib qoldi. Mendan keyin sizlar nimaga ibodat qilasizlar? قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا. Oğulları aytdı: Sening va sening bolang İbrahim, İsmail va İshaqning ilohi bo'lgan yolg'iz yagona ma'budga ibodat qilamiz. وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ. Halbuki biz ana shu yagona va hech sherik yo'q ma'budning buyruqlariga bo'ysunuvchi va ixlos bilan ibodat qiluvchidirmiz. 3:34 تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. Mazkur ummat bir jamoatdirki, ular haqiqatan dunyoda o'tib ketdi. Ularning qilgan amallarining savobi ularning o'zlariga xosdir. Sizlarning qilgan amallaringlarning savobi o'zinglarga xosdir. Ular ilgari o'tib ketganlarning savoblaridan hech foyda ololmagandek, ularning qilgan gunohlaridan so'roqqa tortilmaysizlar. Demak, har kishi o'zining dunyoda qilgan amalidan o'zi mas'uldir. Boshqa kishilarning amallaridan mas'ul bo'lmaydi. 3:35 وَقَالُوا كُونُوا هُودًا أَوْ نَصَارَى تَهْتَدُوا. Ahli kitobdan iborat Yahudi va xristianlarning bu turkini musulmonlarga mundoq deyishdi: Yahudi bo'linglar yoki xristian bo'linglar, navoda bizning dinimizga kirsanglar to'g'ri yo'lni topgan bo'lasizlar. Ya'ni Yahudilar mundoq deyishdi: Yahudi dinini kiranglar, chunki bizning payg'ambarimiz Musa Kalimulloh payg'ambarlarning eng fazilatli va kitobimiz Tavrat samoviy kitoblarning eng to'g'risidir. Xristianlar mundoq deyishdi: Bizning dinimiz xristianlikka kiranglar, chunki bizning payg'ambarimiz Isa Ruhullohdir. Kitobimiz Injil samoviy kitoblarning eng to'g'risidir. Xristianlik dini eng to'g'ri dindir. Allah Teala ularning bu da'volariga raddiya berib mundoq dedi: قُلْ بَلْ مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ. Ularga aytqanki, biz İbrahimning batildan yuz o'rib, haqqa yuz keltirgan rost va haq diniga ayg'ishmiz. İbrahim mushriklardan emas edi.
Sizlarning dinlari İbrahimning dini emasdir. Balki şirkten öğrenip ketken batıl dindir. Sizlar Allah'ның barlıq peyğəmbərlərə və barlıq kitablarına iman keltirmeysizlər. Bizning dinimiz bizni peyğəmbərlik vəzifəsi bilan əvətilgən barlıq peyğəmbərlərə və ularga vahiy qılınğan kitablarning hammasiga iman keltirishni buyurdi. 136 ayet. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. Müminler, bu Yahudi ve Hristiyanlara aytanlar ki, biz Allah'ın barlığı ve birliğiyle kim konuğumuzun istendik. Yani şu Allah tarafından özümüzü nazlı kılınğan Kur'an'ın hakkıga iman keltirdik. Şundaqla İbrahimga, İsmailga, İshaqqa, Yaqubqa ve onun avlatlarına, yani Yaqub aleyhisselamның nəvrilərə Allah tarafından vahiy qılınıp düşürülgən narsalarga iman keltirdik. Musaga nazlı kılınğan Tevratqa ve İsa'ga nazlı kılınğan İncil'e iman keltirdik. Shuningdek, peyğəmbərlərə Pərverdigari tərəfindən ato qilingan narsalarga iman keltirdik. Biz ana shu peyğəmbərlərdən hech birining orasini ayırmaymiz. Aksincha, barchasining bandalarning hidoyati uchun Alloh tomonidan avatilgan haq peyğəmbərlər ekanligiga ishonamiz. Biz hech sherik yo'q yagona Allohga ixlos va samimiylik bilan bo'ysung'uvchilardirmiz. Ya'ni biz nafsimizning xohishiga ergashishdan yuz o'rib, hikmat bilan ish qiluvchi ulug' Allohning buyrug'iga va taklifini qabul qilish orqali uning hukmiga to'liq bo'ysung'uvchidirmiz. 137 ayet. فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا. Eğer ahli kitaptan başka tapkan Yahudi ve Hristiyanlar sizler müminler iman keltirgen narsalarga xuddi sizler iman keltirgendek iman keltirse, sizden to'g'ri ve rast yo'lni topgan bo'ladi. Ya'ni ular xuddi sizler müminlerning iymoniga o'xshash barliq payg'ambarlarga va barliq samoviy kitoblarga iman keltirsa, sizden to'g'ri ve rast yo'lni topgan bo'ladi. فَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا هُمْ فِي شِقَاقٍ. Eğer ular sizlerning imanlarga o'xshash iman keltirishni yuz o'rsa, aslo tugmaydigan ig'ir ixtilofga adolat uchun tushib qoladi. فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. Tekşidizki, Allah Teala ahli kitapning yomonligidan shuni qo'rqmaydi. Allah Teala ularning aytgan so'zini anglab turg'uchi, dillardagi niyat va maqsadlarni qalblardagi barliq sirlarni bilib turg'uchidir. Demak, ey mo'minlar, Allah Teala sizlarning duolaringlarni eshitib, dillaringlardagi haq dinni izhor qilish haqidagi niyatinglarni bilib turg'uchidir. Allah Teala duolaringlarni ijobat qiladi, dushmanlardan sizlarni qo'rqmaydi. Darvaqa Allah Teala peyğəmbərə qılğan bu vədisini əməliyyat əsirib, Bəni Qurayza Yahudilərini ölüm və qulluqqa, Bəni Nəzir Yahudilərini yerlərdən qoğunçu məhkum qilish arqılıq Hicaz rayonunu ularına mevcut ayaqlardan taşıqan. 138 ayet. İbğatallah. Allah'ın buyruğunu, yani dinini özünlərə lazım tutanlar. Yani boyaq xuddi rastla kiyingi teklerge tutullay sınap ornap ketkenler kişilerini Allah'ın dinidin ibaret İslam boyuqın nefsinlerge tutullay işkizanlar. İslam dinlerden mengi etmek için
Uni binalarda huddi toshqa mehr bosgandek puxta va mahkam o'zlashtiradilar. وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ صِبْغَةً وَنَحْنُ لَهُ عَابِدُونَ. Sənlərə boyaq. Yəni din və paklıq ata qılışda kimmi Allah'ın yaxşıraktır? Yəni Allah Teala ata qılğan din və paklığın yaxşırak bir boyaq yoxdur. Çünki Allah Teala bəndələrini imanın boyaqı bilan boyaydı. Ularni o boyaq bilan boyab, küfürlük paklığını və şirik meynətligini tadlaydı. Şunun üçün Allah'ın boyaqının yaxşı bir boyaq yoxdur. Biz müminlər bu uluq nimetini bizə inam qılğan anisi yegane mabud qıla ibadet qılğıcıdırmız. Allah Teala'nın müminlərini iman bilan paklaşını, Allah'ın boyaqı ilə ifadəsi Hristiyanların xata fikirlərini rədiyə veriş üçündür. Çünki Hristiyanların adetidən birinin balık toğulsa 7. günü boyaqını özleri Mahmudiye dep ataydıgan çırıqlarını suğu yakızıp ta'nit qılıq deyildir. Ular bu qilishni Müslümanlar və Yahudilərin ballarını xadmə qilish üçün bədəlidir. Ular yeni şerif bilan boyaqını boyab, əmni haqiqi Hristiyan boldu deyildir. Bu qilishni bolsa, boyaqsız mükemmel taktiklər dava qilishdir. Allah Teala Hristiyanların bu yalğan davalarına rədiyə verib, Allah'ın boyaqı degan ayet nazil qılğan. Yani Allah'ın dergahida itibarga edildiğin tatlıq, ona bəndlərini iman bilan tatlışdır. Hristiyanların ballarını Mahmudiye yetkizib tatlışır tatlıq emasdır. Bu sebepten iyi müminler, Allah'ın boyaqıga, ona tak diniga, yani İslam diniga ayrılırlar. İslam sana dinonlarını şirik ve küfürden taklaydı. Hakiki tatlıq budur. Hristiyanların ta'nit qilishi tatlıq emasdir. 139 ayet. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أهل كتاب aytqanki, Allah'ın dini to'g'risida, Allah'ın diniga mansub bo'lishda o'zlarini betroq haqliq ekanliklari haqida biz bilan talash tartiblamizlar. Holbuki, ana shu mutlaq ma'bud bizning sizlarning yig'ib aytganda hammamizning parvardigordir. Bizning qilgan amallarimizning mukofoti bizga xosdir. Sizlarning qilgan amallaringizning jazosi sizlarga xosdir. Biz ana shu hech sherik yo'q, yegona ma'budga iymon keltirib, uning birligiga ishonish uchun bandalik vazifamizni faqatla hech o'xshashi bo'lmagan ana shu yegona Alloh bilan ixlos bilan ado qilg'izdirmiz. 140 oyat. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى. Ya sizlar İbrahim, İsmail, İshaq, Yaqub ve onun avlatları Yahudi yoki Hristiyan idi demoqchilar. Ya'ni ilgari o'tgan payg'ambarlarning dinlari Yahudilik yoki Hristiyanlik idi. Biz ilgari o'tgan payg'ambarlarga aytishimiz kerak. Tavrat va Injilni mavzu bo'lishning uzun zaman ilgari payg'ambar bo'lib aytilgan bu payg'ambarlar qandoqmi Yahudi yoki Hristiyan bo'lsin. Halbuki Allah Teala İbrahim Aleyhisselam'ın Yahudi yoki Hristiyan bo'lmaganligiga guvohlik berib nima dedi? Ma kana İbrahim Yahudiyan ve la Nasraniyan walakin kana hanifan musliman ve ma kana minel müşrikin. İbrahim Yahudi yoki Hristiyan bo'lmadı. Bunaqlar müşriklardan bo'lmadı. Lekin o haqqın İslamda bo'lgan musulmon edi. Sura Al-Imran 67. ayet. Ya ahlal kitabi lima tuhajjuna fi İbrahim ve ma unzilatit Tawrah التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون.
ahli kitap nima uchun Ibrohimning dini to'g'risida uning dini yahudiylik edi yoki xristianlik edi deb qilishlar, holbuki Tavrat va Injilni nozil qilinganligi hech shubhasiz Ibrohimdan keyin yuz bergan. Ular buni bilib turib, ana shu aslan mumkin bo'lmaydigan davoni qilamiz. Aqlangan tutib so'zlanlarning ochiq oshkora yolg'onligini tafakkur qilmamsizlar. O'ylab bahamsizlar. Burunqi zamonda o'tgan kishilar qandaqmi o'zlaridan necha asr keyin kelgan kishilarning diniga aylashgan. Buni mumkin bo'lmaydiganligini o'ylamamsizlar. قل أأنتم أعلم أم الله. Ular aytganki, ilgari o'tgan payg'ambarlarning qaysi dinni kerakligini sizlar obdan bilamsizlar yoki u payg'ambarlarni avatgan Alloh taolo obdan bilamdi. Ya'ni sizlar Qur'ondagi kitoblarda Ibrohim va uning keyingi payg'ambarlar haqida islomda bo'lgan musulmonlar edi deb kelgan oyatlarni yechramsizlar. ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله. Dedi Allah tarafından kelgelikini kısıtlanan bir guahını yitiren kişilerin zalim kimdir? Mezkur guahlık İbrahim Aleyhisselam'ın Yahudilik ve Hristiyanlıktan doğru dinde mağan, halis Müslüman kişilerliğiyle Allah Teala'nın belgen guahlıdır. Ahli kitap nesi guahını yitirdi. Allah bergen haberini inkar kılıp kudret kıldı. Bunun için ahli kitaptan zalimrak hiç kim yoktur. وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ. Allah sizlerinin kılıdığan amellerinlerden gafil emektir. Bu barlık ahval vermekte tutumlarını bilip durdu. Bu cümlenin mezmununda bendiler için insan korkunç aldığındır. Bilip mi, doğru guahını yitirganlar için kattık ayaklandırır. 141. ayet. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. Mezkur cemaat ve peygamberler sünnet bir ümmetki ular dünyada kılgan yaxşı ameller bilen dünyada içtir. Ularning kılgan amellerinin sevabı ve mukabati ularning özlerine xasdır. Sizlerden kılgan amellerinin mükafatı ve cezası sizlerine xasdır. Sizler her kanç kılıp özenlerini ilgir etken ulu peygamberleri nispet versenler mi? Sizlerden yaxşı amellerden taydın almayızlar. Mendek, sizlerden kılgan yaman amellerinin günahı mı olarak yetmeydi. Sizler ilgir etken ümmetlerinin dünyada kılgan amellerden kıyamette mesul bulmayızlar. Çünkü kıyamette her kişi özünün kılgan ameliden özü mesul bulurdu. Başka kişinin ameliden mesul bulmaydı. Bu ayetin tekrar ettiği maksat, ahli kitapның tabiiy o'rnab ketgan behuda qilmishlardan, ya'ni ilgari o'tgan ayatlar bilan tasirlanib, ularga tayinlisiz yomon odatlardan ularni ogohlantirish va uning asossiz xilofli odatlardan nafratlantirish uchundir. Alloh taolo o'zining kitobini hammadan yaxshi bilgisidir. Alloh taologa cheksiz hamd sanolar bo'lsinki, uning muvaffaq va yordam qilishi bilan birinchi ta'lim tadbir tamomlandi. Hijriya 1368 yılı Cuma'da ahir ayının 20. günü Nisan'da. Yani miladiye 1949 yılı 18. April. İli'nin Şarkı Mahallesi'de. Tekrar acizanı tercüman Muhammed Berif Kari İbni Muhammed Halis Kari Taşkendi'nin mukamlaştırıcı ve tahrilici bilen tüzülü. İlkara 143. ayet. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. Yakında adamların bazı cahil madalar Müslümanlarını ularına beslep yüz getirgen kıblet ilmini yüz eğrisi değişidir. Kıbla Allah'ın buyruklarından Beyt-i Mukaddes tarafından kâb geçirgen çağdan Yahudiler, münafıklar ve müşrikler olarak tayin kılıp, her türlü Yahuda kırık sözlerini kıldı. Allah Teala Peygamber'e ularının bu sözlerini aldığın alakaları bilip arkalık, ona ulardan mevcut kılık davalarını manda kırat kılıklı buyurdu.
قل لله المشرق والمغرب. Ini terhambat. Kalau itu kan cuma dihambat terap. Ini cinta. Cinta hambat Allah nabi. Allah Taala يثبت أن أنت أتمنى تقدر كثيرا إذا خالق عن تركني خالق عن دمر قبل قلبك يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. الله Taala خالق عن دمر تغيير القصد. تريد ترك الآية. وكذلك جعلناكم أمة وسطا. قدس يا محمد إنكم تغيير القصد. يعني أوتي من كل غامر إنك تقول يعني قدسlar İslam ümmetinden kabul etme, meslekten mağrib taraflarından ötürü kılganımızda İslam'ın itikat ve ahlakta orta sayıya bilen ümmet kılık. Orta sayıda bir ümmet kılık. Dini hükümlerde hadisi, aşırılıklar, yazıcı, kal kargıçlardan kımıdır. لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا. Tabi var insanların hakiki realite buah bulgaylar ve Allah'ın elçisi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e buah bulgay. وَمَا جَعَلْنَا الْقِبْلَةَ الَّتِي كُنْتَ عَلَيْهَا إِلَّا لِنَعْلَمَ مَنْ يَتَّبِعُ الرَّسُولَ مِمَّنْ يَنْقَلِبُ عَلَى عَقِبَيْهِ. Bu peygamber son vakti hükmetlerden kıbleni sana kılıp verdiğimizden sonra bulsa Allah'ın peygamberi ayıştırgan kişilerini ona karşılıklı arkasına yönelirgen kişilerin ayışını çıkındır. وَإِنْ كَانَتْ لَكَبِيرَةً إِلَّا عَلَى الَّذِينَ هَدَى اللّٰهِ. Tek kibisi, hani şu kıblına yetkilisi Allah Teala hakkında hükümlerinden hidayet kılgan kişilerden başka darlık kişilerge hakikaten eğerselliği ve müşakkat kıyıldı. وَمَا كَانَ اللّٰهُ لِيُضِيعَ إِيمَانَكُمْ. Allah Teala sizler müminlerine imandan müsteslim kılsınlarına sevabını hergiz zayi kılmaydı. إِنَّ اللّٰهَ بِالنَّاسِ لَرَؤُوفٌ رَحِيمٌ. Allah Teala hakikaten adamlarga elbette çok mihribandır. Nihayet rahimli olsun. قَدْ نَرَى تَقَلُّبَ وَجْهِكَ فِي السَّمَاءِ. Söz kibisi yüzden asman tarafı eğrigeliklerini keriştirvatımız. Yani tabi doğutta Allah'ın vahyisini tutup yüzden asman tarafı eğrigeliklerini keriştirvatımız. فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا. Sonra biz toplumsunun uzun razı bulduğun bir kıblesi yüzlendirmiş. فَوَلِّ وَجْهَكَ شَطْرَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ. Sen yüzünü Mescid-i Haram tarafı eğildin. وَحَيْثُ مَا كُنْتُمْ فَوَلُّوا وُجُوهَكُمْ شَطْرَهُ. Sizler Müslümanlar namaz için tutulgan çağda kaya bulursanlar yüzünlerinin Mescid-i Haram tarafı kılanır. وَإِنَّ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ. Tek kibisi ahli kitaplar, yani Yahudiler Mescid-i Haram tarafının yüzülmesine Perverdigar'ın tarafının sürüden buyruk geldiğini elbette bildi. وَمَا اللّٰهُ بِغَافِلٍ عَمَّا يَعْمَلُونَ. Allah Teala ahli kitap Yahudilerden kılıdığan işlerden gafil emasdır. 145 ayet. وَلَئِنْ أَتَيْتَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ بِكُلِّ آيَةٍ مَا تَبِعُوا قِبْلَتَكَ. Eğer sen ahli kitap Yahudi nasaralarına darlık mevcudunu bırakırsan ular senin kıblangı öğretmeydi. Yani sen kitabının Allah'ın rahmetiyle kıblı bolgalık doğrusunda darlık dalil kitaplarını bırakırsan ular senin kıblangı kaya bulmaydı.
وما أنت بتابع قبلتهم فما ظن قبل في كرابة أمسا وما بعضهم بتابع قبلة بعض يعني شو أهل كتبنا بعض من قبل في كرابة أمسا ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين. إذا قبلنا كذلك توصل كان ترجم وحيدين لكن حق أشكار برانيكين هنا أنا في أهل كتابنا خايفة كيا بغناني تركتك وأهل السقم كان دماغ مقرن سابا أجبت تكيد أسقن وزيهم كريستين كادم بلسان إليك فرق آتن جايد الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم kitab Tirjum Yahudi Rasul Jalar ini yani Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne jadi zaman oğullarını çok izlediğini kınadık konudan. Yani ahli kitapların her biri zaman oğullarını çok izlediğini kınadık. Zaman kitaplarda kitapları zikir kılınan bu Arap peygamberini görüp onu gözden tanıştıran billah onun vaadi kılınan peygamber istelikini onu bildi. وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. Jadi ahli kitabnya berkata dalam haknya itu. Halbuki ular onun hakkını bildi. Yani hakni onun hakkını bilip itu. Ini terjadi ayat. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. Itu kabar dan ada pelanggan berhakkin kerajaan terbitan wahyu kabar. Kemudian kerajaan terbitan sekaligus hak kerajaan benar. Sebab Muhammad sallallahu alaihi wasallam kemudian semua orang berat Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu. Jadi terkena bahasa kemudian bahasa sebab أنا كان يتحمل الكافر الكبير يقرب آيات يقول قنصة تحتدني في جملة جديدة قرآن كريم پیغمبر صلى الله عليه وسلم قرآن قنصة كتابlar أمريكا أنا إنتي قبلان كتابlar دل وها كن أنا كني صور كده تريد كتاب ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات. Her millet halkının her bir dinliklerine yüksek bir kıbrısı var. Her millet halkı yüzünü namazda aşağı kıbrıslarısı eğrisidir. Siz müminler yaxşı kılıp aldıranlar. Yani hem yaxşı ista ve yaxşı emellerini kılışta başka ümmetlerin ilgili işler aldıranlar. أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا. Her insanlar hayatlı bulsanlar Allah Teala senin hammalarını kıyamet günü toplaydı. Yani Allah Teala insanlarını ameliyata ceza ve mukafat verir. Cennet sevdasıdır. İnna Allah ala kulli şeyin kadir. Allah Teala cezmen hemen her şeyi يكفي. تريد ترتقب آيات ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام. كان حيث بتجاهدين فترة الإسلام نماز أخرى تغبايزان المسجد الحرام تأتي وإنه للحق من ربك. تكتب مسجد الحرام تأتي مستجد أيضا حق تربطواران تربطين معزقين عن بيرسل وما الله بغافل عما تعملون. Allah Teala selama Quran amalanlardan gafil alır. Terus ayat 3 ayat.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام. Sebaliknya, kait terjadi sang nama baik yang masih haram terjadi. وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره. Ini benar. Saya juga sangat nama baik yang masih haram terjadi. لئلا يكون للناس عليكم حجة. Kaki ada mereka yang nazir melarang hijab bermusim. Jadi meskipun Yahudiler için diğer Müslümanların matkılıklarına alıp kılıç hijab bermusim. إلا الذين ظلموا منهم. Fakat zalim kişiler bundan müstesnadır. Çünküler hakını bilip durup kastım yüzüdür. فلا تخشوهم واخشوني. Lalu mereka kemudian zalimlerine kaptanı tepasetine korkmalar. Aksine mendille korkmuyor. وَلِأُتِمَّ نِعْمَتِي عَلَيْكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ. Diğer müminlerini, kıblanlarını ödeyip, Kabe'ye kıyıklıydırdım. Sizlerge ata kırılan nimetini çocuklar. Yaşlarından hidayet tepkilerini xarvalıkını sundur. 151. ayet. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا. İslam'ın oranlarga özünlerine tutudan iyisi bir peygamber öğrettik. Bu peygamber sizlerge bizden ayetlerimizni, yani Kur'an'ı tilavet kılıp verdi. وَيُزَكِّيكُمْ. Yani şirik ve günahlardan pas kılıdır. Nefsanlarını muhabbet ahlaklı yananlıklardan pas kılıdır. وَيُعَلِّمُكُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةِ. Sizlerge Kur'an'daki tarihi ve karışlarını, şeriyetlerini ve hükümlerini ilgidir. Şunakla dinin hükmü ve mesullerinin hükmünün ilgidir. وَيُعَلِّمُكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ. Sizler bilmeyen mesleğini sizlerge ilgidir. Senin aranlarda, senin öz insanlardan mevcut kitaplar bilen kitaplardan hürmetlik bir peygamberini sizlerge öğretip, sizlerge ata kılınan nimetini kamil kılığınımdır. Özünlerine hürmetlik şehirlerdeki Beytullah'ını sizlerge kıbla kılıçkı verilsinler. Sizlerge ata kılınan nimetini tehmutuluk, kamil kılıç içindir. 152. ayet. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. Şunda qo'yganlik uchun meni yod qilinglar. Sizlarga ato qilgan fazlim va ne'matimni mangulik qilmang. Mening ne'matimga shukr qilinglar va menga nomkorlik qilmanglar. 153. ayet. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. Müminler, takdir insanlar kılgın cepa müsakatlarga, sınakla şeriyet hükümlerini icra kılıp yetken cepa müsakatlarga tayar kılıp, çıdaş kılıp ve namaz öteşten medektirenler. إِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ. Söz bilgisi, Allah Teala'nın yardımı cepa müsakatları çıdaş kılıp ve tayar kılıplardan bilidir. 154. ayet. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات. Allah Teala'nın yolda öldürülen kişilerini ölüp demeler. بل أحياء ولكن لا تشعرون. Belki ular tiriktir. Lekin sizler ularning tirikchiligini bilmaysizlar. 155. ve 156. ayetler. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. Allah Teala'nın sizlerine kasem kılmanki sen elbet sunayınız. Yani sizlerge imtihan kılgısına muamelesi kılınız. Mesela sizlerge korkunçluk kılamasını yetkizip bilen azapçılık ve kahatlıkın biraz eğerçiliğini yürüp değiştirir. Medanlarga muhtar yetkiziş bilen, özünlerge ağırlık ve kırlık okuz, narsan yetkiziş bilen,
Meyveleringlarga nuqson va afat yetkizish bilan yoki bilimlarning meyvesi bo'lgan bolalaringlarning ba'zisini vafot toptirish bilan seni sinab imtihon qilamiz. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Ey Peygamber, kaçarı bizler musibet yoksa, biz sözmen Allah Teala'nın bendilerimiz. Biz sözmen anki hakiki padişah, uluk Allah'ın hükmüdüler qaytqısıdırmız dep beşer kelgen balay qaza ve musibetlerge çüreydiğen, şahit kılgan kişilerge kuş haber bergin. 157. ayet. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Japon Secretary Kitap Sayır Kılgısı, Anısı Kitaplar Perverdigarı'nın benderlisideki zaman amellerini ilgiliz ve ularını onundan paklaş ibaret çeksiz mağdırıdır. Şunakla ularının günahını yiyiş ve onu erdi kılsın ibaret ilkitati ve yaşlılıklara eriştiklerdir. Japon Secretary Kitap Sayır Kılgısı, Anısı Kitaplar Toğır Yol Tapkan ve Hidayet'e erişken kişilerdir. 158. ayet. إن الصفا والمروة من شعائر الله. Tefsir kişisi Safa ve Merve, yani o ikisinin öttürüsüde sayı kılıç, Allah Teala'nın ibadetlerinden alametlerindendir. Yani Allah Teala ibadet kılıç için, Allah Teala'ga ibadet kılıç için alamet kılınan faaliyetlerdendir. فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما. Kimki Beytullah'ı ziyaret kılsın yoki ömrü kılsın yoksa o kişiye Safa ve Merve'ni tavaf kılışta yani bu ikisinin arasında sayı kılışta hiçbir günah yok. وَمَنْ تَطَوَّعَ خَيْرًا فَإِنَّ اللّٰهَ شَاكِرٌ عَلِيمٌ. Kimki öz ihtiyarı ve kızgınlık bilen birer yaxşı əməlini qılsa, Allah Teala bendilerinin taat ibadetini kabul kılıp onların mükafatlaydı. Allah Teala bendilerinin niyetini bilip durğusudur. 158. ayet. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب. Biz Tevrat'ta hamma adamga to'g'ri yo'lni bayon qilganimizdan keyin biz nazil qilgan ro'shan dalil faktlarni va hidoyatga sabab bo'ladigan narsalarni yashiradigan kishilar, ya'ni Bani Isroilning ulamolari haqiqatan haqni yashirdi. أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. Ana shu haqni yashirgan kishilarni Allah Taala o'zining rahmatidan haydaydi, yiroq qiladi va hamma la'nat qiluvchilar ularga la'nat qiladi. 160. ayet. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا. Fakat Allah Taala ana shu yomon ishlarni yenib, uning dargohiga tavba bilan qaytgan, qilmishlarini tuzatgan va yashirgan narsalarni rostlik bilan bayon qilgan kishilarga la'nat qilmaydi. فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. Ana shu sifatdagi kishilarning tavbalarini qabul qilaman. Men haqiqatan tavba qiluvchilarning tavbalarini qabul qilishda, ularga rahmat va mag'firat iltifot qilishda keskin oshiriq qilg'uchi edirman. 161. ayet. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. Şekilde kafir bulgan ve kafir halde ölgen kişiler Allah Teala'nın tariflerine ve varlık insanlarına lanetlilikler buldu.
162 ayet. خالدين فيها إنك تسر أولانتا يعني أنا في لانتنا تأسي بالغم دوزخ أتقان من دي قلبه لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون ulardan do'zax azobi yengiltilmaydi ularga mehnatni berilmaydi yoki ularga rahmat nazri bilan qaralmaydi 163 oyat وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم İbandiler, yani ilahınlar, yani ibadetki layık mabudunlar yegane Allah'tır. Çünkü kainatta anısı yegane mabudun başka ibadet konusu layık hiçbir mabud mevcut emasdır. Anısı yegane Allah, Rahman ve Rahim'dir. Yani çok küçük sağlık nimetlerini ata kılgıcı anısı yegane Allah'tır. 164. ayet. إن في خلق السماوات والأرض تكتب asmalarını ve yerini akıllar tüzüğü için acılık kılgalıkları itiraf kılgan bunlar acayip garayip şekilde ve kalp mecizlik haleti yarışta وَاحْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ kütübülen gündüzden farklılık buluşular وَالْفُلْكِ الَّتِي تَجْرِي فِي الْبَحْرِ بِمَا يَنْفَعُ النَّاسِ Adamlarda paylaşılan narsaların gidip derya denizlerde izip yürüyen kimlerinin vücudu da yani şu kadar ağır narsalar şöyle günlük ve siyah narsalar içinde çekip çekmekten şamalına ıstırışı bilen verip gelişi de وَمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ مِنَ السَّمَاءِ مِنْ مَاءٍ فَأَحْيَا بِهِ الْأَرْضَ بَعْدَ مَوْتِهَا وَبَثَّ فِيهَا مِنْ كُلِّ دَابَّةٍ Allah Teala asman tarafından düşürüp vergen. Anda zulüm ölgenlikin, yani kırıp ketkenlikin, her türlü eşimliklerden küldürgen yağmurda, zeminde tarkılarken her bir canlıkta. Ve teşrif riyah, kemallarını her yanına yönlendirirken. وَالسَّحَابِ الْمُسَخَّرِ بَيْنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ Asman bilen zemin oturtuda. Hava boşlukta boşundurulgan bulutun yartıda. لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَعْقِلُونَ Ana şu acayip garayip yaratılgan mahlukatlar doğrultuda aqlını istihsilip tefekkür kılgan aqılarını oylap ibret alıngan milletler için elbette roşen deliller, uçuk askeri takipler ve ibretler var. 165. ayet. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ İnsanlardan bazı kişiler var Allah'tan başka yiğitleri, yani özüne rızık kumaları boyunca Allah'ın tanrıçlarını tutuyor. Bunlar o tanrıçlarını kendiliği ve uluglaydı. Allah Teala'yı dost tutkanlık dost tutuyor. Yani itaat kılıçta ve kön bilip uluglaşta hiç gerek yok. Yüzden Allah bilen o tanrıçlarını kıran ve beraber koydu. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ Ama iman biledi müstakil olmayan kişilerinin Allah Teala'ya bulgan muhabbeti, o müşriklerinin tanrıçlarına bulgan muhabbetinin artık ve küçüktür. وَلَوْ يَرَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا إِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابَ أَنَّ الْقُوَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا وَأَنَّ اللّٰهَ شَد۪يدُ الْعَذَابِ Eğer tanrıçlık sebep bilen öz canlarına zulüm kılgan kişiler kıyamet günüde özürlük sayarlardan azabını körgen çağda hamma kuvvetlen, yani barlık galba ve küçük kuvvetlen hammadın galip intikam algısı Allah kılmak gerektiğini ve yegane kahır kılgısı diye sıfatlardan sıfatlangan Cenab-ı Allah'ın azabına ait katlık bulunduğunu köpçer edilse elbette Allah tanrıçlık Allah'larına bezme hasret ve nedamet çekip katlık pişman kılgan buladı. Şu halde
Ular azabını koydu. Ergeçtirdikler bilen ergeçtikler arasındaki özara münasebetler ve nispetler izledi. 166. ayet. İz teberra'ellezine اتبعوا من الذين اتبعوا ورعوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. Vakti dünyada ergeçtiren kişiler kıyamette azabını öz gözü bilen kirgen çağda özgürü ergeçtiren kişilerden güzel buludur. 167. ayet. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا. Ergeçtiren kişiler yani hak yolun özüp gumrah bulganlar ötküzüp keşke bizge dünyaga yenip geliş nasip bolsaydı. Şöyle hazır ular bizden güzel bulgandık. Bizim anısı özürgüç kendilerimizden güzel bolsak edik. كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم. Allah Teala anısı ergeçtirgisi ve ergeçtiklerge, yani azdırgısı ve azdırgıçlarga azapını göstermek, ularga yani özlerine dünyada kılgan emellerini, yani dünyada Allah'tan başkaga kılgan itaatlerini ve ibadetlerini kıyamet günü hasret nedametke eriştirdi. Şuna ular dünyada kılgan emellerine oynadan hasret nedametinin başını kırmaydı. وَمَا هُمْ بِخَارِجِينَ مِنَ النَّارِ. Ular dozaktan çıkış emez. Yani ular dozaktan mengi çıkalmaydı. 168. ayet. يَا أَيُّهَا النَّاسُ كُلُوا مِمَّا فِي الْأَرْضِ حَلَالًا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان. Bu insanlar dünyadaki yiyişi bulgan neslerden halal ve takip bulganların yanlar. Yani şeriyet yiyişini halal kılgan, şuna tabiatını sat ve takip sanat yaptırılgan neslerin yanlar. Şeytanın yolu ergeçmeler. İnnehu lekum aduvun mubin. Şeytan hakikaten sizler insanlarga düşmanlıkı aşkar bulgan düşmandır. 169. ayet. İnnemâ ye'murukum bis-sû'i vel-fahşâ'i ve en teqûlû alallâhi mâ lâ ta'lemûn. Şeytan sizlerine fakat yaman istiqaverde kabih günahı buyurdu. Bu işlerini Allah Teala toğrusida özüňler bilmeydigan sözlerni qilishga buyurdi. Yani sizlerge Allah Teala bu narsani halal qilgan, bu narsani haram qilgan deb sizlerni özüňler bilmeydigan narsalar bilan Allah Teala'ga yolg'on chapashga buyurdi. Bu qilmish son günahlarning eng cho'ngidir. Chunki al-fahsha kelimasi yomonliklarning eng yomoni, eng qabiih degan ma'nolarni ifodalaydi. Şeytanning kishini biror ishga buyurishi ona vasvas qilishi va insonning diliga tegadigan ko'zsiz paydo bo'lgan vasvaslardan iborat. ayet. وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ. Qachonki şeytanning vasvasasi aytib halol va harom to'g'risida Alloh taolo yo'lga chiqargan azg'inlarga yoki Allah Teala'ga tağlaş ve şirik kışkan müşriklerge Allah Teala nazil kılgan ulu Kur'an'ın hükümlerine ayetler bilse قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا. Ular belki biz ata boğularımızdan kalgan adetlerinin gayesini izleyişti. أَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ. Bu cahillerinin atı boğuları din işleri toğrusda toğru akıl bilen fikir kılmaydıganlar aslında hak yolga yüzülmesini bilmeydigan kişiler bolsunlar. Ular yani şu atı boğuları ayetlerinde
171 ayet. وَمَثَلُ الَّذِينَ كَفَرُوا كَمَثَلِ الَّذِي يُنْفِقُ بِمَا لَا يَسْمَعُ إِلَّا دُعَاءً وَنِدَاءً. Haqlarını inkar qilg'uchi kishilarning haq yo'lga chaqirg'uchi va hidoyatga boshlovchi kishilarning haq yo'lga chaqirgan kabi holi ovoz va nidodan boshqa anglamaydigan hayvonlarga nido qiladigan tabichining holiga o'xshaydi. صم بكم عمي فهم لا يعقلون. Haqni inkar qiluvchi kafirlar go'stir, ular sessiz go'stir, ko'rdir, ular sesini tushunmaydi. 172 ayet. يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. Ey iman keltirgan kishilar, sizlarga bergan rizqlardan lezzetli pokizlikni yanglar. واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. Da ana shu rizqlarni bergan Alloh taologa shukr qilinglar. Agar sizlar Alloh taologa ibodat qilgan bo'lsanglar, uningga shukr qilinglar. 172 ayet. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله. Allah Taala faqat bo'g'izlamay o'lib qolgan hayvonni, bo'g'izlagan chog'da hayvonning oqqan qonini, ketkining go'shtini va bo'g'izlangan chog'da Allohdan boshqasining nomi illik ovoz zikr qilingan hayvonning go'shtini ular mu'minlarga harom qildi. فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. Kimki shu harom qilingan narsalardan birini yeyishga majbur bo'lsa, undan boshqa yeydigan narsa topolmasa, uni yeyib o'lib ketish xavf bo'lganlikdan yeysa, uni lazzat bo'lganligi yoki ishtaha tutqanlik yemasdan hojat miqdorini hal qilmagan holda faqat hayot qilgudek yeysa, bu kishiga hech gunoh yo'qdir. Alloh taolo jazman majbur bo'lib qolganda harom narsalarni yeganlarning gunohlaridan kechiradi. Senlarga majbur bo'lib qolganda harom narsalarni yeyishga ruxsat berdi. Allah Taala insan mehribondir. 174 ayet. إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا. Allah Taala Tevrat'ı nazil qilgan so'zlarni yashiradigan Allohning Tevratdagi oyatlarini arzimas moldan yog'di. بالهدى والعذاب بالمغفرة. Ular Allah Teala'nın kitabındaki sözlerini seçip onun o'rnida azg'unlikni setib oldi ve ahiretdeki mağfiretning o'rnida azobni setib oldi. فما أكثرهم على النار. Qaysi narsa ularni do'zax o'tida qilib qo'ydi? 176 ayet. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق. Ularni ana shu o't bilan azoblashining sababi
Allah Taala barliq kitaplarni haq bilan nazil qildi. وَإِنَّ الَّذِينَ اخْتَلَفُوا فِي الْكِتَابِ لَفِي شِقَاقٍ بَعِيدٍ. Şüphesiz Allah Taala tarafından nazil kılınan kitap doğrultusunda ihtilaf kılgan kişiler elbette hak ve savaptan yirak ihtilaf ve güzel işleydi. 176. ayet. ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ نَزَّلَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ. Ularni ana shu o't bilan azoblashning sababi Allah Taala barliq kitoblarni haq bilan nazil qildi. وَإِنَّ الَّذِينَ اخْتَلَفُوا فِي الْكِتَابِ لَفِي شِقَاقٍ بَعِيدٍ. Şüphesiz Allah Taala tarafından nazil kılınan kitap doğrultusunda ihtilaf kılgan kişiler elbette hak ve savaptan yirak ihtilaf ve güzel işleyir. 177. ayet. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب. Allah Taala yıkılışqa sebep bo'ladigan yaxshi amal faqat Allah Taolaga yıkılışqa sebep bo'ladigan yaxshi amal faqat yuzinglarni sharqqa g'arb tarafga erish emas. ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. Lekin Allah Taalaga yıkılışqa sebep bo'ladigan yaxshi amal shundoq kishining amaliga. O kishi Allah Taolaning bor va birligiga xaloyiq o'zganidan tirildirilib, amallarning mukofoti va jazosi uchun mahshargohga to'planishni haqqiga, farishtalarning ruhoniy jonliq ekanligiga, Allohdan kelgan barliq kitoblarning haqqiga va payg'ambarlarning haq va rostligiga iymon keltirdi. وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب. O kishi pul milini o'zi shundoq yaxshi ko'rib turib, hojatmand qarindosh va urug' tuqqanlarga, tarbiya qilg'uvchisi yo'q yetimlarga, hech narsasi yo'q yo'qsul kambag'allarga, pulmiridan yiroq tushgan, ya'ni boy bo'lsa vaqtincha pulmiridan yiroq qolgan musofirlarga, muhtoj bo'lganlik uchun odamlardan pul-mol tilgan saillarga, qulluq zanjiri bilan bog'langan musulmonlarni ana shu zanjirdan qutqizishga ataydi. Va aqomas solah. Namozni ta'dil arkan bilan vaqtida ado qildi. Va ataz zakah. Pul milining zakatini berdi. Wal mawfuna bi ahdihim idza ahadu. Ana shu kishilar qachonki bir ish qilsa, o'zining va'dasiga vafo qildi. والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس. Bo'libmi? Kambag'alchilik va qiyinchilik yuz berganda, kasallik va ojizlik yetganda, jonning qattiqligi va qiyinchiligiga yo'liqqan chog'da tayyor qiladi, chidamkorlik ko'rsatadi. Ulaika allazina sadaqu. Mazkur yaxshi amallarni bajo keltirgan ana shu saodatmand kishilar shundoq kishilarki, ular haqqa ishonishda va haqqa ergashishda rasulullohni o'zlariga shior qiladi. Va ulaika humul muttaqun. Anlar shirik, yomon axloq va yomon ishlardan o'zini qo'g'dug'uchilardir. Bu oyatning tafsirini Kashful Bayon nomli asrimda tafsiri yozdim. Xohlaganlar shundan ko'rsin. 178. ayet. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى. İman keltirgan kishilar, o'ldirilgan odamning sababi bilan sizlarning jazolaringizga qisos olish ta'rif qilindi. Ya'ni bir odam yana bir odamni nohaq o'ldirsa, qotilni o'ldirilganning qisosini olish ta'rif qilindi. Qisos olish bo'lsa, bir insonning boshqa bir insonga qilgan ishining o'xshashini shu insonga qilish demakdir.
الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى. Bir hür insanın ornuna bir hür insan öldürülüdü. Kulun ornuna kul öldürülüdü. Hüdün kişinin ornuna hüdün kişi öldürülüdü. فَمَنْ عُفِيَ لَهُ مِنْ أَخِيهِ شَيْءٌ فَاتِّبَاعٌ بِالْمَعْرُوفِ وَأَدَاءٌ إِلَيْهِ بِإِحْسَانٍ. Eğer katil dini biraderi tarafından əfv qılınsa, yani ölgüsünün ilgisi adam öldürüş sebebinin katilinin gəldiyince vacib olğan qısasını əfv qılsa və çəkilsə, məsələn, ölgüsünün mirasxorlarının bəzisi qısas edişini xalamay, butunlay əfv qılıb keçsə, yoki töləb edişini xalasa, qısas ediş əməldir qılıb, diyet ediş vacib oldu, yani xun bahası kürütüb elinidi. Bu halda mərufqa, yani yaxşı işqə rəay qılış və ölük ilgisiyle diyetini yaxşılıq ada qılış vacibdir. Mərufqa rəay qılış bolsa, şəriyyətdə yaxşı körülgən aql boyutu qarğandımı, yaman sanalmağan yaxşı əməllərdə əgişdən ibarətdir. Yani diyet və töləm ölüş qarazı bolğan ölük ilgisiyle qatilini qiyin əhvalda qoymaslıq, əksizə diyetini mülayimlik bilan tələb qılıb ölüş vacib buludur. Shuningdek, qotilg'imi diyet to'lashni kechiktirmaslik, miqdorini kamaytmaslik, uni to'lashda qo'pollik qilmaslik va yomon muomalada bo'lmaslik vojib bo'ladi. ذَلِكَ تَخْفِيفٌ مِّن رَّبِّكُمْ وَرَحْمَةٌ. Zikr qılınğan şu hüküm işler üçün Pərverdigarınlar tərəfindən işlərini yeniləşdiriş, asanlaşdırış və işlərdə mehribanlıq qilishdir. فَمَنِ اعْتَدَى بَعْدَ ذَلِكَ فَلَهُ عَذَابٌ أَلِيمٌ. Kimki ana shu yeniləşdiriş və asanlaşdırışdan keyin şəriət belgilab bergan belgilimeye, yol yo'riqlarga tajovuz qilsa, u kishiga oxiratda davomli azob bordir. 179-oyat. وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاةٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. İyi kamil aql egileri. Şu qisasni yo'lga qo'yishda sizlar uchun hayotlikdir. Shuning uchun sizlar o'zinglarni qo'g'danglar. Ya'ni qisas elinishga duch kelmasliklaringiz uchun nohaq qon to'kishdan o'zinglarni saqlag'aysizlar. 180-oyat. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت. Hakaniki İslam'a biranlara ölüm kelse, yani ölümün alametleri ve tesiri məlum bolsa, İn teraka hayra, eğer şu ölüm kelsen kişi özünün kim kep mal kaldırsa, الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف. Onun ata-anasıga və yaxın qarindoshlarga adolat bilan vasiyat qilishi sizlarning jazmanlarga tarif qilindi. Yani sizlarning biringlarga o'limning alomati va nishonasi ma'lum bo'lib o'lim kelsa, agar u kishi o'zidan keyin ko'p mol qoldirsa, uning ata-anasıga va yaxın qarindoshlarga vasiyat qilishi sizlarning jazmanlarga tarif qilindi. Haqqan 'alal muttaqin. Ana shu vazifani ado qilish taqvo kishilarga, yani meyitning melini zayi bo'lishdan saqlag'uchi va uning yaqin tuqqanlarini quruq qo'l qoldirishdan saqlang'uchi kishilarga haq qilindi.